nuriddin ismoilov baxtning olis manzili sarguzasht detektiv roman toshkent o'zbekiston 2008 men sevib qoldim aslida qishloqning oddiy bolasiman buning ustiga onam uch farzandini chirqillatib hali men o'nga ham kirmasimdan o'lib ketgan Otam o'zining aytishicha esini tanigandan beri suvchilik qiladi kambag'al tumanimiz markazidan boshqa joyni ko'rmagan borishga qo'rqadi adashib ketaman deydi buning ustiga o'larday sodda agar birov kiprik qoqmay tuyaning dumi yerga tegibdi desa chippachin ishonadi ishonganini birovga aytmaydi yu lekin biz bolalarga jo'shib toshib bir xum tilla topib olgan odamday zavq shavq bilan gapirib beradi biz ham yoshligimizda otamning gaplariga ishonardik yoshimiz ulg'ayib oq qorani taniy boshlagach ko'ngli uchun kulib qo'yadigan bo'ldik to'g'ri ba'zan jahlimiz chiqardi lekin otamga hech narsa deyolmasdik sababi u sodda bo'lgani bilan chapani edi xursand payti birov unga qarshi gap aytib qo'ysa tamom qiyomat qo'pti deyavering qo'liga ilingan narsa bilan tushirib qoladi bolaxonador qilib so'kishlarini ku aytmay qo'ya qolay xullas ikki ukam bilan shunday bir sharoitda katta bo'ldik chetdan qaraganda otamdan bizning deyarli farqimiz yo'q edi ishonuvchan bir burda non bermasa ham birovlarning xizmatini qilib ketaveradigan ertamiz nima bo'ladi deb o'ylamaydigan bolalar edik qishlog'imizdagi og'ziga kuchi yetmaydiganlar goh oshkora goh orqamizdan gapiradigan kuladigan bo'lishdi bunga men otam kabi avval indamay keldim biroq keyinchalik bo'lar bo'lmas gaplar og'ir bota boshladi birorta odam u kim bo'lishidan qat'iy nazar sal nojo'yi gap aytib qolsa ayamasdan basharasiga musht tushirib qolar kuchim yetmasa qo'limga ilingan narsa bilan urar edim bu qilig'im oqibatida tentak degan laqab orttirdim ammo shu shu hech kim bizni yerga uradigan gap qilmaydigan odamga o'xshab so'rashadigan gaplashadigan bo'ldi maktabni bitirayotganimda sinfimizning eng suluv a'lochi qizi nozimadan xat oldim ochig'i o'shanda dovdirab qolganman chunki bu pakka kelib sinfdoshlarim allaqachon ikki uch martadan sevishga ulgurishgan men esa yurak yutib bironta qizga hatto tuzuk quruq olmaganman bunga kambag'alligimizmi odamovuligimmi sababchi deymanu yana kim bilsin o'sha qizni zimdan kuzata boshladim yurish turishiga dugonalari bilan o'g'il bolalar bilan muomalasiga qaradim yomonmas hatto bir ikki marta gapirishga ham chog'landim negadir yuragim betlamadi men senga hazillashgandim sen bechoraning ham ko'nglingni bir ko'tarib qo'yayin dedimda da de, deya izza qiladimi degan xayolga bordim ammo adashganligimni keyinroq bildim maktabda oxirgi imtihonni topshirib hovliga chiqsam nozima turgan ekan besh bo'ldimi dedi u ochilib chiroyli kulib uch qo'ymoqchi edi amallab to'rt qo'ydirdim dedim undan ko'zimni olib qochib aslida uch ham bo'laverardi nega unaqa deysiz o'qishga kirishingizga as qotib qolishi mumkin dedi u hech kutilmaganda meni sizlab yuzimdan lov etib u chiqib ketdi go'yo men men dedim biroz dovdirab o'qishga kirmayman oddiy ishchi bo'lmoqchimisiz bilmadim uyga ketyapsizmi ha sen ey siz ham ketasizmi dedim g'alati ahvoldan chiqa chiqolmay yuring birga ketamiz biz yonma yon juda sekin qadam tashlab maktabdan uzoqlashar ekanmiz nodirjon deya murojaat qildi u menga boya sizlaganida yuragim bir hapriqqan bo'lsa bu safar ko'kragimdan otilib chiqib ketay dedi men sizni aka desam maylimi nega dedim men ham hayron bo'lib ham titrab mendan ikki oylik kattasiz ku nima qipti mening akam yo'q ikkita opam bor kimnidir aka deyishim kerak-ku? o'ylab o'ylab oxiri sizni aka deb chaqirishga qaror qildim aka bo'lganingizdan keyin siz deyishim kerakshumi birdan tilimni tishladim to'g'risi o'zim ham bu gapni qanday aytganimni bilmay qoldim nozima jim bo'ldi shu bo'yi ancha vaqt undan sado chiqmadi bungacha men necha martalab o'zimni o'zim qo'ydim. Ola, latta go'l shunday paytda shunaqangi gapni aytasanmi nodir aka deya bir mahal tag'in tilga kirdi nozima men sizga xat yozgandim xat dedim men o'zimni bilmaganga olib ancha bo'lib ketdi u biroz sukut saqladi so'ng chuqur xursindi. o'qimagan bo'lsangiz yaxshi men javob bermadim aslida nima deyishni bilmasdim shu bois indamay qoldim. shundan so'ng gapimiz qovushmadi qadamlarimiz esa tezlashdi. uyga borib o'zimni ko'rpachaning ustiga tashladim ancha vaqt shiftga termulib xayol surib yotdim o'zimni nihoyatda ahmoqona tutganimni sezdim bir qiz mening do''dirligimga qaramay yuragidagini aytib tursa yu men tovuqmiya nazarga ilmasam o'zim kimman u, tag'in osmondan kelaman ularning oilasi o'ziga to'q otasi tish do'xtiri onasi maktabda adabiyotdan dars beradi men galvarz hatto maktabni bitirgandan so'ng nima ish qilishini ham so'ramabman qattiq hayajonlandim shekilli boshim og'riy boshladi charqancha yotib ko'zimni chippa yumdim birozdan keyin uxlab qolibman uyimizda yumush kam tomorqamiz etakday uzog'i bilan uch sotiqcha kartoshka piyoz pomidor bodring ekiladi lekin bu ishlarni otamning bir o'zi eplab tashlaydi ayniqsa oxirgi paytlarda yerga egalar paydo bo'lgandan keyin otam zerikib qolmasligi uchun ertalabdan o'zini tomorqaga o'radi erinmay ishlov berilganidan bo'lsa kerak ekinlar gurkirab rosa hosil beradi hatto tomorqasi biznikidan 10 baravar katta qo'ni qo'shnilar ham qishda u bu narsa so'rab chiqib turadi uyimizdagi sigir buzoqning yemishini ham otam beradi xullas biz bolalarning bekorchi bi vaqtimiz ko'p aynan shu sabab meni kechki ovqat mahaligacha birov uyg'otmagan xo'sh endi nima qilasano' otam ovqatdan keyin yonboshlab olib choy icharkan maktabni bitirganimni eshitib bilmasam anavi shokir normat bilan birga e, toshkentga ishlagani ketayotganmish ippodrom degan joyi bor ekan shu yer katta bozor bo'pti shokirning aytishiga qaraganda har kuni oqshom moshin moshina yuk kelarmish savdogarlar olib kelarmish besh olti kishilashib shu yuklarni tushirarmish har biroviga bitta moshinaga yuz ikki yuz so'mdan berarkan ham bormaysanmi deya otam bir menga bir ukalarimga qarab qo'ydi 100 so'm o'sha paytda katta pul edi shu bois otamning gapiga ko'p ham ishonmadim yana shokir otamning qo'ynini puch yong'oqqa to'ldirib yuborgan bo'lsa kerak deb o'yladim va mujmalroq qilib bilmasam deb javob qildim enangning ham bilmaysan sen it dedi otam jahli chiqib utingni ko'tarib yotishdan bo'lak narsaga yaramaysan o'zi otamdan bundan da shirinroq gaplarni ilgariyam ko'p eshitgandim miq etmay piyoladagi choyimni ichaverdim gap shu ertaga narsalaringni yig'ishtirib sen ham shular bilan birga ketaverasan o'zim aytib qo'yaman senga ko'z quloq bo'lishadi ko'nglimda o'qishga kirish niyatim o'qishni bitirib yaxshi joyda ishlab odamga o'xshab yashayman degan umidim bor edi lekin yana so'kishi eshitib qolishdan qo'rqdim qo'rdimindmay boshimni qimirlatib roziligimni bildirib qo'ya qoldim shokir deganlari yon qo'shnimiz bo'ladi oriq bo'yi terakday peshonasini allaqachon ajin bosib sochiga ham oq oralagan yoshi bo'lsa yigirma besh bilan o'ttiz orasida lekin ichidan pishgan go'rdan go'sht olib chiqadiganlar xilidan bir maqtansa og'zi ko'piradi armiyada ukrainada xizmat qilgan ekan o'sha tomonning qizlari juda boshqacha bo'larmish armiyaga borgan kunimoq bittasini topib rosa mazza qilib surganman deydi lekin o'zi haligacha uylanmagan sababini surishtirsangiz qoyillatib javob beradi agar hozirdan uylanib qo'ysam o'sib kelayotgan zo'r qizchalardan qolib ketaman da 35 larga kirganda uylansang zakonni bo'ladi xotining yoshgina chiroyli bo'lsa, yashayapman desang yarashadi. Norma esa teskarisi. bo'lnormat degashokirukichiu ikkita bolasi bor xotini ya'ni yangamiz fermada sog'uvchi Normat akaning o'zi molboqar bo'lib ishlagan ikkalasi molxonada tanishgan ochig'i men bilmayman-ku, lekin odamlarning aytishicha gijing gijing qilib qo'yishganmi? xullas yangamizning qornida tarruzcha paydo bo'lib qolgan so'ng iloji yoq uylangan O'zi ham yangamiz to'y oqshomi tug'ruqxonaga ravona bo'lib qishloqdagilarning bir necha yil og'zlaridan tushmagan Normat akaning uydagini aytmay qo'ya qolay xullas shu ikkoviga qo'shilib toshkent azimga ishlab pul topish maqsadida boradigan bo'ldim kechasi narsalarimni yig'ishtirib eski latta sumkaga joyladim xayolimda bir kunda 10-15 mashina yukni tushirib tashlaydigandayman cho'ntagimni bir oyda qapaytirgach qishloqqa qaytib kelib pul topish mana munaqa bo'ladi da sizlar ham yuribsizlar da qishloqda choriqlaringni sudrab deb maqtanaman keyin yana o'sha ipodrom degan joyga qaytib borib avvalgidan ham ko'p pul ishlayman tag'in cho'ntagimni bo'shatish uchun qishloqqa qaytaman qarabsizki to'rt besh oy deganda de, yap yangi nexia minib hammaning ko'zini kuydiraman o'shanda mening otamning ukalarimning ustidan kulganlarini bir ko'ray tishining oqini ko'rsatganini keyin toychog'imni olib nozmaning yoniga e boraman uning xursand bo'lishi tayin chunki qizlar mashinali yigitlarni ko'rsa bo'g'ini bo'shashadi bunisi aniq shunday shirin xayollar og'ushida tong otib otmay uxlab qolibman bir mahal otam turtkilayapti tur o'la valakki salak indamasa peshinggacha sasib yotasan sakrab o'rnimdan turdimda ko'zimni uqalagancha unga qaradim bor tezroq yuvinib kel baqirdi otam men shokir bilan gaplashib keldim bir soatdan keyin ketarkan otamning gaplari hali qulog'imdan ketmay turib tashqariga otildim ko'z ochib yumguncha yuvinib qaytdim otam mendanda ildamlab joyimni yig'ishtirib dasturxon yozibdi ukalarim choy damlash bilan ovora shosha pisha nonushta qilib <imdilabim> kiyimlarimni kiydim da tayyor bo'ldim otam almusoqdan qolgan bog'ichi ingichkalashgan oynasining bir cheti yorilgan lekin binoyidek ishlaydigan soatiga ko'zini qisib qaradi da hali vaqt bor ekan ozgina o'tir dedi lekin mening ichim o't bo'lib yonardi ertaroq pul xazon bo'lib yotgan yerga yetgim kelayotgandi shokir aka ketib qolmasin tag'in dedim hovliqib ketmaydi jerka berdi otam insofli bola u shokir aka ko'zimga olijanob ko'rinib ketdi va biroz bo'shashib ko'rpachaga cho'kdi ichim yonib turganidanmi otam bilan suhbatimiz uncha qovushmadi hozir uning o'shanda menga nimalar deganini eslay olmayman oradan biroz o'tib otam yana soatiga qarab olib endi yur, ketdik", dedi o'zimda yo'q xursandman qo'yib bersa uchishga da tayyorman shokir ko'chaga chiqib turgan ekan yaqiniga borishimizda menga boshdan oyoq qarab chiqdi so'ng burnimni chimdib yaxshi mehnatkash bolasan buni bilaman Lekin o'lguday o'jarsan qishloqda urushmagan odaming qolmagan bo'lsa kerak xo'sh otangga aytdim endi o'zingga ham aytib qo'yay deb u mendan ko'zini uzdi da otamga qarab qo'ydi borayotgan joyimiz shahar uning oldida qishlog'ing chumchuqning iniday shuning uchun qishloqda qilgan qiliqlaringni shaharda qilmaysan chizgan chizig'imdan chiqmaysan shu shartga roziman deb otangning oldida menga va'da bersang olib ketay seni otam gapir degandek biqinimga turtib qo'ydi mayli dedim men boshimni egib nima desangiz shu ishqilib otam mo'ltirab shokir akaga qaradi o'zing ko'z quloq bo'lib turasan da buning ku topganiga zormasman boya aytganimday ko'cha ko'rsin ko'zi pishsin deyman da de. shu odam bo'lsa ukalarini tortib ketadi da otamning gapini qarang men bog'dan kelsam bu kishi tog'da yuribdi topganimga zor emasmish topmasam neksiyani kim oladi kim nozimaning yoniga taltayib mashinada boradi kim qishloqdagilarning og'zini ochib qo'yadi jahlim chiqdi lekin lommim demadim faqat chakkamni qashladim xolos xavotir olmang aka dedi bir ishini qoyillatib qo'yganday shokir aka g'o'ddayib aytganimni qilsa zo'r odam bo'ladi ko'p o'tmay Normat aka ham yetib keldi men bilan shokir aka po'rim kiyinib olganmiz u bo'lsa qishloqda kiyadiganlarni egniga yilib olibdi shokir aka uniyam boshdan oyoq nazoratdan o'tkazdi da ha fermer xotiningning putidan chiqolmadingmi deya chaqib oldi darvoqe normad da aka to'yida bo'lgan o'sha hangomadan keyin fermer degan laqab orttirib olgan boshda birov uni shu laqabi bilan atasa jahli chiqardi asta sekin ko'nikdi endi o'zining asl ismini ham unutib yuborgan bo'lsa ajabmas biz otam va ukalarim bilan xayrlashib sumkalarimizni yelkamizga olib qayerdasan toshkent pullar xazondek sochilib yotgan shahar deya yo'lga tushdik nozimalarning uy yonidan o'tib ketayotganimizda men ichikdim qani hozir nozima chiqib qolsa yu mening qayoqqa ketayotganimni ko'rsa tezroq qaytib keling men sizni intizorlik bilan kutaman deb chiroyli tabassum hadya qilsa deya o'yladim ammo uning qorasi ko'rinmadi uyiga mo'ltirab bir ikki qarab qo'ydim da sheriklarimdan ortda qolmaslik uchun shitob bilan yurib ketdim yarim soatlarda katta yo'lga chiqdik shu yerdan toshkentga qatnaydigan avtobuslar o'tardi ancha turib qoldik shokir aka asabiylashib so'kinar u yoqdan bu yoqqa borib kelardi nihoyat bizni o'sha jannatga olib ketadigan qip qizil ikarus ko'rindi yuragim hapriqib ketdi sumkamni qo'limda mahkam ushlab najot manzili keltuvchi ulovga ucuy, termildim ammo nomat haydovchi avtobusni to'xtatmadi yonimizga kelganda bir marta signal berdi yu ketdi alam bilan ortidan qarab qoldim shokir aka esa so'kindi normat aka g'iring demadi hatto pinagini ham buzmadi oradan o'n besh daqiqalar o'tib yana bittasi ko'rindi biroq u ham umidlarimizni sarobga aylantirib ketdi har tugul uchinchi avtobus to'xtadi xuddi qolib ketadiganday shoshgancha bir birimizni chiqib oldik haydovchining yonida turgan shop mo'ylov bilaklari baquvvat yigit bizga orqa o'rindiqlar bo'shligini aytib shu yoqqa borishimizni tayinladi avvaliga oynadan tashqarini tomosha qilib ketdim keyin ko'zim ilinib uxlab qolibman bir mahal g'ala g'ovurdan uyg'onib ketdim ko'zimni uqalab qarasam avtobusda bo'sh joy qolmabdi qachon shuncha odam chiqqanini ochig'i sezmay ham qolibman shokir aka uyg'onganimni ko'rib uyqudan uy solasanmi bachchag'ar darrov tarrakday qotib qolding dedi kesatib men unga qarab iljaydim bir nima deb uning qitiq patiga tegmoqchi bo'ldimu lekin miyamga tuzuk quruq gap kelmadi yana oynadan tashqarini tomosha qila boshladim avtobusning ichi chiqqan paytimizda juda tartibli ko'ringan edi sekin boshladi ayniqsa yo'l chetiga to'xtaganida eng oxirgi o'rindiqlarda o'tirganimizgami eshik tirqishidan kirgan chang to'zon kiyimlarimizga qo'nardi yo'l uzoq bunga ham ko'nikdik boshqa ilojimiz qancha oradan chamasi yarim soatlar o'tgandan so'ng so'l tomonda o'tirgan ikki yigit qarta o'ynay boshladi to'g'risi avval men bunaqangi o'yinni bilmasdim. Birinchi ko'rib turishim. Qiziq tuyuldi bittasi uchta qartani qayirib olib oldiga qo'yilgan jomadonning ustiga chaqqon almashtirib tashlar. qizilini topishga tashlarurinardi nazarimda qizil qartani topish juda osonday tuyuldi qartaboz ikkita qorasini aniq ko'rsatib tashlaydi da bitta qizil qartani ham sherigiga ko'rsatib chekkaga qo'yadi shuni ham topish qiyinmikan deb xayolimdan o'tkazaman bir payt o'rnimdan tura solib mana deb ko'rsatgim kelib qoldi qartabozning osar sherigi bo'lsa topolmay boshi qotayotibdi agar qartaboz sherigi qizil qartani besh olti marta topib olgandan keyin endi pulga o'ynayman bir so'm tashlab topsang ikki so'm qilib qaytarib olasan topolmasang bir so'ming dumini ushlab ketadi demaganda ehtimol zerikib qaramay qo'yarmidim qiziq u shu gapni ajabtr baland ovozda manilatib aytdiki oldingi o'rindiqda o'tirganlar ham o'girilib qarashdi bo'pti dedi sherigi irjayib qani tashla. ikkita qora va bitta qizil karta ketma ket jomadonning ustiga tushdi men hammasini ko'rib bilib turibman otam cho'ntagimga solgan puldan yigirma so'mginasini olib o'sha aytgan kartasini topsam pulim ko'payadi ku deb o'yladim ammo joyimdan turishga ulgurmadim qartabozning yaramas sherigi qizil qartaning qayerga tushganini payqagan ekan cho'ntagidan bitta yigirma besh so'mlik chiqarib qartaning ustiga tashlab ochdi essiz men ham topuvdim undan oldin pul tashlasam bo'larkan deb xayolimdan o'tkazdim o'yin davom etdi topqir bir sira uch marta yutgandan keyin yutqazib qo'ydi birpasda ularning atrofini odamlar o'rab oldi o'yinni ko'rolmay qoldim o'rnimdan turib qarashga to'g'ri keldi endi qartabozning sherigi chetga chiqib qolgan boshqalar qizil kartani topish bilan ovora edi biri yutar boshqasi yutqazar lekin agar men o'ynasam hammasini bexato topaman deb o'ylardim mana dedi o'yinchilardan biri qartani qo'li bilan bosib aka dedi qartaboz uning yuziga qarab avval pulni tiking pulsiz ochmaysiz o'yinchi shoshib cho'ntagiga qo'lini tiqib beli bukilmagan bir pachka yuztalik chiqardi da qartaning ustiga qo'ydi yutdi qartaboz ham o'g'il bola ekan shartta cho'ntagidan pul chiqarib sanab berdi shundan keyin o'yin qizigandan qizib ketdi yutganlar qiyqiradi yutqazgan odam boshini changallaydi mening esa ichim yonib o'ynagim kelyapti yu xayolimda kimdir hali sen yoshsan bunaqangi o'yinlar o'ynashingga erta deb ko'kragimdan itarayotganday oxiri chiday olmadim shartda cho'ntagimdan 50 so'm chiqardim va butun diqqatimni qartaga qaratdim kissangga tiq pulingni dedi shokir aka bir tinsiz qolib ochingdan o'lmoqchimisan aka yutaman dedim men qo'tayib mana ko'rasiz yutaman o'tir e jipiriqi jahli chiqdi shokir akaning qo'ying bolaning shashtini qaytarmang dedi kimdir bu gapdan battar ruhlanib ketdim va shokir akaga qishloqda bergan va'damni unutib endi pul tikmoqchi bo'lganimda bittasi chaqqonlik qilib bir pachka ikki yuz so'mlikni qartaning ustiga tashladi qirqqa o'ynayman dedi qartaboz ochmang qirqda pulim yo'q bor pulimni tikayapman dedi o'yinchi va ikkala qo'li bilan cho'ntaklarini urib ko'rsatdi bo'pti dedi iljayib qartaboz faqat shu safar shu payt kimdir qartani almashtirdi qarta almashgin deya baqirdi ammo uning gapiga o'yinchi quloq solmadi va ushlab turgan qartani o'girganda qora chiqdi o'yinchining manglayiga ter tepchidi yuzi qizardi hansirab nafas ola boshladi u biror ikki daqiqa shu taxlit turganidan so'ng boya kimdir gapirganini eslab qoldi va birdan qartabozning yoqasidan ushlab bo'g'di pulni qaytar sen meni aldading pulni qaytar deya qichqira boshladi hov aka dedi to'planganlar ichidan bittasi o'yinchining yelkasidan ushlab birov sizga o'yna dedimi yutqizdingizmi chidaysizda halol o'ynamadinglar g'irromlik qildinglar hamma ko'rdi dedi bo'g'ilib o'yinchi kim g'irrom o'ynabdi bu bola pastayanna halol o'ynab kelgan men buni yaxshi bilaman dedi uning yelkasidan ushlab turgan kishi o'yinchi gapga quloq soladigan ahvolda emasdi buning ustiga ho'kizday qoruvli emasmi oriqqina kartabozni avtobus derazasiga tirab onangnikiga tiqaman pulni qaytarmasang deb o'kirardi qo'yvor uni tahdid bilan uning biqiniga pichoq tiradi qimorboz bilan birinchi o'ynagan sherigi bo'lmasa ichagingni boshingga salla qilaman uning tahdididan so'ng avtobusda g'alag'ovur ko'tarildi ayollar dodivoy qilishdi shundan keyin haydovchining yonida kelayotgan barvasta kishi keldi o' maraz dedi qartabozning sherigiga o'yinchog'ingni yoqqa ber uning ovozi do'rillab chiqdi qattiq gapirganda juda vahimali eshitilarkan biz toza o'ynadik yutqazib alamiga chidolmay so, tozangni onangnikida o'ynaysan qartang qachondan beri toza bo'pib qopdi maraz bu buyoqqa bo'lmasa hozir o'zingni bir biryoqli qilib tashlayman shundan so'ng qimorboz bilan uning sherigi hartugul insofga keldi pichoq bilan birga pulni ham qaytarib berishdi işte. kim aytadi sizni mo'ysafet odam deb tana qildi haydovchining yordamchisi pulni egasiga qaytarib berar ekan. nima shu paytgacha uch qarta o'ynamaganmisiz bu u çakarlar... qartaboz bilan sherigiga qo'lini bigiz qildi qancha odamning sho'rini quritgan Bilasizmi kim bularni yutadi o'zlarining odamlari boshqalar ularning yutganiga mas'ul bo'lib o'ynaydi keyin qanday qilib chuv tushganini bilmay qoladi pulini qaytarib olgan o'yinchi yo'lovchi qizarib boshini ham qildi haydovchining yordamchisi esa qartabozni sheriklari bilan qo'shib ular to'rt kishi ekan avtobusdan tushirib yubordi ko'rdingmi dedi yonimda o'tirgan shokir aka o'ynaganingda ko'rarding ko'rgiligingni otangning oldida bergan vadangni esingdan chiqarganga o'xshaysan men unga javob qaytara olmadim niym derdim yana uxlamoqchi bo'ldim lekin uyqum kelmadi ustiga ustak boshim lo'qillab og'ridi yumib jim o'tirdim bilmadim oradan qancha vaqt o'tdi bir payt avtobus keskin silkinib to'xtadi uchib ozhaydovchining bolaxonador qilib so'kingani eshitildi keyin u birdan jimib qoldi hamma nima bo'ldi nima gap deya bo'ynini cho'zib oldinga qaray boshladi orqaga orqaga haydang dedi haydovchining yordamchisi o'tib ketib qolamiz aytgandim men senga shular bilan tenglashma aralashma ularning ishlariga deb ana endi manglayingdan darcha ochib ketadi -da. ko'p gapirmay orqaga haydang baqirdi yordamchi ko'rmayapsanmi qo'lidagini haydovchi ham baqirdi menda qo'l telefoni bor dedi o'rtada o'tirgan bir yo'lovchi milisaga telefon qilaylik u qo'lidagi kichkina apparatchaning tugmalarini bosdi da qulog'iga tutib kim bilandir gaplashdi umrimda bunaqangi matohni ko'rmaganman og'zim ochilib qoldi angrayganimdan uning nimalar degani ham qulog'imga kirmabdi bir mahal avtobusning old eshigi ochildi ayollar iillab yig'lay boshladi oldinda o'tirganlarning gaplariga qaraganda qandaydir mashina avtobusning oldini to'sib undan qurollangan odamlar tushib avtobusga kelayotgan ekan bu yoqqa tush o ho'kiz degan ovoz eshitildi pastdan kim ekan ki bu deb peshonamni oynaga tirab tashqariga avtobusning ochilgan eshigi tomoniga qaramoqchi bo'ldim qarama dedi shokir aka qo'limdan tortib men unga norozi bo'lib ko'z tashladim jim o'tir dedi u yana qo'lini ilkis silkib haydovchining yordamchisi pastga tushib ketdi birozdan keyin qars etgan ovoz chiqdi kimdir ingradi so'ng birin ketin ikki kishi avtobusga chiqdi birovi qo'lidagi to'pponchani biroz o'ynab turdi da hammang cho'ntagingda borini chiqar agar kim pulini yashirsa itday otib tashlayman dedi qirg'in kelsin senlarga baqirdi ayollardan biri yo'lto'sarlik qilib mol topguncha ochingdan o'lganing yaxshi emasmi homanjalaqi yana bir marta sayraydigan bo'lsang tilingni sug'urib olaman tushundingmi bosib o'tirda aytganimni sumkachangdan chiqarib tur hozir yoningga boraman dedi o'sha yigit dag'al ovozda peshonamdan ter chiqib ketdi otam bor yo'g'i 500 so'm bergan yo'l haqini to'lasam shimildiriq ham qolmasdi oyoq qo'lim titrab butun umidimni ko'zimga jamlab shokir qaradim ko'rinishidan u mendan battar ahvolda edi birov bo'g'ayotgandek tez tez nafas olar ko'zlari alang jarang boqardi aksiga olib zo'ravon cho'tal yig'ishni eng orqa o'rindiqlardan boshlashini aytdi da biz tomonga lapanglab kela boshladi to'xtang uka dedi bir mahal boya qo'lidagi qanaqadir matoq bilan telefon qilgan kishi yo'l yo'lto'sar uning yonidan o'tib ketayotganida o'rindan turib bir narsaga kelishaylik zo'ravon to'xtab unga o'girildi da avtani burishtirib qaradi qani dedi. bepisand ohangda nimaga kelishmoqchi bo'layapsan? Mana buni qarang uka dedi yo'lovchi boyagi matohini unga ko'rsatib narxi qimmat ko'kida 700 turadi shuni sizga berayinda boshqalarga tegimasdan orqangizga qayting yo'lto'sar uning qo'lidagi matoqni oldi va obdon aylantirib ko'rdi so'ng nimadandir norozi bo'ldi shekilli afti bujumaydi buning nima o'zi deb so'radi qo'l telefoni -e? dedi yo'lovchi xotirjam ovozda bu bilan o'zimiz tugul dunyoning istalgan tochkasiga telefon qilish mumkin yo'g'e dedi yo'lto'sar ko'zlari hayratdan chaqchayib shunaqasiyam chiqdimi hali qoyil simpim yo'q xohlagan joyinga telefon qilaverasan qani ko'rsatchi qanday ishlatadi buni yo'lovchi erinmasdan tugmalarni birma bir bosib -bir ko'rsatdi so'ng xohlasangiz mana hozir toshkentga telefon qilamiz deb raqam tera boshlagan edi zo'ravon uning qo'lidan matoqni yulqib oldi da buyog'ini o'zimga qo'yib beraver dedi o'sshayib lekinchi bu apparating bilan qorin to'yg'azib bo'lmaydi pul kerak mullajiring kerak bizga shunda belimiz baquvvat bo'ladi qornimiz ham to'yadi mayli buni sendan podarkaga olaman nima <laughs> qipti eslab yuramizda falon avtobusdan intelligentni kiyingan galstukchalari osilib turgan odamdan sovg'a deb endi cho'ntagingdagini chiqar unda telefonni ber dedi yo'lovchi bu safar sensirab birato'la ham bo'yidan ham enidan urasanmi o'g'ri bo'l g'ar bo'l insofi bilan bo'ldi voy itdan tarqagan hali biz g'ar bo'p qoldikmi o'zingchi ki? o'zing kimsan u Manavini... ko'zi charchaygancha qo'lidagi matoqni ko'rsatdi enangning eri o'ynab yurishing uchun berib qo'ydimi iflos birovni qon qaqshatib puliga sotib olgansan yana yetti yuz ko'kida turadi deb g'o'dayasan menga chiqar pulni birinchi sendan olaman yo'lovchi asta cho'ntagiga qo'lini tiqib bir pachka yuztalikni oldi da erinmasdan zo'ravonning ko'zini o'ynatib sanay boshladi o'sha sodda gl qo'polligini qarang otam shu gapga qanday chidab yashab yurganiga hayronman otam pul topib aql topmagan ahmoq degan gapni bir necha marta aytgani esimda bor ey onangni emgurdan bo'lgan nima qilyapsan ber hammasini deya o'kirdi to'sar va bir yulqib uning qo'lidan pullarni tortib oldi sen itda yana pul bor qolganiniyam o'z ixtiyoring bilan chiqarmasang hammaning oldida go'li qilaman tushundingmi keyinchi dedi po'rim kiyingan yo'lovchi boshqalarga teginmaysalami uning bu gapidan nafaqat zo'ravon balki avtobusdagilarning bari hayron bo'ldi ha yo'lovchilar uning cho'ntagidagi bor aqchasini zo'ravonga qo'shqo'llab tutqazayotganiga emas balki geroylik qilayotganiga ajabsinib qarab turishardi sen dedi tajanglashgan zo'ravon shuncha ayolning ko'z oldida qip yalang'och bo'lmoqchimisan agar yalang'och bo'lishimning ularga foydasi tegsa erkakmisan uning gapini cho'rt kesib baqirdi zo'ravon po'rim kiyingan yo'lovchi unga tikilgancha jim turaverdi shu qoluvdi dedi ayollardan biri bardoshi tugab bir kamimiz sening avratingni tomosha qilish qoluvdi uyalmagan sharmanda ber pulingni o'zingni buncha yerga urganchauning tanbehi boshqa ayollarga ham ta'sir qilib shovqin ko'tarildi avtobus ichida birpasda g'ala g'ovur qopdi hatto bir ikkita ayol o'rnidan turib ham ketdi hov qichqirdi ularga yo'lto'sar o'tir hammang o'lging keldimi endi uning tahdididan ayollar qo'rqmay qo'ygan bari yechinishga tayyor turgan erkakni qarg'ar qo'llari yetsa uning sochidan yurishga yuzini tindalashga shay edilar po'sasi ish bermaganini ko'rgan zo'ravon qo'lidagi to'ponchadan tepaga qaratib o'q uzdi bir zumda g'ala g'ovur o'rnini qiy chuv dodvoy egalladi ayollar hayhaylashib joy joylariga qaytishdi shoshganidan ba'zilari bir birining ustiga chiqib ham ketdi ularning tahlikaga tushganini ko'rib zo'ravon maza qilib kuldi so'ng birdan jiddiy tortib juda ezmalanib ketding davay cho'ntagingda borini bu yoqqa cho'z dedi boyagi yo'lovchiga dedi u ham bu gal ezmani qilib o'tirmay va ba cho'ntagidagi bor budini chiqarib uning qo'liga tutqazdi oho' deya irjaydi to'sar qo'lidagi pulni salmoqlab Endi ana bu barmog'ingdagi uzukni ham yech insof qilinglar dedi yo'lovchi dadil ovozda xotinimning sovg'asi bu hech kimga berilmaydigan bizga iyagining ostiga to'ponchaning uchi tiralgandan so'ng uzuk ham joyidan qo'zg'aldi ochig'i unga judayam ichim achib ketdi shartmunda hamma narsasidan birdan ayrilib qolishi o'yladim ichimda ozgina tilini tiyib turganida bu padaringa la'natlar pullarni olib qolgan narsalarga teginmay tushib ketishardi ku bechorani ship shidam qilgan zo'ravon avtobus oxiriga kelib o'tirmay keyingi o'rindiqda o'tirganlarni shilib kela boshladi Mana uni ol deya biqinimga turtdi bir mahal shokir aka qarasam qo'lida pul bor nima qilaman anavi eshikning tagiga otib yubor dedi u vahimali shivirlab men zo'ravondan ko'z uzmagan ko'yi shokir akaning qo'lidagi pulni oldim ammo otib yuborishga ulgurmadim tashqarida qandaydir mashina g'iyq etib to'xtadi keyin tars turs etgan tovush chiqib kimningdir ingragani eshitildi haydovchining yordamchisini bir biryohli qilib qo'yishdi yu degan o'y yashin tezligida o'tdi kimdir militsiya deya qichqirdi zo'ravon bilan uning ortidan kelayotgan sherigi shosha pisha avtobusning old tomoniga yugurishdi ammo orqada ketayotgan zo'ravon eshikkacha yetib borolmadi boyagina hammaning ko'z oldida yechinishga da tayyor bo'lib turgan oriqqina yo'lovchi o'tirgan joyidan sakrab turdi da yonidan yugurib o'tib ketayotgan zo'ravonning orqa miyasiga chunona musht tushirdiki to'sar ovoz chiqarishga da ulgurmay yo'lakka yuz tuban gursillab quladi keyin u bir xatlashda to'sarning sherigiga yetib oldi va ikki oyog'ining orasiga tuflisining uchi bilan tepdi ana endi chinqiriqni eshiting o'ylashimcha mendan uzog'i bilan bir ikki yoshgina katta manavi zo'ravon akalarning qanoti ostida iyagini osmon qilib yuradigan yo'lto'sarvachchaning erkakligi momataloqqa aylanib ketdi yov u nozik joyini ikki qo'llab bekitgancha tor yo'lakchada buralib shunaqangi o'krardiki narasidan ba'zi ko'ngli bo'sh xotinlarning ko'zlaridan yosh chiqib ketdi qolgan voqealar ko'z ochib yumguncha sodir bo'ldi avtobus ichiga niqob kiygan harbiy kiyimdagi qo'llarida avtomat ushlagan baquvvat yigitlar qirg'iyday uchib kirishdi ana endi haqiqiy qahramonga aylangan o'sha yo'lovchi qizil guvohnomasini chiqarib ko'rsatmaganida bu yigitlar hamma erkaklarning peshonasiga quroltirab qo'llarimizni orqaga qayirib pastga olib tushar balki bir ikkitamiz musht yeyishgayam ulgurarmidik manavi dedi haligi kishi birpasda niqobli odamlar ikkala yo'ltasarni ham xuddi qop ko'targanday bir siltab avtobusdan tushirishdi oradan hech qancha o'tmay avtobusni tark etishimizga to'g'ri keldi tashqariga chiqqanimizdan so'ng qarasam bir emas 7 ta militsiya mashinasi tepasidagi chirog'ini aylantirib turibdi shundagina haligi qo'l telefoni bor odamning yo'l yo'lto'sarlar bilan nega buncha ezmalik qilganini tushunganday atay vaqtni cho'zgan ekan manzilga mo'ljaldagidan ancha kech quyosh ufqqa yon boshlay boshlagan mahal yetib keldik Men nima qilishni bilmasdim karaxt bir ahvolda edim shokir akaning yuzidan noroziligi ko'rinib turardi peshonasini tirishtirib tez tez nos otib zum o'tmay tupurib tashlardi normad aka esa har doimgidek ahvolda ko'rinishidan na xafa bo'lganini va na xursandligini bilasiz avtobusdan tushib biror kilometrcha yayov yurdik odamlar to'planib turgan joyga bordik to'g'risi bizga o'xshaganlar bunchalik ko'p bo'lishini o'ylamagan ekanman ko'z oldimda go'yo yer yorilganu yoriqdan odam bodrab chiqqanday ok, biri biri sariq oq boshqasi qora uzun kalta semiz oriq bittainig afti tirishgan qayg'uli hamma besaranjom yana nedandir umidvor biz uchovlon ularning safiga qo'shildik shokir aka turganlardan bir ikkitasi bilan ko'rishgan bo'ldi so'ng bittasidan ahvolini so'radi dabdala degan qo'polgina javob eshitildi obbo deya o'yladim men endi nozimaning oldiga nimada boraman uf qachon Ka honqaramayin omad oh mendan yuz o'giradi bu ippodrom deganlari g'alati joy ekan to'g'risi men bunaqa deb tasavvur qilmaganman biz turgan joydan sal narida choyxona bor ekan uning so'l tomonida qator do'konlar qizig'i biga o'xshash biri baland biri past biri keng biri tor bittasining tomi shifr bo'lsa, bo'sa brezent shularni ko'rib turib kayfiyatim butunlay oyoq osti bo'lib ketdi shu bois boshqalar qatori burnimni tortib endi hech balodan umid qilmay turaverdim. bir mahal uzoqdan qandaydir mashina ko'rindi odamlar jonlanib qoldi kimdir bu mashina bizniki hammadan oldin kelib kutib turibmiz deya baqirdi ammo mashina yaqinlashganda mehnatkash yigitlar uni o'rab olib yurishiga qo'ymadi ikkitasi yuk mashinaning zinasiga chiqib olib haydovchining yonida o'tirib kelayotgan odam bilan savdo qilishga tushib ketdi so'ng bo'ldi deya mamnun qiyofada baqirdi mashina zaynit bizning brigadamiz tushiradi hech kim ergashmasin koshki uning gapi birovning qulog'iga kirgan bo'lsa mashina yurishi bilan 5-6 odam uning ortidan ergashdi men nima qildik degan ma'noda shokir akaga qaradim u beparvo qo'l siltab kun botishga qarab oldi da ana kech tushyapti endi yuk keladi shoshilmaslik kerak dedi har tugul aldamagan ekan quyosh botib atrofga qorong'ulik etagini yoza boshlaganida oldinma ketin yuk mashinalari kela boshladi shularning bittasi bizga nasib etdi pechenye ortilgan ekan besh kishi bizga yana ikkita odam qo'shilgan edi bir yarim soatlarda yukni do'konga kirgizib taxladik yerga taxlayapmiz zax bosib ketsa kerak xayolimdan o'tdi mening biroq qayg'urmadim chunki keyin nima bo'lsa bo'lar muhimi har birimizga yukning egasi yuz ellik so'mdan berdi pulni qo'lga olganimdan keyin kayfiyatim o'zgardi uyimizda shiftga qarab yotib qilgan orzularim xayolimda tiklandi navbatdagi mashina ham bizni ko'p kuttirmadi atigi yarim soatdan keyin coca cola tushirishni boshlab yubordik bu safar men qutilarni mashinadan pastdagilarga uzatib turdim menga shokir aka yordam berardi chamamda mashina yarimlab qolganida qaddimni ko'tarib biroz nafas roslab, shokir akaga qarasam u klyonkani yirtib o'rtadagi idishning qopqog'ini ochib boydan beri og'zimdan suvni oqizayotgan Coca-Cola dan ichyapti voy qizig'arning bolasi xayolimdan o'tkazdim baloning kaltagi ekansan ku avjim kelib ketdi shartta bitta coka kolaning og'zini ochdim da qultillatib ichib oldim biram biram yayradimki yayradimki tarifga til ojiz vujudimga qandaydir quvvat kirganday bo'ldi va yanada shiddat bilan ishlay boshladim soat taxminan tungi birlarda oshxonaga kirdik shu mahalda ham bu yer odam bilan gavjum ekan amal taqal qilib navbatda turib bir kosadan palov oldik hayotimda birinchi marta faqat suvga pishirilgan palov yeyish nasib etdi mazasini ustidagi go'shti chumchuqning tiliday maydalab to'g'ralganini aytmaganda oddiy oshdan farqi yo'q qornim rosa ochqagan ekan ishtaha bilan yedim ammo normat aka chimxo'rlik qilib o'tirdi ha dedi unga qarab shokir aka ishing ummayapti. bizdan yashirib biron nima yutganmiding Shu ham oshmi javob qildi Normat aka suvga qaynatilgan guruch Normalnisini jo'rajon Uyinga borsang xotinchang pishirib beradi bu yerda arzongina qorning to'yganiga shukr qilib ketaver yarim oqshomdan keyin yuk tushiruvchilar negadir mardikorlar deyishga tilim bormayapti do'kondorlardan biri chorakor deb chaqirganini eshitgan kamaydi ish esa ko'paydi kamaydiiseko'aydisanfdoshlarimiz narxni ko'tardi shu paytgacha bitta kamazni besh olti kishi yuz ellik va hattoki yuz so'mdan tushirgan bo'lsa endi narx ikki yuz so'mga chiqqandi tong ota boshlaganida tinkam quridi buni shokir ham aytdim u esa har safar ishlagani keldingmi yoki enangning uyida dam olganimi deya jirkib tashlardi har tugul soat larda unga insof berdimi yuringlar deya normad aka ikkovimizni quyosh chiqib kelgan tomonga yetakladi ko'zim yumilib ketayotganidan qayoqqa borayotganimizni bilmasdim Jamasi bir soatlar yurganimizdan keyin bir darvoza yonida to'xtadik shokir aka ehtiyotkorlik bilan taqillatdi ko'p o'tmay yuzini ajin bosgan sochlari to'zg'igan bir ayol chiqib keldi da nima kerak deya so'radi aftini bujmaytirib xola mardikorlarmiz uxlashga joy kerak senlarga dedi ayol shokir akaning gapini bo'lib shunday deya u bizga yo'l bo'shatdi ichkariga kirdik men ko'zimni yirib atrofga qaradim biroq uyquning zo'rligidan qovoqlarimni ocha olmadim biz bir xonaga kirdik ochig'i eshikni ochishimiz bilan shunaqangi badbo'y hid dimoqqa urildiki Shu yerda shuyerdaot dedi orqamizdan kelgan kampir xola dedi shokir aka norozi bo'lib bu yerdagilarning o'zi bir yon boshda yotibdi ku biz qanday sig'amiz bizga boshqa xona topib bering band hamma xonalarda odam bor mana eshikning tubida bo'sh joy bor sanlar ham bitta yon boshlaringda yotaverasanlar uch to'rt soatga o'lib qolmaysanlar noz qiladigan bo'lsanglar katta ko'cha shang'illadi ayol noiloj ko'ndik avval shokir aka keyin normat aka va oxirida akang qarag'ay eshikning tubidan joy oldik ko'rpa to'shak haqida gapirish ortiqcha shunchaki yupqagina gilam ustiga cho'zildik shunda ham gavdamning yarmi quruq taxta ustiga tushdi ko'zimni yumishim bilan uyquga ge ketibman ha darvoqe aytish esimdan chiqibdi yotishimizdan avval shokir aka hamma pullarimizni yaxshilab bekitishimizni qancha uxlaganimni bilmayman ora chora tushimdami o'ngimdami ishqilib birov orqamdan tepganday bo'ldi yana birozdan keyin qattiq narsa tegib o'tdi so'ng kimningdir so'kingani ham qulog'imga chalindi shunda ham shirin uyqumni keyin qandaydir qo'l badanimni siypalayotganday bo'ldi avvaliga tush ko'ryapman deb o'yladim biroq qo'l ikki oyog'imning orasiga kirgandan keyin chidab turolmadim kulgim qistab sapchib o'rnimdan turib ketdim tepamda soqoli o'sib ketgan sochlari patak bir odam turar edi sizga nima kerak dedim yuragim dukillab urib dedi haligi odam labiga ko'rsatgich barmog'ini bosib boshqalarni uyg'otib yuborasan uxlayver men unga qarab qotib qoldim u bo'lsa sekin yonimdan o'tib shokir akaning cho'ntaklarini paypaslay boshladi Xo'v aka dedim men atay ovozimni balandlatib nima qilyapsiz ishing bo'lmasin dedi u vajohat bilan menga qarab uxla dedim senga bo'lmasa hozir kallangni sapchaday uzib tashlayman nogahon uning qo'lidagi pichoqqa ko'zim tushib birdan o'rnimdan turib ketdim turayotib yonimda yotgan normad akani qattiqroq tepib yubordim u ham birdan cho'chib uyg'ondi ammo men unga e'tibor bermadim Sarosimiga tushgan kissovurga bezragancha tikilib turaverdim nima gap dedi normad aka boshini deb qo'lim qaltiragancha boyagi odamni ko'rsatdim tikilyapti mening gapimdan keyin cho'ntakkesar qo'lidagi pichog'ini normad akaning tomog'iga tiradi da g'ing desang so'yib tashlayman dedi men najot istab xonaga ko'z yugurtirdim to'rda to'rt kishi bir yonboshda deraza tomonga qarab yotibdi qolganlari allaqachon chiqib ketibdi shovqindan shokir aka ham uyg'onib ketdi avvaliga karaxtlanib turdi vaziyatni idro qilgach birdan so'kinib yubordi qisovur pichoqni Normat akaning tomog'idan olib shokir akanikiga yetiradi da endi uchoving ham yashirgan pullaringni chiqar bo'lmasa hammangni bo'g'izlayman dedi bu safar u ovozini xila ko'targandi shu bois to'rdagilar ham o'rilaridan turib biz tomonga qarashdi bo'pti men beraman, dedi bir mahal normad aka va cho'ntagini kovlagan kishi bo'ldi yu mutlaqo kutilmaganda kisavurning chotiga tepib yubordi voy itdan tarqagan deya og'riqdan o'kirib yubordi egilib qolgan kisavur shu mahal eshik qarsillab ochilib to'rt nafar devqomat yigit bostirib kirdi men ularga eng yaqin turgandim bittasi jag'imga qarsillatib tushirib qolsa bo'ladimi zarba shunchalik kuchli ediki gursillab gilam ustiga quladi. shu paytda kimdir yomon so'kindi va mana senga mana senga ur degan ovozlar yangray boshladi ochig'i o'shanda kim kimni urayapti kim, kim tinmay so'kinyapti idrok etolmasdim chunki ko'z oldimni tuman qoplab olganday quloqim tinimsiz shang'illardi Mushlashish qancha vaqt davom etdi bilmayman bir mahal kimdir yuzimga suv sepdi sekin ko'zimni ochdim nimalar bo'lganini anglay olmay garangsib yotdim keyin suv sepgan odam qo'limdan tortdi bir amallab o'rnimdan turdim boshim lo'qillab og'riyapti alanglab sheriklarimni qidirdim Ajabo, ular yonginimda turishardi faqat shokir akaning labining bir chekkasidan qon oqar normad aka esa ko'zlari o't bo'lib yonib qizarib bo'zarib turardi yerda bo'lsa boyagina bostirib kirgan devqomat yigitlar inqillab sinqillab yotishardi yaxshimisan uka dedi normad aka yelkamga qo'lini qo'yib men ha degandek boshimni qimirlatdim unda tezroq bu xudo qarg'agan uydan ketaylik hali bu itvachchalarning qolganlari ham kelib qolishi mumkin biz apil tapil tashqariga chiqdik va men qayrilib pastakkina suvoqlari ko'chgan uyga razm solib qaradim kechasi uyqum zo'rligidan hali aytganimday mahalla oralab kelganimizni payqamagan ekanman baland pas uylar oralig'idagi tor yo'ldan ketib boryapmiz shokir aka jag'i tinmay normat akani maqtaydi zo'ravonlar meni urib ag'darganlardan keyin normat aka quturib ketibdi ularni shunaqangi tepkilab tashlabdiki shokir aka angrayib qolibdi qayerdan o'rgangansan bunday ushlashishni dedi shokir aka normat aka javob qilmadi indamay boshini egancha ketaverdi birozdan so'ng shokir akadan qayerda turamiz endi deya so'radi yana bitta joy bor lekin ancha uzoq taxminan yana ikki kilometrcha yuramiz o'ziyam mahallaning oxirida egalari yaxshi odam hammaniyam qo'yavermaydi ikki kun yotib ketganman har qalay ko'z tanish bo'lib qolganmiz bizga joy berar dedi shokir aka amallab borarmiz tinch bo'lsa bo'lgani dedi normat aka nihoyat shokir aka aytgan joyga yetib bordik hiyla batartib uy ekan xonadon egalari ham kdan yomon odamlarga o'xshamadi shokir akani darrov tanishdi lekin boshida joy yo'qligini endi ijaraga odam qo'ymasliklarini aytib izimizga qaytarib yuborishmoqchi bo'lishdi shokir aka astoydil yalinib kuniga 300 yuz so'mdan berishni va'da qilgandan so'ng noiloj rozi bo'lishdi bizga ajratilgan xonaga ko'pi bilan to'rt kishi sig'ardi buning ustiga ko'rpa yostiqlari ham bor ekan qolaversa yuvinish xonasiga ham khan, bemalol kirib chiqishimiz mumkin bundan zo'rini topib bo'lmaydi dedi shokir aka ko'rpachalardan birini to'shab ustiga o'tirar ekan xo'jayinlar er xotin qarib qolishgan narsalarimizni ham bemalol qo'yib ketishimiz mumkin birov teginmaydi aytib bo'ladimi yana birorta xonasiga odam qo'ysa hozir o'g'ridan ko'pi bormikan o'zimizga pishiq bo'lib bor ashqol dashqolimiz normad aka tutilib qoldi o'zi qanchagina narsamiz bor darvoqe u endi gapga qo'shiladigan bo'lib qolgandi xullas biz joylashib olganimizdan keyin yana ikki soatlar chamasi dam oldik so'ng yuvinib ishga otlandik payshanba katta bozor bo'larkan qozog'istondan savdogarlar kelib mol olib ketishar ekan ish ko'p men har bir mashina yukini tushirayotganimizda o'zimcha cho'ntagimdagi pulning hisobini olaman nazarimda hali kamday tuyulaveradi da qonim qaynab boshqalar bitta yashikni ko'targanda men ikkitasini tashishga ulguraman bir safar shokira aka bilan normat aka boshqa bir brigadaga qo'shilib ketib qolishdi yu gala begonalar orasida qoldim mayli shu safar dam olib turay ular qaytib kelganlaridan keyin boshqasiga birga boraman deya bir chetda turgandim qorin qo'ygan po'rim kiyingan bir odam kelib ishlaysanmi deb so'radi ha javob qildim men xursand bo'lib sheriklaring bormi ular yuk tushirishyapti şey aytib kelaymi kerak emas yur bu yoqqa men uning ortidan ergashdim o'zimcha hozir boramanu ikki uchta odamning ishini bitta o'zim qilib tashlayman keyin uch barobar pul olaman akalar hayron qolishadi deya xayol qilib ketyapman uncha uzoq yurmadik ichoyxonadan ellik qadamcha o'tganimizdan keyin o'ng tomondagi birinchi do'konga kirdik menga ish bermoqchi bo'lgan odam kirgan zahoti do'konning ichidagi bir odam bilan tortishib ketdi men bo'sag'ada ularga angrayib qarab turibman xo parazit o'kirdi bir mahal meni ergashtirib borgan odam ortiga o'girilib bu yoqqa kel men qo'rqa pisa uning yoniga bordim san ishlaysan a dedi u g'azablanib men dovdiray boshladim hech narsa deyolmayman uning battar jahli chiqdi va hezlanib avval bo'ynimga keyin kekirdagimga musht tushirdi oyog'im yerdan uzilib uchib ketdim taxlab qo'yilgan qutilarga borib burildim qutidagi narsalar ustimdan to'kildi bir qattiq narsa belimga urilib ingrab yubordim shunda meni urgan odam juda yomon so'kindi yoshligimdan onamning nomini aytib so'kinishsa ko'tara olmasdim. jununim qo'zib mushlashishga tushib ketardim so'kingan kishining yoshi katta kuchim yetmaydigan odam bo'lsa narsa bilan urardim tavbasiga tayanmaguncha tinchimasdim shunday ham bo'lganki og'zi burnim qonga belanib ojizligimdan ho'ngrab yig'laganman hozir ham o'rnimdan sapchib turdim da qo'limga ilingan quti bilan meni bu yerga aldab olib kelgan odamning boshiga ayamasdan urdim baxtiga karton quti ekan unga hech narsa qilmadi yu Başı qutining o'rtasidan yorib chiqdi nazarimda u mendan buni kutmagandi shu bois avval dovdirab qoldi qizarib bo'zardi shu lahza miyam yashin tezligida ishlab ketdi va yana bitta quti bilan uning boshiga soldim u bir lahza menga termulib ko'zi olayib turdi da keyin gursillagancha orqasiga quladi endi qochish kerak edi tashqariga qadam qo'yganimni bilaman kallamga bir nima qarsillab urildi boshimni ushlagancha nafasim tiqilib harsillab qochdim to'g'risi o'shanda qayoqqa ketayotganimni o'zim ham bilmasdim maqsad qochish uzoqlashish nihoyat oyog'imdan darmon ketib to'xtadim va burilib ortimga qaradim meni hech kim quvlamayotgan ekan o'la deya yanidim ichimda o'zimni o'zim yurak ham qoyonnikidan battar ekanda. lekin negadir xursand edim har qalay bopladim haqimni berib qo'ymadim endi birovga qo'l ko'tarishdan oldin uyok, u yoq bu yoqni o'ylaydi biroq birozdan keyin kayfiyatim tushib ketdi chunki endi mardikorlar yoniga borolmas birorta ish olmas edim boshim qotdi nima qilarimni bilmay ancha muddat o'ylanib turdim miyamga tuzukroq biror fikr kelmadi shundan so'ng shokir aka bilan normat akani topmoqchi bo'ldim endi bitta ilinjim shulardan hartugul normat akaning qo'lidan ikki uchta odamni bir yoqli kerak kelarkan o'libdimi bu safar ham yakalatib qo'ymas ko'zim jiqqa yoshga to'ldi o'ksindim va tez tez yurib ularni qidirib ketdim. yo'q yuk tushirayotganlar orasida ular ko'rinmadi so'ng mardikorlar to'dalashib turgan joyga yaqin bordim ulardan 5-6 qadam berida to'xtab mushukka o'xshab poyladim yuragim gursillab urar yelkamdan bir dunyo xavotir bosardi. Meni do'koniga olib borib o'rgan odam bilan sherigi ko'rmadi. lekin baribir ko'nglimda hadik bor vahima bosadi nazarimda u poylab turganday to'daga qo'shilishim bilan kela solib yoqamdan bo'g'adiganday tuyuladi shu bois poylabverdim bilmadim qancha turdim bir mahal shokir akaga ko'zim tushdi u yelkasining changini qoqib hamkasblarning yoniga kelayotgandi entikdim yugurgancha unga yetib oldim aka dedim yig'lamsirab bunaqamasdi endi nima bo'ldi so'radi u ovozimdan xavsirab men gapirmadim yig'lab yuborishdan uyaldim ortimga o'girilib keta boshladim tabiiyki u toxta deya orqamdan ergashdi ikki uch qadam yurgunimcha har qalay biroz o'zimni bosib oldim va to'xtab ortimga oldimqaerdadir norma aka paydo bo'ldi aka dedim endi normat akaga murojaat qilib menga urushishni o'rgating gapimdan ikkalasi ham hayron bo'lib bir biriga qarab olishdi hov bola dedi shokir aka gapir bunday nima bo'ldi o'zi shundan keyin men ularga bo'lgan voqeani aytib berdim gapimning oxirida otamga va'da beruvdingizku shokir aka qarab yuraman deb deya o'pka ginamni ham bildirib qo'ydim kim yur desa ketaverasanmi eshak baqirdi shokir aka sal odamning turqi tarovatiga qarash kerak kimligini bilish kerak undan keyin ishga boriladi da men g'ing demadim boshimni egib turaverdim bunga sayin shokir aka jazavaga tushib bolasini urishganday bidirlayverdi qo'ying aka dedi oxiri Normat aka uni sayrashdan to'xtatib bu hali yosh bolada. yaxshi bilan yomonning farqini qayerdan bilsin bu ku mayli o'zimiz ham hozir birov yetaklasa ketaveramiz to'g'rimi ketdik hali ish ko'p uyog'i bir gap bo'lar dunyo so'roqsiz emas ku magazini bo'lgani bilan osmonni ushlab turmagandir uning gapidan ko'nglim ko'tarildi hurmatim oshdi xuddi o'zimning akamdek ko'rib ketdim sal qoldi olishimga shu mahal yonimizga bir yigit keldi yoshi o'ttizlar atrofida yigitlar ish bor qil deya so'radi necha pul berasiz so'radi shokir aka unga boshdan oyoq qarab chiqib короче ellik so'mdan faqat yana uchta odam sizlar kamlik qilasizlar nima ish dedi shokir aka bitta tunuka bor shuni uzog'i bilan biror kilometr naridan olib kelishimiz kerak qo'shing o'zi bitta tunuka bo'lsa nimasiga qo'shaman biz qiladigan mehnatimizga yarasha so'rayapmiz bir kilometr joyga borib kelguncha bitta mashinadagi yukni tushirsa bo'ladi olti kishi 100 dan kami kam bo'pti 75. Bir birpasda bo'ladi shokir aka ko'ndi men xursand bo'ldim har qalay anavi yaramaslardan uzoqroq ko'nglim xotirjam bo'ladi hech kimdan Bozordan chiqib, biroz tepalikka yurdik. daraxtzor boshlandi hammayoq qop qorong'i hech kim gapirmaydi jim ketib boramiz ora chora daraxt shoxida bir qush sayrab qo'yadi yurakka g'ulg'ula tushadi sheriklardan ortda qolmaslikka harakat qilaman hech yurakning o'ynog'i bosilmaydi sababki qabriston ichidan kesib o'tayapmiz to'g'risi qabristonga kunduzi borishga qo'rqardim hozir oqshomda yurishning o'zi bo'ladimi o'lganning ustiga tepgandek oldinda ketayotgan ish beruvchi ehtiyot bo'llaring eski qabrlar omonat bosvolib ichiga tushib ketmanglar tag'in deb ogohlantirib qo'yadiki odamning yuragi ortiga tortib ketadi masjidga o'xshagan bir imorat qurilayotgan ekan pishiq g'ishtdan terilgan baland devorlari bitgan ustiga shifer qoqilgan lekin hali eshik romi o'rnatilmabdi bino ichiga kirdik to'g'risi avvaliga ichkariga oyog'im tortmadi chunki kinoda ko'rgandim odamlarni mana shunday oliq joyga olib kelishib otib tashlashadi biroq tashqarida qolishga ham yuragim betlamasdi chunki 20 qadam narida baland balandpast birining atrofi panjara bilan o'ralgan boshqasining usti qorong'ida yaxshi ko'rinmaydi yu Har qalay betonmi, mar marmarmi, ishqilib nima bilandir yopilgan qabrlar do'mpayib turibdi. Yo'l boshlovchi timirskilanib nimanidir topdi da "Kelinglar, ko'taringlar", dedi biz u aytgan narsani ushladik haqiqatan ham qanaqadir tunuki ekan eni 2 metrcha keladi yu lekin uzunasiga 6-7 metrdan kam emas ham shunga yarasha kishilashib, inqillab sinqillab ko'tardik so'ng uni binoning ichidan olib chiqib ortimizga qaytdik yo'lak hiylator goh gohida yumshoq joylarni ham bosardik ehtimol bu qabrdir. Oyoq ostiga qarishning esa iloji yo'q. Xullas, aytilgan manzilga tunkani eltib berdik ochig'i bo'larim bo'ldi ayniqsa o'sha odamning do'konchilardan biri bilan talashib tortishib oka bu narsani qimmatga olganman degan gapini eshitganimda de, ustiga ustak va'da qilingan puldan yigirma besh so'mdan qisib qolganida qonim ko'pchidi manavini olib qo'ying deya u bergan pulni shokir akaga uzatdim nega dedi u chiroq yorug'ida uning ham noroziligi shundoqini yuzdan ko'rinib turardi keyinroq berarsiz menga sal ilvragani tushibdi yirtib qo'yaman pullaringizning orasiga qo'ysangiz yaxshi turadi bu oqshom ham tong otguncha ishladik sheriklarimdan kamroq topdimu lekin ulardan ko'proq charchabman oyog'imni sudrab ijara uyga yetib boshim yostiqqa tegishi bilan uxlab qoldim odatda men kamdan kam tush ko'rardim ko'rgan tushlarim ham esimda qolmasdi ishonasizmi qishloqqa oppoq nexia minib boribman hamma meni kutib olgani chiqqanmish oldinda otam ukalarim turibdi ulardan sal orqaroqda nozima pushtirang ko'ylak kiyib olgan sochlarini allambalo qilib labini qizilga bo'yagan bir suluv bir suluv emishki ko'rib ko'zimga ishonmasmishman yana qarindosh urug'imiz bir chetda qolib aynan uning yonida mashinamni to'xtatibman da qani xonim o'tiring debman iljayib u ham atrofidagilarga ko'rib qo'yinglar degandek kekkayib bir sidra qarab chiqibdi da sekin mashinaga o'tirib menga jilmayibdi oh o'shanda uning suluvligini bir ko'rsangiz edi mening o'rnimda siz bo'lganingizda ham bu dunyosidan kechib yuborgan bo'lardingiz ammo shirin lahzalar uzildi kimdir onaginangni deb so'kdi ortimga o'girilib qarasam otam o'ldim deb baqiribman va mashinadan tusha solib qochibman uyog'ini bilmayman nima bo'ldi uyg'onib ketdim qarasam sheriklarim allaqachon o'rinlaridan turib yuvinib ham bo'lishibdi soat kechki 5 ni ko'rsatib turibdi noiloj joyimdan turdim ko'rgan tushim hech ko'z oldimdan ketmaydi yurganimda ham turganimda ham xayolimda aylanaveradi mashina minib qishloqqa borganimga xursand bo'lsam otamning so'kkanidan esa kayfiyatim tushib ketadi shundanmi bilmadim ishimning ham bo'lmadi oradan o'n kun o'tdi ancha muncha pul jamg'arib qo'ydik endi bu pullarni o'zimiz bilan olib yurishimiz yoki ijara uyda garchi bu yer avvalgisidan ishonchliroq bo'lsa da qoldirib ketish xavfli edi xotin bola chaqasidan xabar olib kelish uchun normit aka qishloqqa ketadigan biz bir kun yeyish ichishimizga yetadigan pul olib qolganini unga berib yuboradigan bo'ldik lekin men uning ketishini hecham istamayotgan edim har qalay kam bo'lsa da shokir akadan ko'ra unga ko'proq suyanib qolgandim xohlamayotganimning yana bir sababi esa meni urgan o'sha do'konchining uni boshqa ko'rmadim balki biron yoqqa ketgandir ehtimol shu jipiriq bola bilan mushtlashib yuramanmi deya qo'l siltab qo'ya qolgandir meni qidirib kelib qolishidan xafsirayotgandim ammo uning bola chaqasi qishloqda xabar olib kerak oradan ikki kun o'tib Aitishce, xam, Bugab, kılıb, u qaytib keldi aytishicha otamning dimog'i chog' bo'libdi laqmaning bolasidan ham odam chiqarkan da bu gap menga alam qilib normat akaga o'krayib qaradim nazarimda u mening otamning umuman urug' aymog'imning laqmaligini esimga solayotganday kamsitayotganday edi ishqilib berib yuborgan pullarimizdan cho'ntagingizda oz qolib ketmadimi dedim unga ham bir nish sanchib qo'yish maqsadida nima dedi u birdan ko'zi olayib ustimga bostirib kelarkan yana bir qaytarchi qoy deb uning oldini to'sdi shokir aka yosh bola bilmay gapirib qo'ydida shunga urushishing kerakmi kap katta bola chaqali odam yo'q eshitdingizmi uning gapini ho' bola dedi u o'qrayib bir tiyiningni oborib bermayman endi svolich yaxshilikni bilmagan hayvon shunaqangi tilim qichidiki zo'rg'a tishimni tishimga bosib chidab turdim bilaman agar biror nima deydigan bo'lsam ayab bu o'tirmaydi bunday paytda jim turish eng yaxshi yo'l o'sha paytda men soddaning shunga aqlim yetganini qarang shundan keyin ham ancha vaqtgacha normad akaning qovog'i ochilmadi shokir akaga gapiradiyu yu mening yuzimgayam qaramaydi o'lay egar yorilib ketay dedim oxiri kechirim so'radim bilmay gapirib qo'yibman dedim shu shu olam guliston avvalgidek aka ukaga aylandik bozor endi qishlog'imday bo'lib qoldi qayerda nima sotiladi do'koni qanaqa yo, odamlari xullas menga besh qo'lday ma'lum endi qayerga bo'lsa sheriklarimsiz ketaveraman shunday kunlarning birida biz makon qurgan choyxona yonidagi maydonchaga darvoqe bu choyxonaning boshlig'i g'alati edi boshida oppoq salla egnida ohori to'kilmagan chopon oyoqda yaltiragan mahsi kalish chiroyli soqol qo'ygan lekin og'zidan bodi kirib shodi chiqadi qayerdan bu so'kishlarni o'rgangan ekan deb o'ylab qolasan kishi yanadeng albatta qamchi bo'ladi mabodo mardikorlar uning choyxonasi yaqinida to'planib qolishsa ayab o'tirmaydi inidan uchib chiqib duch kelgan odamni savalab ketadi ko'zoynakli galstuk taqqan qo'lida paket ko'tarib olgan bir kishi keldi u avval erinmay mardikorlarni kuzatdi so'ng mening yonimga kelib bir ish bor edi uka dedi muloyim jilmayib ochig'i uning yumshoq muomalasidan hayiqdim biroz orqaga tisarilib qanaqa ish deya so'radim u kuldi menimcha cho'chiganimni payqab shunday qildi agar dedi yuzdagi halimlikni o'zgartirmay bir ikkita akalaringiz shu paytgacha hech kim hatto ukalarim ham meni sizlamagandi g'alati bo'ldim yoki sheriklaringiz bo'lsa ayting ular ham borishsin bir o'zingiz eplay olmaysiz kamida ikki kishi kerak tomga shifr qoqib bersanglar bo'ldi ko'p emas uzog'i bilan yigirmatacha to'g'risi o'shanda yur ish bor deganida o'la qolsam ham birga ketmagan bo'lardim lekin nima ishligini ochiq aytgandan so'ng biroz ishonchim ortib qishloqdoshlarimni qidirdim normad akani topdimu lekin shokir akani ko'rmadim ketib qolibdi bir mashina ortidan haligi notanish odamga hozir kelaman dedim dedimu normad akaning yoniga yugurdim borib qanaqa ish chiqqanini aytdim yaxshiyam vaqtida ustalik ham qilgan ekanman borsak boraveramiz bugun dushanba yukkan bo'ladi shu bahona shaharniyam tomosha qilamiz dedi u bozordan chiqib mashinaga o'tirdik beton yo'lning yoqasida uning men orzu qilgan oppoq turgan ekan opoqungacha klient men bu so'zni shu yerda eshitgandim bizning ismimizni so'radi keyin oznikini aytdi men mahkam to'rayevich bo'laman to'rayevichga balo bormi oddiygina mahkamman desa ham bo'laveradi ku bu shaharliklar bunchalik o'zlariga bino qo'yishmasa yurish turishini aytmasa ham bo'ladi gapiyam sipsiliq g'adir budur yo'q deya o'yladim albatta bu hozir aytayotgan gaplarim o'sha paytda u shunchaki to'rayevichligini aytganida menga yoqmagandi oppoq neksiyada o'zimni juda boshqacha his etdim go'yo mashina menikiyu haydovchim ruldao'tiridiyaslanib orqa o'rindiqda o'tiribman piyoda ketayotgan odamlar ko'zimga bechorahol bo'lib ko'rinadi g'o'dayib o'tirib manzilga yetib kelganimizni sezmay qolibman qrshimizda hayhotday ko'kimtir darvoza turibdi mahkam to'rayevich yoshiga yarashmagan chaqqonlik bilan mashinadan irg'ib tushdi da qo'ng'iroqni bosdi bilasizmi o'shanda sezib qoldim u tugmachani juda ehtiyotkorlik bilan bosgan edi biroz o'tib darvozaning kichkina tabaqasi ochildi va ichkaridan to'lishgan oyday suluv bir sanam chiqib keldi og'zim lang ochilib qoldi ochig'i sport kiyimi kiygan qiz bolaga shaharga kelganimdan beri ko'zim ko'p tushgan ammo bunaqasi yuzi sutga chayilganday oppoq qop qora sochlari yelkasini to'ldirib turibdi qayrilma qoshu uzun kipiklar uzukka ko'z trek. kelishgan qaddi qomatiga ku ochig'i tarif degan rassom ham ko'zi bilan ko'radi yu lekin o'xshatib chiza olmaydi. bunisi aniq chunki bu qizga ko'zi tushsa taom hayratdan qotadi menga o'xshab faqat chunki qizg'anasiz qizg'anmay qizg'anmayiingiz yo'q uning tabassumini bir ko'rsangiz edi yuragim gupillab urib ketdi butun tanamga titroq kirdi peshonamga ter tepchidi butun dunyoni unutib darvoza yonida xiyol egilib otasining yuzidan o'pib qo'yayotgan qizga baqraygancha qarab qotib qolibman ammo suluv biz tomonga bir qarab ham qo'ymadi darvozadan qanday chiqib kelgan bo'lsa shunday ichkariga kirib ketdi darvozani esa mahkam o'zi ochdi ichkaridagi manzarani ta'riflashga til ojiz ikki qavatli uy qasr hovli o'rtasida favora otilib turibdi sal chaproqda hovuz atrofi ko'm ko'k maysa hovuz bilan favora oralig'ida chiroyli shiyponcha bor faqat usti ochiq ularga alohida alohida yo'lakchadan boriladi yo'lak chetida turli tuman gullar ochilib yotibdi ko'rib ko'ngling yayrab ketadi mahkamaka bizni to'g'ri shiyponcha şey tomon boshladi mana shuning ustiga shifr qoqish kerak dedi uzog'i bilan ikki soatlik ish qo'yib bersa o'zim buning uddasidan chiqaman mahkamakaning yuzi rangpar o'ziyam nimjonday shifrni o'zi qoqib tashlasayam bo'laverardi harna ozgina chiniqardi be bunaqangi boyvachchalar qo'lini sovuq suvga urarmidi tayyor ovqatni og'ziga solib chaynasayam katta gap lekin bizni olib kelgani ham yaxshi bo'ldi da bahonada anavi qizni ko'rdim dunyoda shunaqangi siruvlar ham bor ekan shifr podvaldahozrbor ko'saaman dedi mahkam aka yer to'la to'g'risini sizga aytsam bizning qishloqdagi mehmon kutadigan uyimizdan o'n baravar katta bu yerda ham hovuz stol stul oyoq ostiga cho'g'day gilam to'shalgan yumshoq o'rindiqlar u yog'ini menday qishloqning sodda bolasi qanday ta'riflasin ishni boshladik. ochig'ini aytadigan bo'lsam jon jahdim bilan ishladim bu safar ko'proq pul ishlayman degan niyatim yo'q edi qani boyagi sohibjamol hovlisiga chiqsa-yu, ishimni ko'rsa harakatlari chaqqongina bola ekan desa yana ora chora tuya hammomni orzu qilganday o'sha sohibjamol bilan gaplashishdan ham umidvor bo'lib qo'yaman e'tibor berib qarasam normad akaning ham qo'li qo'liga tegmayapti jahlim chiqib ketdi ikkita e bolaning otasisan ja o'lib tirilib ishlamasang ham bo'lardi bunday qizlar menga o'xshagan bo'ydoqlarniki deb o'yladim o'shanda o'nta bolali erkakning ham ko'ngli borligi go'zallikka duch kelganda uning ham mehri tovlanishi xayolimga kelmabdi buni tushunib yetdim. g'ayrat qilib ishni ancha tez uddaladik da yuz qo'limizni yuvib ketishga shaylandik shaylanish qayoqda deysiz majbur edik ketishga Ichimizdagi ku shu yerda qolsak deb o'lib turgandik ichkariga kiringlar ovqatlanib ketasizlar dedi yuvinayotganimizda mahkam Biz albatta nomigagina yo'q dedik buni mahkam aka ham tushundi chamasi astoydil qistalang qildi shu bois oyoqlarimizni yuvishimizga to'g'ri keldi sababini o'zingiz tushunasiz oyog'imizdagi matoq ertalab kiyilsa yotar mahal yechilardi undan atir hidi kelmasligi aniq ichim to'liqib borayotir o'sha sohibjamolni qursa ovqatlanadigan joyimizda bir ko'rib qolsam kerak degan umidda edi biroq chuchvarani xom sanagan ekanman qorasini ham ko'rsatmadi yoshi elliklardan oshgan ayol ovqat olib kirdi hatto mahkam aka ham biz bilan o'tirmay yoqimli ishtaha tiladi yu chiqib ketdi normad aka bilan ro'parama ro'para o'tirib ovqatlandik so'ng bir ikki piyola choy ichib endi o'rnimizdan turmoqchi edik mahkam aka ko'z qoshlariga bo'yoq chaplagan sochini ham g'alati turmaklab olgan ayolni ergashtirib kirib keldi ayol bizga yoqimsizgina irjayib qarab yaxshi ishlarkansizlar yigitlar dedi jarangdor ovozda bergan salomimizni eshitmaganga olib tepadan qizim bilan birga kuzatib turdim bunday chaqqon ishlaydigan yigitlar hozir kam topiladi To'g'ri madasi? deb gapini eriga tasdiqlatib oldi da so'ng davom etdi shuning uchun sizlar to'g'rirog'i siz deb u meni ko'rsatdi biznikida qolib mayda chuda ishlarni qilib yursangizchi. evaziga ipodromda ishlab topayotganingizdan ko'proq haq to'laymiz Yana toza yurib toza yeysiz uy yotoq muammosi bo'lmaydi. Men ichimda qolay deb o'lib turgan bo'lsam da savol nazari bilan normad akaga qaradim u bilmasam degandek yelka qisdi yaxshi dedi ayol sizlar bir biringizga yaqin odamlarga o'xshaysizlar maslahatlashib olinglar 5 minutdan keyin yana gaplashamiz ular oshxonaga qanday kirgan bo'lishsa shu tahlid chiqib ketishdi nima qilay so'radim normad akadan o'zing bilasan lekin to'g'risi qolganing ham ma'qul bitga talanib eshakday ishlaganingdan ko'ra bu hovlida mazza qilib yurganing tuzuk unaqangi og'ir ish buyurishmasa kerak bir soatda hammasini taxlab tashlab keyin dam olib yotsang ham bo'laveradi otang ham xavotir olmaydi menikiga o'xshab qishloqda bolalaring chirqillab qolgani yo'q bular yomon odamlarga o'xshamaydi muomalasini ko'rdingmi anavi qizi dahshat ekan to'g'risi meniyam ichim kuyib ketdi afsus xuddi xotinsiz qolib ketadiganday uylanib olibmana lekin sen yo'lini topsang kuyov qilib olishi yam mumkin shu gapning o'zi menga yetib ortdi hammasidan kechsam kechamanki shu qizni bir balo qilib ilintiraman degan o'y o'tdi xayolimdan va eru xotin qaytib kelgan hamon roziligimni bildirdim shunday qilib normat aka ketdi ki men bo'lsam bir dunyo orzularga berilganimcha qoldim avval yap yangi bosh berishdi so'ng hammomni ko'rsatishdi. Işte. bir yayrab cho'mildim bir yayrab cho'mildim u yoq bu yog'i yo'q o'ziyam badanimdagi kir bir joylarimda o'rmalab yurgan mayda maxluqlarga qo'shilib tushib ketdi yangi kiyimlarimni kiyib hammomdan chiqqanimda uchib ketguday shaxtim bor edi kayfiyatim chog'ligini aytmasam ham bo'laveradi yo'lakda anavi sohibjamol bilan duch kelib qoldim shundoq yonginamdan menga nim tabassum inom etib o'tib ketdi o o'lib qolayozdim xuddi uni birinchi bor ko'rganimdagiday yuragim tez urib ketdi oshxona yonida bizni kutib olgan ayol men uchun ajratilgan xonani ko'rsatdi u yaxshisi keling birinchi qavatni o'zim ko'rganimcha ta'riflab beray tashqaridan kirishingiz bilan katta zalga ro'para bo'lasiz eni 8-9 metr Bo'yiga ham shuncha. Qandaydir aylana shaklida hind kinolarini ko'rgan bo'lsangiz tasavvur o'xshab ketadi undan ikkinchi qavatga zina bor tag'in chap qo'l tomonga ochilgan bu eshig ochilganbuoshxonanomaka ikkalamiz joy to'g'ridagi eshikni ochsangiz yo'lak keladi hammom shu yoqda keladihamsyoqdachamam hojatxonayam bor u yerda ikkita eshikni ko'rdim biroq ulardan qayoqqa kiriladi ochig'i hozircha bilmayman menga berishgan xonaga o'ng tomondagi eshikdan kirilar ekan uydagi ki boshqa xonalar singari bu yer ham alohida ta'mirlangan oyoq ostida cho'g'day gelam to'rda yumshoq kravat menday qishloq bolasiga bundan ortiq yana nima kerak o'zimni jannatga tushib qolganday his qildim quvonchim ichimga sig'may ketdi Oradan... yarim soatcha o'tib xonadon a'zolari bilan tanishuv marosimi bo'ldi uy bekasining ismi indiraxon ekan lekin u ismini aytishimni boshdanoq taqiqladi opajon deb chaqirasiz dedi tabassum bilan menga nima farqi bor opajon deymanmi yoki boshqami unga yoqsa bo'ldida da shu paytgacha u uyak, yoq bu yoqni ko'rsatib yurgan ayol asli rus ekan o'zbekchani bizdan kam bilmaskan ismi sonya biroq uni uy egalari sora deb chaqirisharkan mening yuragimga cho'g' solgan ofatijonga esa nigora degan ism qo'yilganiga o'n yetti yil bo'libdi u tanishuv marosimida ko'rinmadi xonasida bir nima bilan shug'ullanayapti deb qo'yishdi eldorjon ismli erka o'g'limiz bor dedi indira opa mening yoshimniyu ismimni qishlog'imni bilib olgandan so'ng u angliyada o'qiydi sizdan bor yo'g'i ikki yoshgina katta boshqa narsalarni vaqt soati bilan bilib olaverasiz ha aytib qo'yay ruxsatimsiz bironta ortiqcha harakat qilmaysiz kelishdikmi Xo'p bo'ladi. dedim men itoatkorlik bilan yashang dedi indira opa shu mahal nigora xonasidan tushib keldi u onasining yonidagi yumshoq kursiga o'tirib oyoqlarini chalishtirdi va maftunkor tabassum bilan menga qaradi yuragim o'ynab ketdi. haligina xuddi shunday tabassumidan entikkandim undan oldin qiz bola ham shunday suluv bo'lishini o'ylab hayratga tushgan edi. ammo uning ko'z qarashi bu qadar o'tkirligi yetti uqlab tushimga ham kirmagan ekan bir qarashning o'zidayoq joningni sug'urib olib qo'ya qoladi dovdirab turganimni payqadi shekilli qiz kulib yubordi ho bola dedi indira opa ham jilmayib agar qizimga shunday tikilaversangiz haydab yuboraman menga endi boshqa gapning keragi yo'q edi yer yorilmadiki kirib ketmadim o'ziyam sholg'omday qizarib bo'zarib boshimni egdi bu ahvolimga qizning zavqi keldi shekilli qiqirlab kulib yubordi men battar o'sal o mahkam aka o'zining borligini bildirib qo'yish uchun tomoq kirdi men o'zim sezmagan holda eshik tomon bir ikki qadam tashladim ochig'i yigit bo'lib bunday noqulay ahvolga tushmagandim qo'yinglar dedi mahkam aka qishloqning soddagina bolasini uyaltiravermanglar menga biroz taskin berdimi to'xtadim xonadan chiqib keta olmasdim ham chunki ixtiyorim allaqachon anavi nigoraning qo'liga o'tib bo'lgandi bugun kechgacha nodirjon xonangizga kirib dam oling dedi indira opa erining gapidan keyin yelkamdan go'yo tog' ag'darildi chaqqon yurib oshxonadan chiqib ketdim Xonimga kirib talay muddat shifga termilib yotdim xayolning ming bir ko'chasiga kirib chiqdim ko'z o'ngimdan nigoraning tabassumi ketmaydi anchagacha o'zimga kela kelolmadim hayajonimni bosay deb kravatdan tushib deraza yoniga bordim va oynadan tashqariga qarab turdim shu mahal negadir qishloqqa ketgan, ko'rimsizia g'arib kbgyuzim ytiqqao'girilib kravatimga qaradim ha bu joy men uchun juda yumshoqlik qilardihali bu kravatda qancha yotishimni o'ylab ochig'i yuragim orqaga tortib ketditoskent bir maza qilib to'yib uxlasam derdim mana endi uyqudan ham zerikdim tezroq xizmatkor ayol kelsa yu menga yumush buyursa ammo undan ha deganda darak bo'la bo'lavermadi tashqariga chiqib keta olmasam. chunki ruxsatsiz xonani tark etishim mumkin emas deb o'ylardim xullas amal taqal bilan kunni kech qildim o'zimcha tashqariga chiqish uchun bahona o'ylay boshlagandim eshik taqillab qoldi so'ng nodirjon degan xizmatkor ayolning ovozi eshitildi xursand bo'lib ketganimdan sakrab turdim yugurib borib eshikni ochdim seni indiraxon chaqiryapti dedi u mayin tovushda mana ularni kiyib tovushdaqarkann shunday deya u o... qo'lidagi jinsi shim bilan yupqagina ko'k futbolkani berdi men darrov kiyimlarni kiyib oshxonaga bordim ammo u yerda indira opa yo'q edi hovli tomonda mashinaning tovushi keldi shu yoqqa yugurdim qarasam xonadon malikasi qop qora chet el mashinasi mersedesligini keyinroq bildim ichida taltayib o'tiribdi mashinaga bu ayolning o'tirishi juda mos tushgan ko'rgan odamning havasi kelardi darvozani ochaymi so'radim yoniga borib u tasdiq ma'nosida bosh silkidi darrov amrini bajo keltirdim mashina ko'chaga chiqqandan keyin darvozani yopdi. indira opa mashina oynasini tushirib yonimga o'tiring dedi indamay ketyapmiz mening bir narsalarni so'ragim keladi yu og'iz ochishga yimanaman. ko'ngliga o'tirmaydigan gap aytib qo'ymay deb cho'chiyman ham yo'l yo'lakay -yol opa menga bir ikki qarab qo'ydi qarashidan payqashimcha men nimadir deyishim kerak koshki shu mahal tilimga tuzukroq gap kela qolsa opaning qarashiga ma'nisiz quruqqina qarash bilan javob berib qo'ya qoldim mashina haydashni bilasizmi so'radi opa nihoyat menga tag'in nigoh tashlab qo'yib yo'q dedim men bosh chaqib. chatoq ekan nichego hali o'rganib ketasiz nigora haydashni biladi yu lekin unga ko'p ko'pam ishonavermayman bechora qizim o'qishiga taksida borib keladi nigora o'qiydimi deb so'rabman o'zim ham sezmagan holda opa kulib qo'ydi da конeчно yuriдicheskiyda birinchi kurs o'z kuchi bilan kirgan dedi faxrlanib men miyamda hisoblashga tushib ketdim agar 17 ga kirgan bo'lsa endi maktabni bitirish kerak qanday qilib o'qishga kirdi ekan opa meni laqillatayotganga o'xshaydi u 17 ga kirmagan Yosh kattaroq ko'rinishidan hecham o'qiydigan qizga o'xshamaydi pul bilan kiritgan aytgancha qizi ham menga tikilib qaradi ku lekin kechki mindamadi. qaytanga meni uyaltirishdi mabodo bizning qishloqda birorta qiz ota onasining oldida begona yigitga shunday qarasa bormi so'yib tashlaydi bularda bemalolgarchilik ekan da hisob kitobdan boshlangan o'y xayollarim o'z öz o'zidan mana shunday chalkashib boshqa tomonga ketdi o'ylarimni indira opaning ovozi bo'ldi Men uning nima deganini anglay olmadim shu bois a dedim xayol qayoqda kesatdi indira shu lahzada kallam ishlab ketdi "Ana anavi mashinaga qarab qolibman deb oldimizda ketayotgan indira opaning hashamdor mashinani ko'rsatdim ko'rdingizmi odamlar 4 kunda bmw ning so'nggi modelini minib yurishibdi harakat qilsa erishadi undan ham zo'riga Lekinchi, go'zallikni yaxshi ko'rarkansiz a bu qaysidir tomondan tuzuk Intilasizda? u shunday deb gapini chala qoldirib men tushunmaydigan tilda qandaydir qo'shiqni xirgoyi qila boshladi biroz xotirjam tortdim va oynadan atrofni tomosha qilib ketaverdim mashina derazalari qoramtir devori o'sha kezlarda nimaligiga mening aqlim yetmaydigan allaqanday narsa bilan qoplangan bino yoniga to'xtadi kiraverishda ko'zim peshtoqdagi uzundan uzun yarmi qizil yarmi yashil rangdagi harflarda yozilgan supermarket saraton degan yozuvga tushdi buning do'konligini aytsam hozir odamlar kulishi mumkin ammo o'sha paytda haqiqatan ham uning do'konligini men bilmasdim ichkariga kirib bezaklari ko'zni qamashtiradigan turli tuman yegulik ichkiliklar va yana allam balolarni ko'rganimdan keyingina xarid uchun tushundim indira opa pulning betiga qaramas ekan ko'ziga yaxshi ko'ringan ko'ngli tusagan narsalarni narxini so'ramay mening qo'limdagi savatga solaverdi vaholanki men ishlagan bozorda bu narsalarni arzonga sotib olsa bo'lardi xullas yarim soat ichida uchta sumkani to'ldirib do'kondan chiqib orqamizga qaytdik ertasi kuni men mayda chuyda ishlar bilan ovora bo'ldim bir ikki marta nigoraga ko'zim tushdi u xonasida o'tirardi zerikmaganini qarang men bo'lsam yorilib o'lardim odam bir joyda hafta o'n kun yashasa ko'zi shu joyga o'rganib qolar ekan ko'rganlarim endi meni hayajonlantirmaydi azaldan shu qasrday hovlida yashab yurganday indamay ketaveraman faqat nigorani ko'rib qolsam yoki ovozini eshitsam hali ham ichimda titroq paydo bo'ladi lekin gaplashishga qo'rqardim mabodo gaplashib qolsam indira opa quvib yuboradi degan xavotirim ham bor gap u beradigan pulda emas albatta quvisa yana ippodromga borib mardikorchilik qilib yuraveraman qaytanga erkin bo'laman xohlasam ishlayman xohlamasam ijara uyda oyog'imni uzatib yotaman eng yomoni quvilsam indira opaning qizi sohibjamol nigorani ko'rib turishdan mahrum bo'laman uni endi ko'rmasdan turolmaydigandayman uning xayoli meni butkul o'ziga bog'lab olgan ajrasam o'lib qoladigandayman bora bora o'zim sezmagan holda uning jamolini ko'rib qanoat hosil qilmaydigan bo'la boshladim boshda zarurat bo'lmasada biron ishni qilaymi qilmayinmi deb atay undan so'rardim uning javobi esa doim bir xil bilmadim oyimlardan so'rang darvoqe kuzatuvlarimdan ayon bo'ldiki bu uydagilar indira opaning amriga bo'ysunarkan eri mahkam aka qo'g'irchoqday gap indira opaning izmidan bir qarach chetga chiqmaydi ertalab ishga darvoqe u institutda dars berar ekan uni dastlab ko'rganimdayoq domla bo'lsa kerak keraku deb o'ylagandim adashmagan ekanman shoshayotgan bo'lsa da choy ichmay opani kutib turadi boshqa masalada masaladaku qo'yaverasiz indiraxon shu ishni Indira qilsak qandoq bo'larkan indiraxon siz nima deysiz ba'zan uning gaplari ensamni qotiradiki dod deb yuborgim kelardi qishlog'imizda erkak kishining xotinini sizlaganini eshitmaganman bunisi ham mayli ammo ham maslahat so'rab borsa chizgan chizig'idan chiqmasa bunisini hazm qilish qiyin bo'larkan to'g'ri qishlog'imizda ham bor bir ikkita xotinning quliga aylanganlar lekin ular ham bunchalik past ketmaydi har qalay ko'p ishlarni o'z ixtiyorlari bilan qiladi shunga qaramay mahkam akaning bir narsasiga qoyil qolardim uyda o'zining alohida ishxonasi bor edi bir ikki marta sora opa o'sha xonani tozalayotganida meni chaqirgan og'irroq stolni surib bergandim ishonasizmi u yerdagi kitoblarni birma bir o'qib chiqish u yoqda tursin sanaguncha tinka madoringiz qurib ketadi mahkam ana shu kitoblar orasida kuniga kamida besh olti soat o'tiradi o'qiydi bir narsalarni yozadi shunchalik berilib ketadiki xonasiga kirganingizni sezmaydi bunday paytda uni hech kim hatto indira opa ham bezovta qilmasdi faqat men boshida bilmasdan kirib qolganman sora opa rosa koyib bergan ikkinchi bunday qilma agar mahkam ishlayotganda uni bezovta qilsang seni kechirishmaydi degan chalg'inim shekilli nigora haqida gapirayotgandim xullas uni asta sekin o'zimga o'rgatib oldim endi yelkasini qisib kulimsirab bilmadim oyimdan so'rang demaydi men bilan chiqishadi kuni kecha gulning tagini yumshatib undan keyin suv quyish kerakmi yoki su suv qo'yib qo'ysa ham bo'laveradimi deb so'radi aslida gullarning parvarishi bilan men shug'ullanmasdim sori opadan ortmaydi bunday ishlar buni nigora ham biladi biroq biroz o'ylanib turdi so'ng men bilan gaplashgisi keldimi siz nima deb o'ylaysiz deb savolimga savol bilan javob berdi gapimiz tuppa tuzuk qovushib ketdi nigoraxon bilan bir soatdan mo'lroq suhbatlashdik shuning uchun bo'lsa kerak mana bugun u meni o'zining xonasiga chaqirib turibdi ichimda shunaqa bir hayajon toshib kelyaptiki ta'riflashga menday sodda qishloq bolasida zabon qani mumkinmi dedim nigoraning eshigini birov eshitmaydigan qilib taqillatib so'ng qiya ocharkanman bemalol dedi nigora yumshoq kursidan turarkan kiravering uning xonasidan xushbo'y hid dimog'imga urildi shundanmi kirishim bilan kayfiyatim ko'tarildi ko'zimga faqat nigora ko'rindi xonasidagi qimmatbaho jihozlar va umrimda endi ko'rib turgan kompyuter degan televizorga o'xshash narsaga e'tibor bermabman ham mana bu yerga o'tiring dedi u ikkita yumshoq kursidan birini ko'rsatib siz bilan gaplashgim keldi zerikib ketdim ko'chaga chiqishga ernyapman menga ham shu lahzada bundan bo'lak hech narsa kerak emasdi umuman bu uyda meni tutib turgan aslida nigora shu bois gapi tugar tugamas ko'rsatgan joyiga yastanib o'tirib oldim va eshikka xavotirlanib qarab opa bilib qolsalar tez kunda toshkentcha lahjada gapirishga ko'nikib qolgandim xafa bo'ladilar da dedim xafa bo'lmaydilar o'zim chaqirdim deyman deya nigora xavotirimni tarqatdi kompyuterda o'yin o'ynashni bilasizmi nima u kompyuter deb yuboribman sodda bo'lmasam nigora qiqirlab kuldi va yonidagi stol ustida turgan televizorga o'xshash matoqni ko'rsatib mana shu kompyuter dedi men gul ham tilimni tiyib turmay unda o'yin o'ynasa bo'ladimi dedim ajablanib bu gapimdan ham nigora huzur qilib kuldi so'ng bo'lmasamchi oddiy narsa ku o'zim o'rgatib qo'yaman deya uzun kipriklarini pirpiratdi yaxshi bo'lardi dedim men faqat bu yerda ko'p o'tirolmayman da darrov o'rganib olasiz lekin hozircha kompyuterni qo'yib turaylik men undan ham rosa zerikkanman yaxshisi qishlog'ingiz haqida gapirib bering men hech ham qishloqda bo'lmaganman to'g'ri to'gribo'sonliqqa ketayotganda ko'p qishloqlarning yonidan o'tganmiz qishloq Kushlağ... deyishim bilan tilim tutildi chunki tuyqusdan qishlog'imiz ko'z oldimga keldi yu uydagilarni sog'inganimni his qildim bizniki kichkinagina sanasangiz yuztacha oila yashaydigan qishloq ko'chalari chang o'ydim chuqur lekin oyoq yalang tuproq changitib yurish mazza yozda odam yayraydi cho'miladigan joylar ko'p shunday debmanu xayol surib ketibman qishlog'imiz o'rtasidan kesib o'tgan ariqni daraxtlarni pasqam uyimizni otamni ukalarimni hey dedi bir mahal nigora qo'li bilan turdi nega o'ylanib qoldingiz yalt etib unga qaradi u shunaqangi go'zal tabassum bilan tikilib turardiki mehrim avvalgidan ikki barobar jo'shib ketdi kechirasiz dedim aybdor odamday qizarib ketgingiz keldimi dedi u mehribonlik bilan yo'g'e o'zim shunchaki o'ylanib qolibman unda bir narsa so'rasam maylimi deya ayyorona jilmaydi u bemalol qizingiz bormi sevgan qizingiz men battar qizardim nigoraga qarashga olmay, kompyuter tomonga yuzlanib yo'q deb javob qildim vaholanki xuddi shu mahal ko'z o'ngimdan sinfimizning a'lochisi qishlog'imizning eng old qizlaridan biri nozima o'tgan uning endi men sizni aka deyman degan so'zlari qulog'im ostida jaranglagan edi biroq men sevamanmi yo'qmi bilmasdim axir u shu gaplari qolaversa yozgan xati bilan menga bo'lgan munosabatini bildirgan lekin shunda ham mening yuragim jiz etmagan edi nega so'radi nigora o'zini ajablanayotgandek ko'rsatib bilmadim dedim yelkamni qisib qishloqlaringda chiroyli qizlar yo'qmi ko'p lekin ularni boshqalar yaxshi ko'radi da nima qildi? mana masalan men ko'chaga aylangani chiqsam yo'q deganda ikkita bola gap otadi ko'zi bilan teshib yuboraman ham ko'p bo'lgan maktabni bitirayotganimda bolalardan olgan xatlarni institutdagilar bilan qo'shsam bitta kitob bo'ladi yonimga ge kelib qo'limni so'raganlari qancha o'shalar masalan boshqa birov menga sevgi izhor qilishganini bilishadi ku shunday ham baribir gapiraverishadi bilasizmi bir marta uchta işte o'rtoq sevgi izhor qilgan o'shanda ularning ustidan qotib kulganman men unday qilolmayman bilaman siz juda uyatchansiz soddasiz beg'ubor sodda mana shunaqa odamlar menga yoqadi uning oxirgi gapi boshqacha ta'sir qildi qandaydir kuch vujudimga enib nigoraning ko'ziga qaradim qizning yuzida tabassum yo'q ko'zida esa boshqacha bir o't o, mene, hodde, dey, korku, xayjan, bor edi u meni xuddi ohangraboday o'ziga tortar yuragimdagi qo'rquv hayajon qayoqqadir g'oyib bo'lgandi men qayerdaligimni bu suluv xo'jayinlarimdan biri ekanini unutgandim shunda esa tanam yuragim izmiga bo'ysunmadi nimadir meni orqaga tortdi oradan biror daqiqalar o'tib men asta sekin o'zimga kela boshladim shu mahal qo'limning ustida bir nima turganini his etdim uning tafti borgan sayin qo'limni Bu shubhasiz oppoq kuydirardinigoraning iyq op etib eshik ochilib qolsa di nigora chaqqon qo'lini tortib oldi men dik etib o'rnimdan turdim bo'sag'ada indira opa turardi uning qoshlari chimirilib qovoqlari uyilgandi yuragim shig' etdi o'ldim endi bu xotin meni sharmanda qilib haydaydi degan o'ydan tizzam qaltirab ketdi ha yigit dedi opa kinoya bilan bu yerda siz nima qilib o'tiribsiz oyi men o'zim chaqirgandim yonimni oldi nigora kravatim ostiga sotkam tushib ketuvdi qo'lim yetmadi kravatni surishga chaqiruvdim nigoraning ovozi qaltirab ketdi bildimki u ham onasidan boshqalar kabi o'lgudek qo'rqar ekan har nima bo'lgandayam yigit kishi qiz bolaning xonasiga kirishi mumkin emas ana kravatni surish kerak bo'lsa sorani chaqir bundan keyin xonangda nodirni ko'rmayin dedi indira opa qiziga qarab so'ng menga yuzlandi da siz ham uqqandirsiz yaxshi yigit dedi ko'zlari bilan teshib yuborgudek bo'lib xop xo'p dedim men chaynalib qani bu yerdan marsh yomon izza bo'ldi. hovliga chiqib u yoq bu yoqqa borib kelaman hech o'zimni bosolmayman indira opa ko'zimga juda xunuk ko'rinib ketdi ilon undan behroq edi bundan ko'ra ipodromda mashinalarning orqasidan yugurib yurganim yaxshi edi chunki birov nega yuguryapsan orqangga qayt senga pishirib qo'yibdimi demaydi degan taqdirdayam to'pig'imgacha kelmaydi u yerda nigora yo'q hamma bir biriga qo'pol gapiradi shunga o'rganishgan shusiz birovga gap uqtirib bo'lmaydiyam o'zi meni nega olib qoldi men yalinib yolvormagandimku agar nigorani ko'rmaganimda boshimdan tilla sochganida ham rozi bo'lmasdim bu yalmog'izning xizmatini qilishga buning ustiga qizining xonasiga men o'zim kirganim yo'q ku itni haydaganday haydaydi xayolimdan shu fikrlar o'tayotgan lahzalarda men o'zimni juda osmon tutayotganimni bilmasdim holbuki nima bo'lgan taqdirda ham aybdorligimni his qilmasdim agar nigora bilan yana ozgina o'tirganimda nima bo'lardi hamma narsa kunday oydinlashgandi ku Nodirbek chaqirib qoldi indira ichkaridan men ovoz kelgan tomonga o'krayib qaradim keyin oyog'imni zo'rg'a sudrab uning yoniga bordim bugun uyga mehmon aytib qo'yganman sora opang bilan birga bozorga chiqib kelasanlar tez kiyimlaringni almashtir indira opa go'yo hech narsa bo'lmaganday buyruq berardi hatto yuzida quvonch ham borday bu meni ajablantirdi yoshlikdan bir odatim bor birov bilan gapim sal kelishmay qolsa qaytib yuziga qaragim kelmaydi opaning o'zini tutishidan jahlim qo'zidi boplab urishdimmi endi tezda buyrug'imni bajar deyayotganday ammo hech narsa deyolmadim boshimni qimirlatib ma'qulladim xolos indira opa bilan supermarketda savdo qilganimda uning qo'li ochiqligiga tushunmagandim sora opa ham undan qolishmas ekan bozordagi sarxil mevalarning narxini surishtirmay ikki kilo uch kilo torting deb aytaverarkan menga nima o'yladim oxiri pulim ketmayotgan bo'lsa bilganini qilmaydimi bozorlab kelishimizga uzog'i bilan ikki soatcha vaqt ketdi narsalarni olib ketayotib oshxonada nigoraga duch kelib qoldim uning yuzida ham xafalik alomati ko'rinmadi jilmayib ko'zini qisib qo'ydi shu bilan ko'nglimdagi g'ubor tumanday tarqab kayfiyatim ko'tarildi avjim kelib suluvga bir nima demoqchi edim ana va anakondadan qo'rqdim va xayolimga nahotki shu ilondan ham farishta tug'ilsa degan o'y keldi. Nigora oshxonadan tez yurib chiqib ketdi ko'nglim xuftonga aylandi yu lekin u to'g'ri qildi hozir indira opa qizini ko'rganimda uni ilonga o'xshatgim kelmasdi kirib qolsa yana bir nimalar deb ikkalamizniyam chaqadi tayyorgarlik zo'r bo'ldi mehmonxonadagi stol ustiga yozilgan dasturxonning kaftday joyi ochiq qolmadi hisob qazi qarta deysizmi koca koladan tortib turli xil spirtli ichimliklar deysizmi sho'rdanau bodom deysizmi hammasi taxt bularni ko'rib mehmon kattaroq idorada ishlasa kerak deb o'yladim o'yim noto'g'ri chiqdi quyosh botib atrofga qorong'ulik etagini yozgan mahali bir biridan yupun kalta ochiq sochiq kiyingan semiz oriq uzun past olti nafar ayol kirib keldi indira opa o'zgacha tavozi bilan kutib oldi faqat mahkam akay xonasidan chiqmadi hech kim uni bezovta ham qilmadi mehmonlar bilan birga indira opaning yonidan nigora ham joy oldi u ham garchi o'zining uyida esa da yasan tusan qilib olibdi yana deng kalta yubka bilan qizil futbolka kiyib olgan kindigi ko'rinib turibdi g'ashim keldinajo niochig'i bu ninklardan farqi yo'q ekan qadahlarini to'ldirib aroq ichishadi og'izlarini to'ldirib ovqat chaynashadi xoxolab kulishadi gaplarni ku aytishga tilim bormaydi dastlab eshitganimda qizarib bo'zarib ketdim keyin keyin davradagi kayfiyat ta'sir qildimi ko'nikib qoldim shu bois hech uyalmasdan sori opa suzib bergan taomlarni ularning yoniga dedi oppoq yelkasidan kiyimni ko'tarib turish uchun g'altak ipiday keladigan ip o'tkazib olgan ko'kragining yarmi ochiq qop qora sochlari yelkasiga tushib turgan o'ttizlar atrofidagi juvon menga qarab bunday ketvorgan yigitni qayerdan topa qoldingiz indira opa topamiz da iljayib javob qildi indira opa mengayam shunaqasidan bitta topib bering buning bo'y bastini ayollarning nigohi menga qadaldi yuzim lovullab yonib ketdi uyalganimdan tez chiqib ketmoqchi edim biroq yaxshi yigit to'xtang dedi haligi juvon siz bilan yaxshilab tanishib olaylik davrada kulgi ko'tarildi men esa tamom bo'ldim najot istab avval indiropaga, keyin nigoraga qaradim ammo ular jilmayishib mehmonning gapini quvvatlaganday turishardi yigitchani qo'rqitib yubording gul dedi davradagilardan biri qara bechora sholg'omday qizarib ketdi o'zimning jonim dedi o'sha gul deganlari qizarganida yanayam chiroyli bo'lib ketarkan mening yaqin bormasligimga ko'zi yetdi chog'i o'rnidan turib yonimga keldi va bilagimdan siqib ushlab indira opaga yuzlanib ismlari nima bu shahzodaning dedi o'zidan so'rang gulyaxon javob qildi indira opa unda o'zimiz tanishib olamiz qani bu yoqqa yuring deb u o'zi o'tirgan stolga yetakladi oyog'imga tegirmon toshi bog'lab qo'yilganday edi hech qadam bosolmayman go'yo tush ko'rayotgandaymangulxoning yonida o'tirgan ayol dik etib o'rnidan turib to'rdan joy oldi va menga stolni bo'shatdi o'tirishim bilan gulyaxon katta piyolani to'ldirib aroq quydi da qo'limga tutqazdi qani ismingizni aytib mana shu piyolani bitta oq qilib bering dedi men deya dovdiradim haligi oshxonada tarelkalar bor edi ey turadi tarelkalar hozir kerak yo'q qani oling ammo men icholmadim Колумдаки пьологи термульгенчу утраверта. Индиропе, деда Шундагуляхон, Бронна Мадин, Больмаса, Шундай Шакер, Една, Потеряю, пожалуйста, хотя бы раз, для меня. Гуль, уменький чудеям кирак. Мы с ним скоро полетим, так что его не заставляй. indira opaning gapiga tushunmadim lekin ichimda tarafimni olayapti deb suyundim ammo gulya meni qo'yib yubormadi мне всё равно куда будете летать он сегодня мой давай iching bo'lmasa uyalib qolasiz ana shu lahzada ko'zim nigoraga tushdi u o'krayib qarab turar edi ilojini topsa meni quchgan juvonni yumdalab tashlaguday shundan so'ng zora shu padar la'natini ichib shu bilan qutulsam degan o'yda bir ko'tarishda piyoladagi aroqni ichib maladets yubordi yubordigulya va yuzimdan o'pib qo'ydi shunisi yetmay turgandi odamni shunchalik kalaka qiladimi shartta o'rnimdan turdim gulya qo'limga yopishdi işte. еще ni все dedi u endi raqsga tushamiz uni davradagi ayollar qo'llab gulya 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 deb qichqirishga kış tushdi. biz hali bu bilan tailandga ke borishimiz kerak qo'yvor ishini qilsin dedi indira opa bu gapni nazarimda mendan boshqa hech kim eshitmadi tomoshaga sabri chidamagan nigora o'rnidan turdi da tashqariga chiqib ketdi mening esa boshim aylanib ko'zim tina boshladi boshladixayoim chirmovqa o'xshab yopishib olgan gulyaning har qalay menga shunday tuyulayotgandi qiliqlardan achchiqlanib meni rashk qilib chiqib ketgan nigorada edi hoziroq uning ko'nglini ko'tarishim va mehmonlarning yoniga boshqa kirmasligimni aytishim zarurdek tuyulaverdi shu bois garchi oyoqlarim <laughs> chalishayotgan <laughs> bo'lsa da guliyaning bo'ynimga chirmashgan qo'llarini olib tashlashga urindim yelimni bir amallab ko'chirish mumkindir lekin bu juvonning yopishqoq qo'llarini ajratishning imkoni bo'lmadi och qoringa ichilgan bir piyola aroq ham yordam bermadi dimog'imga urilayotgan xushbo'y atir hidi kayfimni ko'tardi chamamda qulog'imga ayollarning qahqahasi moyday yoqar ko'ksimga tiralib turgan yumshoq tovushdan esa aqlimni yo'qotar darajaga kelgan edi go'lya dedi bir mahal indira opa juvonning qo'lidan tutib bu yigitcha geçe... bor yo'g'i xizmatkor pas ketma jonim meni chaqmoq urganday bo'ldi zumda kayfim tarqadi chirmovuqni bir siltab changaldan chiqib ketdim va indira opaga yuzlandim ammo aytmoqchi bo'lgan gaplarim ichimda qolib ketdi chunki eshikdan kirib kelgan nigora tez sori opaning yoniga borarkansiz menga qarab oshxonaga kirganimda yuzim lov lov yonardi miyam tinimsiz g'uvullar ko'zimga hech narsa ko'rinmasdi eng yomoni nigoraning oldida o'zimni gunohkor sezayotgandim oshxonada sori opa yo'q demak nigora atayi yolg'on gapirib meni chiqarib yuborgan aqliga qoyil qoldim qiz bola bo'la turib meni noqulay vaziyatda qoldirmadi ha u nafaqat go'zal maftunkor balki nihoyatda aqlli ham nigora haqidagi o'ylarim nihoyasiga yetmay oshxonaga o'zi kirib keldi qalaysiz raqqos sizning chiroyli yigitligingizni mendan boshqalar ham ilg'adi ya anavi ikkita tarelkani oling darrov ichkariga kiring sizni kutib qolishdi faqat tez bo'ling dedi u va chiqib ketdi ochig'i hech baloni tushunmadim bu suluv qiz ichkaridagilardan meni rashk qilmaganmidi atay bu yoqqa chaqirmaganmidi qizning amriga bo'ysunib stol ustidagi bo'sh likopchalardan to'rttasini oldimda tag'in g'ala g'ovur mehmonxonaga bosh suqdim va yana gulyaxonning changaliga tushdim indira opa dedi u qo'limdan ushlab yonidagi bo'sh stulga ekan. он хоть кто мне очень понравился сейчас таких трудно найти shuning uchun o'zimning jonim opam menga sovg'a qila qoling uning gapidan keyin davrada sho'x kulgi ko'tarildi ruschaning r harfini ham tushunmaydigan menday chalasavod bu gaplarni qanday anglasin shu bois anoyiligimni sezdirmaslik uchun boshimni egib oldim biroq qonim qaynay boshladi men nima buyummidimki to'g'ri kelgan odamga sovg'a gapida davom etdi kulgidan biroz noqulay ahvolga tushgan juvon shunaqangi ayollarni xushlamaydigan yigitlarni uvajayu честно честно слово давайте dedi to'rda o'tirgan sariq sochli juvon sig'raym что нибудь kim yutsa paрен o'shaniki rozimisiz indira opa uning bu gapi jinimni qo'zib yubordi sakrab o'rnimdan turib sayroq ayolga o'krayib qarab meni qimorga tikayapsizmi dedim gapim davradagilarga kulgili tuyuldi chog'i ular kayfi oshgan nashavandilarday kulaverib buralib qolishdi o oh, yo'q yo'q Haddlaringdan oshib ketdilaring я сама еле его нашла поэтому давайте boshqa narsa haqida gaplashaylik yaxshisi bir ikkita erkaklardan taklif qilsam bo'lar bo'larkan shunda zerikmasdilaring dedi indira unga qarab so'ng menga yuzlandi da ikkinchi ovqatni olib kelinglar dedi yigitlik g'ururim toptalib ayollar orasida qo'lma qo'l bo'lib ketishimga oz qolganidan g'azabim toshib shaxtam yurib chiqib ketdim ovqatni o'zingiz olib kirarkansiz dedim sora opaga indira opa shunaqa dedi sora opa norozi qiyofada bir qarab qo'ydi da kosalarga ovqat sola boshladi men to'g'ri borib muzlatgichni ochdim va bir shisha aroq oldim da piyolani to'ldirib quydim nima qilayapsan yovqarash qildi sora mardlik uchun deya piyoladagi aroqni bir ko'tarishda yutib yubordim va lab lunjimni yengimga artib tog'oradagi kotletdan bir donasini olib og'zimga soldim jinni bo'lma dedi sori opa boshini sarak sarak qilib gap eshitan men unga javob bermay ishtaha işte bilan og'zimdagi luqmani chaynay boshladim sori opa ovqatni o'zi suzdi o'zi mehmonlarga olib kirdi ora sira o'krayib qarab qo'yganini aytmasa menga deyarli e'tibor bermadi negadir kayfim bu safar uncha oshmadi lekin ishtaham karnay xuddi stol ustidagi mehmonlardan ortgan salatlarni kotletlaru kolbasalarni birov tortib oladigandek shoshib pishib og'zimga tiqardim bu paytda ayollarning gap so'zlarini suv suvkarishlarini ham unutdim hisob. oradan 10 daqiqa o'tdimi yoki ziyodroqmi bilmayman bir payt ikki yuzi olmadek qizargan indira opa kelib qoldi uni ko'rishim bilan bo'shashib o'tirgan esam o'rnimdan turdim bu anakonda yana zahrini sochsa kerak deb o'yladim sora dedi u xizmatchi ayolga biz nodirjon bilan gaplashib olishimiz kerak tamom hoziroq pattamni tutadi o'tdi sora opa chiqqach kobraning ko'zlari menga kulib boqdi va sekin yonimga keldi so'ng mutlaqo kutilmaganda bo'ynimdan ikkala qo'lini o'tkazib yuzimdan o'pib qo'ydi da malades deb hiringladi sinovdan zo'r o'tdingiz endi meni podvodis qilib qo'ymaysiz ishonchim komil но no, guli sizni yaxshi ko'rib qoldi ana balki uning o'rischa o'zbekcha aralash gaplarni chala chulpa -chundim. lekin xursand meni qandaydir edi lekin dardimni bu safar ham ichimga yutdim sassiz sadosiz muteday turishim indira opaga yoqdi meni achomlab o'pdi da chiqib ketdi meni boshqa bezovta qilishmagach xonamga kirib yotdim lekin ha deganda ko'zim ilinavermadi u boshimdan, bu yonboshimga ag'darilaman qaniydi gulya bilan indira opaning o'rniga meni nigora quchoqlab o'pganida edi deb o'ylayman o'zimcha huzurlanib jilmayman. xayolan nigoraning o'pichidan lazzatlanib hamma narsadan voz kechib yuborguday hayajonga tushaman bir mahal to'lqinlanib o'rnimdan sapchib turdim da kiyimlarimni kiyib xonadan chiqdim oshxonaga bordim sori opa o'tiribdi nimanidir kovshab xalitdan uxlab qolmagin dedi u yalinchoq ovozda bir o'zim qiynalaman dasturxonni yig'ishtirishga rosti unga ichim achidi bir o'zining bo'ynida qancha ish bor hammasini saranjom sarishta qilish kerak joniga to'zim bersin bu ayolning har tugul mehmonlarning bazmi uzoqqa cho'zilmadi qiqirlashib xohlasib bir birini suyab mehmonxonadan chiqishdi anavi yigitning guli qayerda? Hech qursa, Bu Gulixonning ovozi edi darrov o'zimni panaga oldim indiraopa rus tilida alla nimalar dedi shu bilan yengiltak juvonning uni o'chdi dasturxonni yig'ishtirishning o'ziga 2 soatdan mo'lroq vaqt ketdi Sora opa ikkalamizning qo'limiz qo'limizga tekkani yo'q oyog'imni sudragancha xonamga borib yechinishga ham xolim kelmay kravatga cho'zildim bilmadim qay mahal boshimni yelkamni keyin qo'limni birov silagandek bo'ldi qulog'imga issiq nafas urilganini ham sezdim tush ko'rayapman shekilli deb o'yladim silayotgan qo'l harakati asta sekin tezlashib oyoqlarimda ham burga bo'ldi uyg'onib lekin ko'zimni ochishga qo'rqdim terisini kiyimlarim birma bir, -bir tanamni boshladi shundan so'ng xavotirlanib o'girildim va mutlaqo kutilmaganda qaynoq jin olib qochuvchi labga labim tutash keldi qilib qo'ygan ishimni g'isht qolibdan ko'chganidan keyingina anglab yetdim umrimda hali bunday ishga qo'l urmagandim dovdirab qoldim qo'ynimda ko'zlarini yumib pishillab nafas olayotgan nigoraga hadiksirab qaradim sochlarini siladimda meni kechiring bilmasdan jinnivoy dedi gapimni bo'lib o'zim keldim ku pichirlab aytilgan bu gapda ehtiros shunchalik singishib ketgandiki moyday erib ketdim odatdagidan ancha kech uyg'ondim Kanyake... shokolad zakuska qilgandim guliyaning qiriqlari battar qo'zg'atib Kelaverdim. degan gap quloqimdan ketmayotgandi shu gapni eshitgim kelib joyimdan turgim kelmasdi ammo indira opa esimga tushib birdan sergak tortdim apil tapil kiyinib yuvinib tashqariga otildim hovliqqanim bekor ketdi sori opaning gapiga qaraganda malika saharlab qayergadir ketibdi mashinasini minib eshitib irjaydim yana biroz uxlamaganimdan afsuslandim bunday paytda mahkam aka ham uyda bo'lmas darsga ketardi nigorani ko'rgim keldi sori opa tayyorlagan nonushtaga ham qaramay ikkinchi qavatga ko'tarildim xayolimdan xonasiga kiramanu pari paykarning ko'rpasini sekin tortaman burnini barmog'im bilan chimdeyman u uyg'onib ketadi so'ng sizmidingiz deb jilmayib ko'zini ochadi keyin meni ohista quchoqlaydi degan o'ylar kechdi na kechasi qilib qo'ygan ishim va na buning oqibati xayolimga keladi uning o'zim keldim ku jinnivoy degan bir og'iz gapi dalda bo'lib xavf xatarni unutgandi nozaninning xonasiga kirdim oyo uchida yurib kravati yoniga bordim o'ylaganimday ko'rpasini biroz tortdim oppoq badani ko'rinib yuragim bo'g'zimga tiqildi avval uning qoshi chimirildi keyin ko'rpaning ichidan bir qo'lini chiqarib pashshani quvmoqchi bo'lganday sermadi aftidan pashsha ayyorlik qilib tutqich bermay juftakni rostladi parivash esa yana bir maromda nafas ola boshladi ammo xira pashsha tag'in hunarini davom ettirdi shunda go'zal jahl bilan ko'zini ochishga majbur bo'ldi dedi nigora aftini bujmaytirib sizmidingiz nima kerak nega kirdingiz bu yerga chiqib keting men haykaldek qotib qoldim bir zum xayollarim boshimdan to'zg'ib garangsib qoldim tuni bilan qo'ynimda to'lg'ongan bu jonon nega buncha o'zgarib qoldi yoki men tush ko'rdimmi hammasi tushimda bo'ldimi unda nega bu yerda serrayib turibman endi bu qizning betiga qanday qarayman yana onasiga aytib bersa ya haliyam qaqayib turibsizmi oyimlarni chaqiraymi dedi erinchoqlik bilan ko'zini ochib menga tikilgan qiz men har qancha dovdirab hayajonlanib turgan bo'lsam da qizning xonasini tark etishga majbur edim shunday ham qildim endi tungi voqealar tush ekaniga ishonchim komil edi biroq ko'ngilning bir chekkasida allanima borday shu sabab xonamga kravatimni bir qur nazardan o'tkazishga qaror qildim yostig'imdan xushbo'y atir hidi kelar ustida uch dona uzun soch tolasi chuvalashib yotardi kim kirgandi bu yerga o'ylay boshladim nigorami yoki anavi gulya indirani chalg'itib men uxlaganimdan keyin qaytib kelib ikki soatdan ziyod vaqt o'tuvdi ku ungacha u qayerda edi unday bo'lsa nega men uni ko'rmadim yo indira opaning o'zi bo'lishi mumkin emas darrov nigora Ni men uning ovozini eshitdimku shivirlashlari haliyam qulog'im ostida jaranglab turibdi ku nega unda u hozir meni haydab chiqardi shuncha ish bo'lgandan so'ng yig'lamaydimi qovqlari shishib ketmaydimi meni tashlab ketmaysiza deb yalinib yolvormaydimi miyamda o'ralashib charx urib aylanayotgan savollarning hech biriga javob topolmasdim tushga yaqin indira opa qaytib keldi qovog'idan qor yog'adi abzoyini payqab ko'ziga ko'rinmaslik uchun uzoqroq yurdim lekin tuyaqushga o'xshab tumshug'imni qumga tiqqanim bilan ish bitmadi uning o'zi yoniga chaqirib qoldi yotoqxonasiga shungacha indira opa biror marta meni yotog'iga chaqirmagandi. ichimdan zil ketdi nigora sotganga o'xshaydi degan fikr o'tdi Adashmagan miyamdanekanman nigora u bilan yonma yon ikki kishilik o'rindiqda o'tirardi qani mana bu yoqqa o'tiringchi erkak dedi Intiropa biroz kinoya hamdag'al ovozda kursini ko'rsatib siz bilan bir gaplashib qo'yaylik qizarib bo'zarib u ko'rsatgan joyga cho'kdi qishloqda maktabga borgan bo'lsangiz kerak a deya gap boshladi ayol va qo'lidagi bir parcha qog'ozni ko'rsatdi mana uni o'qishni bilarsiz yoki o'zim o'qib beraymi ha shunday qilganim ma'qul tuman prokurori nomiga ariza men egamnazarova nigora ariza yozishimdan maqsad shuki tolipov nodir ismli yigit bugun ya'ni yigirma sakkizinchi iyul kuni meni aldab nomusimga tegdi toptadi bir umrga sharmanda qildi oilam qo'ni qo'shnilar oldida boshimni ko'tara olmay qoldim erta bir kun turmushga chiqsam qay ahvolga tushishimni o'ylab hozirdan qo'rqib ketyapman o'zimni o'ldirish payida yuribman agar sizlar bu jinoyatchini tezda ushlab qamamasangiz men sharmandalikka chidolmay o'zimni bir narsa qilib qo'yaman indira opa qog'ozda yozilganlarni o'qib bo'lgach menga o'kraydi oyog'imgacha titrab ketdim buni kobra sezdi albatta zo'rlaganga qancha berishini bilasizmi erak dedi yana kinoya bilan men gungu kar edim surda tilida bo'lsa ham baribir hech vaqoni tushunmasdim bezragancha qarab turaverdim menga qara dedi u va o'ziga yarishmagan chaqqonlik bilan o'rindan sapchib turib yonimga keldi agar bu ish bilan qamaladigan bo'lsang turmada o'tirganlar sening o'zingni xotin qilib tashlashadi Buni ham eshitmagan bo'lsang kerak mendan sado chiqmadi o'lib bo'lib qoldingmi deya baqirib anakonda qo'limdan ushlab siltay boshladi shundan keyingina men o'zimga keldim va vajohatidan it qo'rqadigan indira opaga tikilib meni kechiring deya oldim xolos voy mana buning gapini qara dedi u qiziga meni kechiring emish qanaqa qilib kechiraman kechirsam nigoraning nomusi tiklanib qoladimi a tiklanib qoladimi xuddi shu mahal nigora o'xshatib oh tortdiki ichim to'kilib tushay dedi uylanaman dedim boshimni egib o'zi unga uylanish niyatim bor iye baqirib yubordi nigora sapchib turib uylanaman mengaya o'lib qolaman hozir chidolmayman qayoqdagi xizmatkor menga uylanarmish u bu gaplarni shunaqangi sho'x ovozda aytdiki hech kim bu qizni nomusidan ayrilib qayg'u girdobiga tushgan deb o'ylamasdi menga uylanadigan odam bilasizmi qanaqa bo'lishi kerak dedi u yonimga kelib enkaygancha burnini burnimga tekizgudek bo'lib menga mana shu xonani to'ldira oladigan darajada puli bor odam uylanadi yaxshi yigit nigora o'zingni bos dedi ovoziga zo'r berib indira opa nigora boshini ko'tarib indira opaga norozi qiyofada qarab qo'ydi balki nodirning shuncha pul topishga qurbi yetar deya darrov yumshadi indira opa qizining norozi nigohiga e'tibor ham top, top dedim men o'sha paytda rangimda rang qolmagan bo'lsa kerak to'g'ri da bir uy pulni qayerdan topaman topolganimda bu yerlarda yurarmidim birovning qo'liga qarab men yo'lini ko'rsataman siz olib kelasiz undan keyin ajabmas manavi huriliqoni nikohingizga olsangiz iljaydi indiroba. o'zi bu qizni yaxshi ko'rasizmi ha deya boshimni qimirlatib nigoriga bir qarab oldim va uning ensasi qotayotganiga guvoh bo'ldim unda kelishdik sizga вызов bor chet eldan men bugun borib vizangizniyam gaplashib keldim xo'sh ertaga tayyor bo'ladi indiniga qanot qoqib chet elga uchib ketasiz borasizda bir samolyot pulni olib ortingizga qaytasiz undan keyin to'y nigoraxon quchog'ingizda qalay men hangumang edim boraman bir samolyot pulni olaman ortimga qaytaman to'y buncha oson agar shunaqa bo'lsa hoziroq uchib ketsam bo'lmasmikn indira opaning gplari jiddiyday kulayotgandek edi xo'sh nima deysiz rozimisiz yoki qamalib ketaverasizmi men bu taklifni nigora sizni yoqtirib qolgani uchungina aytyapman bo'lmasa hozir melisaxonada boshqa ilojim yo'q edi roziligimdan ko'proq nigora quvondi quvonmasinmi tunda o'zi xohlab qo'ynimga kirgan bo'lsa yu keyin bir dunyo mol mulkning egasiga aylansa shubhasiz men olib keladigan pulning 99 to'qqiz foiziga indira opa ega chiqadi sodda bo'lsam ham bunisiga aqlim yetadi Har qalay, godak emasman-ku. Nigora qo'limdan tortib, o'rnimdan turg'azdi va onasining ko'z oldida uyalmay netmay bo'ynimga osilib labimdan o'pishga tushib ketdi Men yerga kirib ketayozdim va qizni o'zimdan nari itardim indira opa kuldi nigoraxonning o'ziyam ancha sho'x qizlardan da lekin sho'xligi o'ziga yarashadi dedi bu gap qizni ruhlantirib yubordi shekilli tag'in yaqinlasha boshladi nima bo'lgan taqdirda ham uning istagini bajarishga yuzim chidamasdi shuning uchun tashqariga chiqib ketdim xonamga kirib biroz o'zimni bosib olib bo'lib o'tgan gap so'zlarni xayolimda tiklab o'zimcha tahlil qila boshladim va nigora meni sevar ekan degan xulosaga keldim eh pishmagan kalla axir o'shanda ular osongina bo'ynimga qancha narsani ilib qo'yayotganlari kunday ayon edi ku keyingi kunlarim xushchaqchaq o'tdi hech kim menga hech qanday ish buyurmadi nigora doim yonimda nihoyatda yumshoq menga mehribon xuddi xotinimdek muomala qilar iloji boricha zeriktirmaslikka urinardi men esa moyday erib lazzat og'ushiga butun borlig'im bilan kirib ketibman ketibmanu vaqt o'tganini sezmabman bir kuni indira opa qandaydir idoraga olib bordi u yerda savol javob bo'ldi tailandga nega boryapsiz necha kun bo'lasiz qaysi tillarni bilasiz kim sizni kutib oladi do'tingizning ketganiga ko'p bo'ldimi indira opa avvaldan bu savollarga meni tayyorlab qo'ygandi shu bois tutilmay javob beraverdim yaxshi dedi meni so'roqqa tutgan kostyum shimli oq ah, ko'ylak ustidan bo'yinbog' taqqan qirq yoshlar chamasidagi kishi qo'limni siqib safaringiz bexatar bo'lsin indira opaning quvonchi chek chegarasiz mashinaga yetib kelgunimizcha bo'ynimga osilib besh olti marta o'pib qo'ydi keyin mahkam bag'riga bosib yelkamga qoqdi da rulga o'tirib mashinani yurg'azdi pul juda ko'p bo'lsa kerak deb o'yladim aks holda opa menga bunchalik yaltoqlanmasdi mayli ko'p bo'lgani yaxshi mashinadan tushirayotganimda ozginasini amal taqal qilaman birozdan keyin bu xayolimdan o'zimning kulgim qistadi men shuncha pulni olib kelaman mashinaga ortaman u hech kim bilmaydimi mening chet elga borib kelishimdan boshqa maqsad ko'zlanayotgandirov agar pul bo'lgan taqdirda ham bizniki emas men oxirgi paytlarda ko'p eshitayotgan dollar bo'lsa kerak aytishlaricha ozgina dollarga ham ko'p narsa sotib olsa bo'larkan shunday o'ylar girdobida uyga yetib kelganimizni ham sezmabman o'sha kundan boshlab menga e'tibor kuchaydi bir ikki marta nigora bilan konsertga ham tushdik ha odamlar dam olishni menga o'xshaganlar bo'lsa uyquni dam olish deb yurgan ekanda shunday kunlarning birida kutilmaganda indira opa bilan nigoraning sirli gaplarini eshitib qoldim ular nigoraning xonasida o'tirgandi kechikib kelib qoldim shekilli suhbatning o'rtasidan boshlab eshitdim kutilganicha bo'lmadi nolidi indira opa bor yo'g'i yettitaga sotdim yaxshi ku e'tiroz bildirdi nigora oldingisini to'rttaga sotdim degandingiz uning yoshi ancha katta edi da keyin tez pullab yuborgandik sen ham bor yo'g'i to'rtmi uchmi oqshomni o'tkazgandik xarajat kam bo'luvdi buning yeb ichganlarini o'zing ko'rding mayli boriga shukur opa o'qishimni haliyam to'g'irlamadik ku aytdim ku unisidan xavotir olma deb oldingi safar bir kun ham o'qimagan eding lekin sessiyangni to'liq yopib berdim bitta dum qolib ketgan shuni deb athisleniyaga tushib o'tiribman yana bir ikki hafta sabr qilsang hammasi zo'r bo'ladi opa undan keyin anavi deya chuqur uh tortdi nigora yana ko'nglim ayniyapti obbo nima balo yoningdan o'tib ketsa ham bo'lib qolaveradimi yana xarajatmi sen bo'lsang yaxshi sotilibdi deysan mana shularni hisoblab chiqsang bilasanmi qancha pul ketyapti odam ehtiyotkor bo'ladi da yo'li bor ku bilmasam harakati ja ko'p bo'p ketyapti da ham yoqib qolganga o'xshaydi mayli bunisi oxirgisi yana takrorlanadigan bo'lsa o'zingning bo'yningga qo'yaman shu yerda sirli gaplar tugadi ular boshqa mavzuga o'tishdi mening esa butkul boshim qotdi indira opa nimani qanaqa qilib sotgan yeb ichishlari degani nimasi biror hayvonni aytayaptimi? lekin nigora nega 3-4 kechani o'tkazadi sessiya отчислениa to'g'risi bunaqa gaplarni endi eshitib turganim uchunmi hech baloga tushunmadim Lekin nigoraning ko'ngil aynishi meni battar o'yga cho'mdirdi birorta yomonroq narsa yeb qo'ydimi unda katta xarajat qilishga hojat yo'q bir ikkita dori ichsa qoladi ku buning uchun indira opa uni koyishi juda g'alati ha aytgancha nigora indira opani oyi demadi ya har doim oyi deb chaqirardiku buym qiziq eshikdan sekin uzoqlashib xonamga bordim krovatimda shiftga tikilgancha yotib tag'in ularning gaplarini mulohaza qildim nuqul bir narsani o'ylab yotaverish zeriktirdi eshitganlarim shunchaki gapday tuyulib shu ko'yi uxlab qolibman oradan ikki kun o'tib indira opa qo'limga samolyot chiptasini tutqazdi yuzimdan o'pib qo'ydi va bugun oqshom uchishimni aytdi men safarga tayyorgarlik ko'rmadim hisob kiyim yeguliklarni sori opa sumkamga joylab qo'ydi o'zim nigora bilan ovora bo'ldim u bilan ancha muncha sho'xliklarni xotiraga mixlab qo'yganimizdan so'ng jodim malikasi bo'ynimdan quchib men sizni sog'inaman tezroq keling dedi o'zimni urushga ketayotgandek nigorani esa erini kuzatayotgan ayoldek tasavvur qildim mahkam quchoqlab sochlardan uzoq hidladim shahar o'rtasidan kesib yer osti yo'lidan o'tganimizdan so'ng indira opa mashinani yo'l chetidagi chiroyli kiyingan bir qo'lida qop qora diplomat ko'targan kishi yonida to'xtatdi va uni ham mindirib oldi men orqa o'rindiqda o'tirardim begona odam indira opaning yonidan joy oldi ular o'pishib ko'rishdiet on dedi begona kishi ortiga o'girilib menga qo'lini uzatar ekan тот самый mashinasiga gaz berdi indira opa meня зовут valeriy dedi begona men uning nima deganini tushundim ismimni aytdim valeri ham kuldi va mening anglashim u yoqda tursin tilim ham burolmaydigan so'zlar bilan indira opaga gapirdi opa xoholab yubordi men bo'lsa bo'zrayib o'tiraverdim xuddi gung soqovlardek. nodirjon dedi birozdan keyin indira opa yo'ldan ko'zini uzmay valeriy sizga hamrohlik qiladi uning gapidan chiqmang o'zingizcha bir narsalar qilaman deb yurmang uqdingizmi ha dedim men bosh irg'ab shundan so'ng ular rus tilida gaplashib ketishdi boshda quloq soldim biror nimani anglashga urindim ammo urinishim besamar ketdi keyin xayol surib ketdim agar samolyotda chet elga uchishimni yana pul olib kelishimni otam eshitganida bormi osmonga sakrardi qo'ni qo'shnilarga mana hammang shu paytgacha meni laqma deb ustimdan kulib keldilaring lekin birortangning bolang shu laqmaning ulicha bo'lmadi ku deb maqtanardi o'ylagan o'ylarimdan ko'nglim ko'tarilib o'zimdan o'zim xursand bo'lib ketdim quvonishga arziydigan ish bo'lyapti da o'ziyam hademay men ham boylar qatoriga qo'shilib qolsam ajabmas mashina aeroportga yetib to'xtadi indira opa samolyotgacha kuzatib qo'ysa kerak deb o'ylagandim biroq u ulovdan tushmadiyam ortiga o'girilib meni o'ziga tortib o'pib qo'ydi da omad yor bo'lsin dedi xolos Beşinci trek. indirapauning yonidagi o'rindiqda ozg oralgan bir narsaga nrga'tusditanmda hech vaqo yo'q edi g'alati bo'lib ketdim negadir bundan ikki kun avval opa bilan nigoraning qandaydir savdo soti haqida gaplashgani xayolimga keldi Meni savdoga qo'ygan bo'lmasin tag'in degan o'y yashin tezligida xayolimga keldi valeriy qo'limdan ushlab aeroport tomonga yetaklaganda bu xavotir meni tark etdi aeroportga birinchi marotaba kirayotganim bois meni jihozlaru zalning kengligi salobati bosdi andak hayajonlandim ammo bu hayajon tezda o'tib ketdi. uchta joyda tekshiruvdan o'tkazishgach samolyotga chiqdik men deraza yonidagi o'rindiqqa o'tirdim osmonga ko'tarilganda tepadan yerni tomosha qilmoqchi edim samolyotning ichi salon ekan. avval menga ancha muncha qiziq tuyuldi quloqni qomatga keltirib gurillagan ovoz chiqarib samolyot joyidan siljiy boshlaguncha salonni tomosha qildim ochig'i jihozlaru yumshoq o'rindiqlarni ko'rib shularni odam bolasi yasaganiga aqling bovar qilmaydi masalan mana mendayam savatday bo'lmasa da qalay bundayroq kalla bor ikkita ko'zu ikkita quloq ham ishlab turibdi boshqalarda yeyman ichaman oyog'im bilan yuraman qo'lim ham qarab turmaydi to'rt mucham sog' lekin samolyotning o'zi uyoqda tursin uning o'rindig'idagi qoplagichlar nimadan qanday to'qilganini bilmayman ammo buni biladiganlar ozmunchami? hatto shularchalik ham bo'lolmaganman a bunday o'ylab qarasam qo'limdan hech vaqo kelmas ekan to'g'ri ketmon chopishni ekin ekishni qoyillatmasam ham uddalayman ammo hozir ayni chog'da ko'rib turganlarim oldida bu yumushlar hech narsaga arzimaydi nazarimda dunyoda hamma aqlli aqlliat menin kallam ishlamaydiganday men dumaloq oynaga yopishdim işte. tepadan turib yerni tomosha qilishning gashti bo'lakcha ekan xuddi men yerdan bir necha barobar katta qurilmada uchib ketayotgandayman binolar daryolar ko'kalamzorlar asta sekin maydalashib xaritadagi chiziqlarga o'xshab qolayotir lekin tomosha ko'pga cho'zilmadi samolyot bulutlarni yorib u'chib ularning tepasiga chiqib oldi tagimizda yakkam dukkam balandpast qor yoki paxta uyumiga o'xshash oppoq bulutlar suzib yuribdi menimcha antarktida shunday bo'lsa kerak geografiya o'qituvchimiz tushuntirganda men xuddi shunday tasavvur qilgan edim boshida bulutlarni maroq bilan tomosha qilayotgandim keyin zerikdim yonimga qaradim valeriyning ko'zi yumuq uxlayapti men ham uxlamoqchi bo'ldim lekin ulgurmadim kichkina aravachasini sudrab xizmatchi qiz khiz kelib qoldi buni qarangki uning syuardessaligini o'sha paytda bilmabman qachonlardir ular haqida eshitgan edim ammo kallamga kelmagan valeriy o'zini uxlaganga solib o'tirgan ekan darrov ko'zini ochdi qizga rus tilida allanimalar dedi iljayib so'ng u olib kelgan yeguliklarni oldimizdagi o'rindiqning orqa tomoniga o'rnatilgan stolchani ochib ustiga qo'ydi men ham uning harakatini takrorladim faqat pivo olmadim pivo roshi ve нет нет надо пить deya valeriy bir shisha pivani stolcham ustiga qo'ydi ovqatdan oldin shishadagi sabil qolgurni ichish kerak ekan Valeriyning gaplariga tushunmadim tushunmadimu imo ishoralaridan buni Aldamabdi. Kayfiyatim Valeriy bilan gaplashgim keldi hatto. ammo biror gapimni uqtirolmadim oxiri qo'l siltadim va o'rindiqqa boshimni qo'ygancha uxlab qolibman tushimda osmono'par binolar ustida xuddi samolyotday uchib yurganmishman meni hech kim ko'rmasmish biroq men hammani ko'rib turarmishman hammayoq qorong'i ketma ket elektr simlariga duch kelib qolarkanman shunda tok urmasin deb yashin tezlikda yuqorilab ketarmishman bir mahal yuragim o'ynay boshladi juda yuqorilab ketdim shekilli deb o'ylab qo'rqa pastga qaradim darhaqiqat yerdan ancha olislab ketibman pastda qorong'ulik biror narsa aniq ko'rinmaydi yerga qaytish kerak deb o'yladim va sho'ng'iy boshladim yurak o'ynog'i kuchaygandan kuchaydi xuddi shu paytda to'banlik sari toshday uchib tushardim shu tezlikda qulasam parchim bo'lishim aniq cho'chib uyg'onib ketdim atrofimga olazarak qaradim valeriy sarosimalanib uyg'onganimni ko'rib kuldi va belidan o'tkazilgan kamarni ko'rsatdi da bir nimalar dedi va samolyot qo'nishga hozirlik ko'rayotganiga ishora qildi darrov uning aytganini bajardim o'rtada yuradigan qizlar kamarlarimizni bir sidra ko'zdan kechirib chiqishdi samolyot ko'tarilayotganida qanday boshni aylantirgan quloqni qomatga keltirgan bo'lsa qo'nayotganda ham xuddi shunday bo'ldi undan tushib tekshir tekshirlardan keyin aeroportdan tashqariga chiqdik valeriy taksi ushladi toshkentni birinchi bor ko'rganimda hayron qolgandim hozir Tayland deb atalgan joyni men nomini ham bilmaydigan shaharning imoratlari yo ularning peshtoqidagi allambalo yozuvlar bitilgan tevaragida mayda chiroqlar yonib o'ralgan plakatlarni ko'chadagi ming xil mashinalarni ko'rib og'zim ochilib qoldi odam deganingiz chumoliday Go'yo yer yoilganu yorug'idan odam qaynab chiqyapti bularning bari bu shaharga qanday sig'adi hayron qolasan kishi yo'l chetidagi turli tuman daraxtlar gullar maysalar ko'zni qamashtiradi hayratim uzoqqa cho'zilmadi shaharga ko'zim biroz o'rgangandan so'ng bir soatdan mo'lroq yurgandik pul haqida o'ylay boshladim indira opa u bir samolyot pulni olib orqanga qaytasan degandi lekin mashinada shuncha vaqtdan beri shahar aylanib yuribmiz-ku, puldan darak yo'q umuman pul deganlarga ishonchim so'nib boryapti bu ishonchsizlik indiraxonning mashinasidan tushayotganimda o'rindiq ustidagi qog'ozga o'rogliq narsani ko'rganimda boshlangandi yanayam aniqrog'i indira opa bilan nigoraning gaplarini eshitganimda ko'nglimda bir umidsizlik paydo bo'lgan edi ikki soatch yurganimizdan so'ng mashina o'zimizning jin ko'chalarga o'xshash tor o'nqir cho'nqir kirdi endi chamamda shahar ortda qolgan biz allaqanday gadoy topmas binolari yarim vayrona ko'chalari qing'ir qiyshiq bir joyda borayotgan edik ikki uch joyda soqollari o'sib ketgan aft angori bir ahvoldagi kimsalar nazarimda ular piyanistalar bo'lsa kerak yerga qapishib sekin yurayotgan taksining kapotiga osilib ko'rishdi haydovchi derazadan boshini chiqarib o'zining tilida de, allanimalar deb baqirdi darvoqe bu yerda men ko'rgan odamlarning bari qisiq ko'zli edi to'g'ri shahar ichidan o'tib borayotganimizda bir ikkita sariq sochlilarga ham ko'zim tushgandi Lekin ular juda judaozchilik edi mashina ikki bor chap tomonga burilgandan so'ng ko'rimsizgina bir imorat yonida to'xtadi jimko'chaga burilganimizdayoq tezlashgan yuragimning urishi battar avj oldi qo'rquv ustun kelib mashinadan tushmayoq to'rt tarafga alanglab qaradim prie dedi valeriy kulib dавай qult etib yutindim so'ng eshikni sekin ochib oyog'imni xuddi tikanning ustiga qo'yayotganday ehtiyotkorlik bilan yerga qo'ydim dа shvелис qo'limdan tortdi valeriy shundan so'nggina noiloj mashinadan tushdim so'ng hamrohimdan qayerga kelib qoldik deb so'radim shu paytgacha biron og'iz ham o'zbekcha gapirmagan bachchag'arning bolasi gapimni -um tushundi buni uning bosh barmog'ini yuqoriga okay. qilib se bудет окей" degan gapidan bildim mashinadan tushib biroz yurdik so'ng yo'lning chap tarafiga o'tib ko'rinishi hiyla tuzukroq ikki qavatli binoning yonida to'xtadik valeriy menga erjayib qarab qo'ydi da zinalardan yengil ko'tarilib qop qora temir eshikning tugmachasini bosdidi uning hayajonlanayotgani sezilib turardi demakki biz hazilakam joyiga kelmadik yo'qsa mening yo'l boshlovchim bunchalik hayajonlanmasdi deb o'yladim ikki uch daqiqadan so'ng eshik ochilib bo'yi naq ikki metr keladigan kallasi xumday sochlari jayraning sixiga o'xshash tikraygan ko'zlari qisiq badqovoq yana shu holiga iyagining tagida bir tutamgina soqoli ham bor peshonasining naq uchta joyi tirtiq ugri obdan siylagan shekilli yuzi shudgor bo'lib ketgan bir odam nusxa maxluq chiqib keldi uni ko'rib rangim oqardi valeriyga qaradim uningda da aft angori menikidan qolishmasdi meniku tushunsa bo'ladi tushimda ham ko'rmagan joyga kelib qolganman valeriy adashmasam bu yerga ilgariyam kamida uch to'rt marta kelgan manavi timsoq basharani avval ham ko'rgan shunday bo'lgach uning yuzi nega bo'zday oqaradi valeriy bilan tashqari nimalar to'g'risida men mutlaqo tushunmaydigan tilda gaplasha boshlashdi shunisi kammidi o'yladim men o'zi valeriyning gapiga tushunmay peshonam tirishib anqovga o'xshab yuruvdim g'ag'u degan yana bir balo boshlandi qiziq valeriy bu tilni qayerdan o'rgangan ekan o'gangankntasqari yomon gapirmadi shekilli hamrohimning yuziga qon yugurib erjaydi tashqari bir nimalar deb ortiga burildi valeriy uning orqasidan ergashdi degan ishorani qildi ichkariga qadam qo'yishim bilan etim jimirlab ketdi biz kirgan yo'lakning havosi bo'g' edi ustiga ustak zax qorong'u. shiftda osilib turgan tovuqning tuxumiday keladigan qizil chiroqning xira nuri yo'lakni yorita olmas. qaytanga vahimali tus berardi pul menimcha shu yerda bo'lsa kerak deb o'yladim bular ku shunchalik sir saqlar ekan men qanday qilib bemalol olib keta olaman e xudo o'zing madad ber o'yimni o'ylab tugatmasimdan chap tomonda eshik ko'rindi tasqari qo'lidagi uzun kalitni eshikning teshigiga tiqib sharaqlatib ochdi so'ng he yo'q beyo'q mening qo'limdan ushlab ichkariga tortqiladi kamiga valeriya ham yelkamdan itardi jon ponim chiqib ketdi va yordam beringlar kim bor yordam bering deb baqirib yubordim biroq mening ovozim bu zimistondan tashqariga chiqmagani aniq edi ichkariga kirishim bilan ortimdan eshik qanday ochilgan bo'lsa xuddi shunday sharaqlab yopildi ochinglar ochinglar ochiarqo'yvoa deb yana bulan, bursa, bir ikki marta baqirdim ammo dodimni eshitadigan biror jon yo'qyo'lakdan asta sekin uzoqlashib ketayotgan oyoq tovushi eshitildi xolos. Noiloj damim o'chib xonaning ichiga ko'z yugurtirdim bu yer ham yo'lakdagi kabi zax va qorong'u edi farqi o'ng tomonda devor tubida kravat turar uning ustiga choyshab yopib qo'yilgandi qayerga kelib qoldim Ey xudo endi nima qilaman dedim o'zimga o'zim pichirlab nega bu yerga olib kelishdi nima qilishmoqchi meni ko'zimdan tirqirab yosh chiqib ketdi yosh boladay o'ksinib hiqillab yig'lashga tushdim taxminan yarim soatlar o'zimga o'zim gapirib gözüm ko'zimdagi yoshni tez tez kaftim bilan artib eshik yonida turdim so'ng qo'rqa pisa kravatning yoniga bordim da sekin o'tirdim miyamga jo'yali fikr kelmaydi yuragimning gupillab urayotganidan battar qo'rqaman shu ahvoldayam deng ko'nglimni ko'tarmoqchi bo'lib yaxshi narsalar to'g'risida o'ylashga urinibman lekin shuniyam eplay olmadim battar alamim oshdi hamma narsani vaqt davolaydi deb bejiz aytishmagan ekan asta sekin ko'zim qorong'ilikka o'rgandi so'ng bo'lib o'tgan voqealarni birma bir eslashga ham qurbim yetdi men uchun mutlaqo kutilmagan chet el safari indira opa bilan nigoraning xufyona suhbati malikaning mashinasida qoldirilgan qog'ozga o'roglik narsa o'la laqma dedim past ovozda manglayimga bir mushtlab aldashayotganini ko'rib bilib turuvding ku nimadan umidvor bo'lding anavi nigoraning noz karashmalaridanmi ey ahmoq o'zimni kechirishim qiyin bo'ldi bir necha marta devorni mushladim oxirgisida alam kuchlilik qildi shekilli qattiq musht turganimdan qo'limning suyagi zirillab ketib shunaqangi qattiq ogriq turdi yubordim og'riq bosilguncha aftim bujmayib qo'limni quchoqlab o'tirdim biroq endi boshimni toshga urganim bilan tomog'imni yirtib baqirganim bilan birov kelib senga nima bo'ldi deb hol so'ramasligiga aqlim yetdi va krovatga cho'zilib yotib oldim bilmadim oradan qancha vaqt o'tdi bir payt eshikning qulfi sharaqladi o'rnimdan sakrab turganimni sezmay qoldim umid ilinjimni ko'zimga joylab eshikka termuldim ko'z ochib yumguncha umidim qo'rquvga aylandi birin ketin kirib kelgan uchta barzangi va bitta jikkakkina odamni ko'rib ortimga tisarildim ayniqsa ular kirishlari bilan eshikning qarsillab yopilganini ko'rib o'zimni qassobning oyoqlari ostidagi qo'chqordek his etdim shu mahal kutilmaganda shiftda yana bitta chiroq yondi va men qamalgan xona ichi butunlay yorishib ketdi ketdig aft angoriga tuzukroq qarash imkoni tug'ildi ularning bari kuydirilgan kalladay irjayib turgan esa da yuzlaridagi sovuq zahillik kishining etini qahraton izg'irinday junjuktirib yuborardi uchta barzangining kiyimi ham anavi masqaranikiga o'xshardi biroq bular oq sariqdan kelgan ko'zlari sochlari ukinikiday boshlarida bir xil oppoq kepka kepkaning soyaboni ustda oltita nuqta pakana ko'zoynakli odamning ustida ko'k xalat boshida do'xtirlar kiyadigan qalpog'i bor bo'yniga nafas olishni eshitib ko'ruvchi asbobni osib olgan xalatining ko'krak cho'ntagi ustida olti nuqta tushirilgan salom dedi ko'zoynak menga boshdan oyoq qarab chiqqandan so'ng o'zbekchalab uning og'zidan shu birgina so'zni eshitib yuragim gursillab urib ketdi xuddi o'zimning birodarimni qarindoshimni akamni ko'rganday uni quchoqlab oldimda mahkam bag'rimga bosdim va akajon akajon bor ekansiz ku deb yig'lab yubordim nima bo'ldi nima bo'ldi dedi u o'zbekchada buzuq talaffuz bilan aka meni bu yerdan olib chiqib keting dedim yuziga mutelarcha termulib sez chqao'rtoq chaqasiz Nima problem akajon uning oyog'iga tiz cho'kdi. iltimos sizdan bir umr qulingiz bo'lay meni bu yerdan tezroq olib keting qamaganlar yuragimni yorishdi bu gapim ko'zoynakka boshqacha baş ta'sir qildi chamamda qoshlari bilinar bilinmas chimirildi da yonidagi barzangilarga yuzlandi Ularga bir necha soniya tikilib turganidan so'ng chiyildoq ovozda qaysidir tilda shunaqangi baqirdiki bechoralarning ko'zlari olayib ketdi shundan so'ng ko'zoynak men tomonga yuzlanib jilmayish bilan nihoyatda mayin ovozda yuring men bilan dedi ichimda chiroq yonganday bo'ldi ko'zimga ko'zoynak mehribon kishimday ko'rinib ketdi axir o'zbekcha gapirdi tarafimni olib ana bu go'rsuxtalarni boshqa tilda bo'lsayam urishdi mana endi zimistondan olib chiqayapti biz yo'lak adog'iga qarab yurdik biroq oxiriga yetmasdan o'ng tarafda zina bor ekan shu zinadan pastga tushdik ko'nglimga yana shubha oraladi bu ham menga yaxshi gapirib aldagan bo'lsa chi biroq darrov bu xayolni miyamdan quvdim chunki pastki qavat charog'on devorlari yevropacha uslubda ta'mirlangan ekan oyoq ostidagi kafeliga qarab bemalol soch tarsangiz ham bo'laveradi lekin nima maqsadda meni bu yerga olib tushuna olmadim darvoqe bu qavatda odam ko'p ekan hammasi oppoq xalatda o'xshagan qalpoqda va xalatlarning ko'krak cho'ntagi ustida nuqta bor ular yo'lakda shoshib yurishar eshiklari oynavand xonalarga kirib chiqishardi o'zlari bilan ovoradek tuyuldi avvaliga kasalxonaga kelib qoldim deb o'yladim qiziq ularning menga tegishli bo'lgan pulga qanday aloqasi bor darvoqe men yana indira opa aytgan pullar haqida o'ylay boshladim kasalxonada pul nima qilsin bemorlar yotadi bu yerda do'xtirlar ularni davolaydi boringki ozroq pul ham bo'lishi mumkin lekin ko'p emas unda valeriy nega meni bu yerga boshlab keldi tag'in anavi tasqaraga yordamlashib zav xonaga qamadiu indira opaning ko'ziga cho'p tiqib pulning hammasini o'marib juftakni rostlab qolgan bo'lsa chi aniq shunday qilgan bekorga tasqara bilan hiringlashmadi tashqarida kelishgan. pulni mening o'rnimga Valeriy oladi keyin ikkalasi arralaydi demak men ortiqchaman meni oradan chiqarib tashlash kerak To'xta. valeriy meni samolyotdan tushganimizdayoq adashtirib ketishi va bu yerga bir o'zi kelishi mumkin edi ku aytgancha uning o'zi qayoqqa g'oyib bo'ldi uf bari jonga tegdi bularni esimdan chiqarishim hech kimga ishonmasligim uyga omon eson borib olishim kerak kim biladi manavi oldimda qoziqqa o'xshab pildirib ketayotgan ko'zoynakning niyati nima ni biz hali yo'lakda kelayotganimizda ikkita oq xalatli aravachasini surib o'tdi aravachada kimdir yotar uning ustiga oppoq yopib qo'yilgan edi yotgan odamning qo'li chiqib turardi qo'lning qoraligidan garchi umrimda da uning bildim bildimbechoraning kasali og'ir ekanda jon taslim qilibdi deya o'yladim yo'lak bo'ylab yurib ikki marta chapga so'ng o'ngga burildik lekin ko'zoynakli yumronqoziq to'xtay demasdi e'tibor qilsam qadami tezlashayotganday negadir yuragim g'ashlandi bu g'ashlik kuchaydi orqa oldimga qarab oldim nihoyat yo'l boshlovchi eni ikki metrlar chamasi keladigan qop qora derazali ikki tabaqali eshik yonida to'xtadi va menga o'girilib shu yerga keramez dedi iljayib men indamadim ko'zoynak eshikni ochmadi eshik o'zi ochildi bu meni hayratlantirdi ichkari yop yorug' xona bir necha alohida xonachalarga bo'linib oqqa bo'yalgan oyna bilan o'ralgan bu bu yoqdagilar yoqdagilar tomondagilarga ko'rinmaydi tomonda o'tirganlarga men digan lahjada alla gapirayapti ko'zoynakli meni kiraverishdagi kursiga o'tkazib qo'yib o'zi o'sha xonachalardan biriga kirib ketdi bir necha soniyadan keyin o'ziga o'xshagan kiyimdagi kishi bilan yetaklashib chiqdi va mening yonimga keldi ko'ylakni yeching dedi ko'zaynak irjayib nega dedim men hayron bo'lib soppa sog'man-ku. shuni tekshiramiz men istar istamay egnimdagilarni birma bir yechdim ko'zoynak sherigi bilan birga bo'ynidagi matohining bir uchini qulog'iga tiqib ikkinchi tomondagi temirchasini ko'kragim ustida obdon yurgizdi ba'zi ba'zida ular ko'z urishtirib olar bir narsalar deb valdirashardi ko'krak qafasimning tekshirilmagan joyi qolmagach ular mamnun jilmayishib qadlarini rostlashdi sariq bo'lganmisiz so'radi o'sha o'sha muloyimlik bilan ko'zoynak yo'q okey dedi u bosh barmog'ini yuqoriga qilib va sherigiga qarab yana o'sha yot tilda sherigi esa eshik tepasidagi soatni ko'rsatib bir balolar deb javradi ko'zoynak boshini qimirlatib uning gapini tasdiqladi va menga yuzlanib siz shu yerga o'tiradi biz tez kelamiz dedi mayli dedim rozi bo'lib ularning oyoq izlari sovib ulgurmay kichik oyna bilan o'ralgan xonalardan oldinma ketin oppoq xalat kiyganlar chiqib kelishdi va menga qayrilib ham qaramay xaligilarning ortlaridan ravona bo'lishdi. Men yolg'iz qoldim bir muddat joyimda qimirlamay o'tirdim keyin zerikdimmi o'rnimdan turib eshik tomonga o'g'rincha qarab olib ohista qadam bosib oynali bo'linmalar tomon bordim men ko'rgan manzara dahshat edi uni ko'rguncha ko'zim oqib tushsa mingdan ming rozi edi qo'rqa pissa xonacha eshigini ochdimu qotib qoldim o'rtadagi uzunasiga ikki eniga bir metrcha keladigan stol ustida ko'krak qafasiyu qorni ochib tashlangan ko'zi olayga murda yotardi oyoq qo'lim qaltiradi yuragim tez ura boshladi etim uvishdi baqiray deymanu ovozim chiqmaydi bir mahal gurs etgancha tizzalab o'tirib qoldim o'takam yorilayozdi sakrab o'rnimdan turib qochmoqchi bo'lib keyingi xonaning ham eshigini ochib yuboribman bunisida ko'rganim undan da dahshat edi odamning kesib olingan qo'l oyoqlari boshi osib qo'yilgan stol ustida ichaklar chuvalashib yotibdi men adoy tamom bo'ldi bir yilcha burun oyog'i singan ho'kizchamizni qassoponiga olib borgandik o'shanda qassob molni tashqarida so'yib terisini shilib go'shtini kushxonaga olib kirib mana shunday chavaqlagandi hozir shu ko'z oldimga keldi eshikni qanday yopdim bilmayman asta ortimga tisarila boshladim miyam juda tez ishga tushib ketdi lahzada anavi ko'zoynak va uning sherigi meni tekshiruvdan o'tkazgani xayolimdan o'tdi qishlog'imizda abror ismli bir yigit bor o'zimizning shaharda o'qiydi hali yosh bo'lsayam tepakal o'sha bir gapni aytib bergan eski bir shaharda bitta ko'cha bor ekan mabodo yosh bola adashib bu ko'chadan o'tib qolsa o'sha yerning odamlari uni ushlab olib uylariga olib kirarkanlar da yerto'lasiga qamab shirin taomlar bilan boqisharkan so'ng o'zlarining qanaqangidir marosimida semirgan bolani cho'miltirib un solingan supra ustiga o'tqazarkan da atrofini qo'llarida bigiz ushlab o'rab olisharkan ulardan biri kel o'zim senga shokolad beraman deb bolani yoniga chaqirarkan qo'rqqanidan dag' dag' qaltiragan sho'rlik bola sekin o'zini chaqirgan odamga yaqinlasharkan va kutilmaganda etiga sanchilgan bigizdan chinqirib qochmoqchi bo'larkan u boshqa bittasining yoniga borib qolarkan bu safargi begiz naq uning suyagigacha yetib borarkan xonanibo bechoraning nolasi bilan birga qonqo'rlarning hayqirig'iakan abror qolganini ham aytgan edi lekin men uni birovga gapirib berish u yoqda tursin hatto o'ylashga ham qo'rqaman oradan ma'lum muddat o'tib ularni militsionerlar navbatdagi marosimlarini nishonlayotganlarida qo'lga olishibdi biroq hammasini emas ba'zilari chet elga qochib ketibdi abrorning so'zlariga qaraganda ular boshqa davlatda hozir ham shu ish bilan shug'ullanisharkan chunki qon ichmasa odamning qoniga qorilgan non yemasa xuddi nashavandlarday jinni bo'lib qolishar ekan orqaga tisarilayotganimda ana shu voqea xayolimga keldi yu odamxo'rlarga yem bo'lish navbati menga kelganini sezib tirik murdaga aylandim ko'z oldimni tuman qoplagandek hech narsa ko'rinmay qoldi xayolimda odamxo'rlar qo'lida qo'yday so'yilayotganga o'xshardim bu aytishga oson lekin o'sha paytda jonim bo'g'zimga kelib talvasaga tushgan qassobning qo'lida pichoqni ko'rgan jonivordek tipirchilar edi. abrorning hikoyasini eslaganim va bir necha soniya avval ko'rganlarim meni shu qo'yga solgan edi ana shunday vaziyatda tuyqusidan miyamga qochish kerak degan o'y keldi va men orqa oldimga qaramay o'zimni eshikka qo'rqqanga qo'sha ko'rinar deb bejiz aytishmagan ekan yo'lakda yugurib ketyapman-u, xuddi birov orqamdan quvayotganday jonim boricha chopishga urinaman tepaga chiqiladigan zinaga yetib kelib uchta zinani bir qadamlab sakragancha yuqorilay boshladim tepaga chiqishim bilan ro'paramdan valeriy ikkimizga eshikni ochgan tasqariga duch keldim ana shu payt shiftda qizil chiroqlar yonib vayvaylagan sirena chalindi qo'rquvdan oyoqlarim qaltiray boshladi birinchi bor ko'rganimdayoq tovonimgacha muzlab ketgan tasqariga gavdam bilan chunonam urildimki u orqasiga otilib ketdi meni ushlab qolmoqchi bo'lganlarga chap berib qochdim bir mahal eshikka qarsillab urilib chalqancha quladi ammo shu ondayoq sakrab oyoqqa turdim chunki har daqiqada hayot mamotim hal bo'lishi tayin edi hayajondan hoviqayotgan esam da eshik zulfinini tortib ochishni epladi axlatga ko'milib ko'chada yugurib ketyapman odamlarning baqir chaqiri qulog'imga chalindi biroq va ovoz kelgan tomonga qaradim ham jonim boricha yugurib ketaverdim. baxtim bor ekan yo'limni birov to'sib chiqmadi. Ortimdan quvlab kelayotganlardan ancha uzoqlab ketdim va odam gavjum mashinalar tirband yo'lga yetdim ammo yugurishdan to'xtaganim yo'q yo'l yo'lakay ey xudo o'zing kuch quvvat ber deyman ichimda bilmadim qayerlarga kelib qoldim bir mahal sillam qurib to'xtashga majbur bo'ldim oyoqlarim tarashaday qotgan o'pkam shishib ketgan entikib zo'rg'a nafas olyapman anavi tasqara bilan eshikka urilganim esimga tushdi yelkalarim zirqirab og'riydi to'xtab tizzalarimga qo'limni tirab hansirab nafas olarkanman ortimga alanglab qarab qo'ydim ortimdan qo'yayotgan odam ham ko'rinmagach xotirjam tortdim charchaganda odamning tanasi ekan so'ng o'limdan tortdimqattiq o'limdanqyno'larkan xuddi ikkala oyog'imga tegirmon toshi bog'lab qo'yilganday yurish azob bu bir menga va bir xudoga ayon ko'zlarimdan tirqirab yosh oqadi ustiga ustak borar joyim ham yo'q binolar ko'chalar odamlar hammasi begona g'amim ikki hissa oshib tevarakka jovdirab qarayman haligilar qidirib kelib qolish ehtimoli ham yurakka g'ulg'ula soladi bunday qaltis vaziyatda odam o'zini tutishi qiyin ekan men o'zimni o'ldirgim keldi atrofga qarab qulayroq joy qidiraman Qani endi topila qolsa. Hamma yoqda chumoliday odam izg'iydi yarim soatcha oyog'imni sudrab yurib antiqa umrimda ko'rmagan daraxtlar yam yashil maysalar turli anvoyi gullarga to'la boqqa ro'para keldim ammo hech ham ko'rganimdan bahri dilim ochilmadi oyog'imni sudrab bosib boqqa kirdim da bo'sh o'rindiq topib o'tirdim tanam yayradi ruhim tuyuldi shundan keyin ko'nglimda qandaydir yorug'lik paydo bo'ldi egilgan boshimni ko'tarib atrofga razm soldim bog'da ham odam ko'p edi ular beparvo saranglab, ehtimol dam olib yurishardi sevishgan yigit qizlarning qo'l ushlashib yurishlarini ko'rib havasim keldi men o'zimning ahvolimdan xijolat tortdim shu bois ularni chetdan turib kuzatishdan o'zimni tiyib ko'zimni yerga tikib o'tiraverdim bir mahal kimdir engashib oyog'im ostiga pul tashlab ketdi boshimni ko'tarib qaradim taxminan men tengi oppoq yuzli kipriklari uzun qaddi qomati kelishgan oq ko'ylagi o'ziga nihoyatda yarashgan ko'zlari shahlo bir qiz jilmayib qarab turibdi o'ziyam yer yorilmadi men kirib ketmadim nazarimda u meni tilanchi deb o'ylagan darrov pulni olib qizning qo'liga tutqazdim ammo qiz pulni qaytib olishni istamay bir nimalar degancha boshini sarak sarak qildi kerakmas dedim men qizarib tilanchi emasman qiz gapimni tushunmadi albatta biroq o'zining tilida alla nimalar dedi o'lay agar bitta so'ziga tushungan bo'lsam hatto uning gapirganiga ham ishonmadi chunki lablari qimirlar nimanidir talaffuz qilganday bo'lardi yu menga shivirlagan tovush eshitilardi xolos baribir bir birimizni tushunmaymiz yaxshisi meni uyaltirma ketaver deb unga yo'lni ko'rsatib barmoqlarim bilan yurayotgan ishorani qildim har tugul qiz nima demoqchi bo'lganimni angladi va menga ko'zlari g'amga to'lib biroz qarab turdi da ortiga burilib keta boshladi orta bu yerda o'tirmay deya o'yladim men ko'ngli yegan ichi achigan odam shu qizga o'xshab ozgina pul berishi mumkin lekin xudo ko'rsatmasin bularning politsiyasi ko'rib qolsa o'g'ri po'g'ri deb oborib qamab qo'yadi undan keyin dodimni kimga aytaman yaxshisi ketganim ma'qul endi o'rnimdan qo'zg'algan edim haligi qiz qaytib keldi da qo'limdan ushladi men uning bu qilig'iga tushunmadim va qoshimni kerib nima deysan deb ishora qildim u bo'lsa kamon kamon deb meni bog' tashqarisiga yetakladi shu payt xayolimdan bu anavi odamxo'rlarning sherigi bo'lsa kerak degan o'y o'tdi yu silkib qo'limni tortib oldim chuchvarani xom sanabsanlar borib ayt o'sha akachalaringga endi ular mening qoramni ham ko'rmaydi tushundingmi deb baqirib berdim koshki qiz gapimni anglagan bo'lsa u kiprik qoqmay ko'zlarini menga tikib turaverdiufdedim u yoq -kan bu yoqqa qarab qaqai g'alchasan bu gapim javobsiz qolmadi qiz astoydil kuyinib bir nimalar dedi so'ng qo'limdan ushlab yana ko'cha tomonga tortqiladi bu bilan shubhamni battar kuchaytirib yubordi onangni emgur shaykalaringning yoniga obormoqchimisan undan ko'ra bu yoqqa yur gaplashamiz dedim men uni bog'ning o'rtarog'iga tortib qiziq u indamay menga ergashdi hatto kulib qo'ydi nigora xayolimga keldi bu qizdan u chiroyli bo'lsa chiroyli ediki ammo kam emasdi men laqma chiroyga oshiq bo'lib mana ne tushib ana neko'ar trek menimcha bu qiz ham avval o'zining go'zalligini ko'z ko'z qilib iljayib quchog'ini ochadi keyin katta kichik ishlar boshlanib ketadi va men ahmoq osongina qopqonga tushaman yo'q bu safar hiyla o'tmaydi ko'r ham hassasini bir marotaba yo'qotadi ku endi bu qizni shunday o'ynatayinki onasidan tug'ilganiga pushaymon bo'lsin xayolga alahsib ancha ichkarilab ketganimizni sezmabman hatto oyoqlarimning toliqqani yelkamning og'rig'ini ham unutibman bir mahal ro'paramizdan ikkita politsiyachi chiqib qolsa deng yuragim shuv etib hayajon bosdi lekin buni sezdirmaslik uchun yurishimni o'zgartirmadim ammo baloning o'qiga girifdor <laughs> bo'lgurlar baribir sezishibdi yaqinlashganimizda novchasi qisiq ko'zlarini battar qisib allambalo deya qo'lini havoda silkitgancha to'xta deya ishora qildi obbo buyog'i chatoq bo'ldi shu padaringga la'nat qiz qayoqdan ham paydo bo'ldi deya o'yladim lekin xayolimni bir joyga yig'ib ulgurmay qiz oldinga o'tib politsiyachilarga nimadir dedi tartib posbonlari qizga qarab iljayishdi og'izlarini g'alati qimirlatib, nimadir so'rashdi shundan keyin qiz shunaqangi sayrab ketdiki uning nima deyayotganini tushunmasamda, da og'ziga termulib turaverdim bir mahal qarasam politsiyachilar ham anqayib tikilib qolishgan qizning tovushi tingach novcha politsiyachi menga qo'lini uzatib qo'limni siqib qo'ydi da indamay nari ketdi voy aferist xayolimdan o'tdi bularni osongina aldab yuborib keyin meni qassoblarning qo'liga topshirmoqchimisan bilib qo'y og'zingdan chiqayotgan bu tovushing menga kor qilmaydi birinchidan men tilingni tushunmayman tushungan taqdirimda ham endi lahmalik qilmayman Qaytanga o'zingni sarson qilib bir joyga tashlab ketaman so'ng yurasan dodingni xudoga aytib o'zimga ko'proq ishonayotganimdan ruhim tetiklandi lekin bu qizni qanday qilib chuv tushirishni bilmasdim muz tushiray desam har qadamda odam aldashning esa iloji yo'q boshim qotdi to'xtab alanglay boshladim qiz menga bir muddat tikilib turdi so'ng qo'limdan tortqilab daraxtlar qalin tomonni ko'rsatdi tushundim demak o'sha odamxo'rlar shu yoqda bizning bog'dan chiqmaganimizni ko'rib boshqa yo'l bilan bu yerga kelishgan qiz ularni ko'rib endi meni shu yoqqa yetaklayapti men borsamu sheriklari boshimga qop kiygizishsa xo'sh yana nimalarni xohlaysiz oyim qiz tavba bularga mening go'shtimni kim shirin deb aytgan ekan mol pol qo'y po'y qurib ketdimi odam go'shtini yeyishsa qayerlarga kelib qoldim o'zi qutulib ketishning iloji bormikin bormayman tushundingmi umuman bu yerdan tuyog'ingni shiqillat bilib qo'y hozir anavi deb qiz ishora qilgan tomonga qo'l siltadim gumashtalaringni bu, bu yerdan olib ketmasang hammangni politsiyaga tutib beraman odam o'ldirish go'shtini burdalash qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yadi senlarga qiz basharamga tikilib qotib turaverdi birorta tuki ham o'zgarmadi demak u qo'rqmadi gaplarimni tushunmagan bo'lsa ham yuzimdan jahlim chiqqanini ham payqamadi chamamda qovog'imni uyib turgan bo'lsam achchiqlanayotganimni sezishi kerak ku yoki bular jahli chiqqanda iljayarmikan nima xohlaysan turma bu yerda bezrayib dedim atayin ovozimni bir ikki parda ko'tarib u qilt etgani yo'q bu g'alchani nima qilsam deb yon atrofimga qaradim ko'zim bexosdan suv to'la hovuzga tushdi yaxshi dedim ichimda biryo'la bet qo'limniyam yuvib olaman keyin qizga bir qarab qo'ydim da hovuz tomon yurdim meni qopqonga tushirish qo'lidan kelmasligiga aqli yetib endi qaytib ketsa kerak degan xayolga borgandim qayoqda aylana shaklida qurilgan atrofi marmar hovuzga egilib bir hovuz suvni olishim bilan qiz ortimdan yetib kelib yelkamdan yana og'rigan joydan turtib turibdi da m mm, deb yubordim bexosdan va o'girilib qizga vajohat bilan qaradim u qo'rqib ortiga tisarildi ko'rinishingdan nozikkinasanu qilig'ing buncha qo'pol dedim gapim o'zim uchun aytilgandi to'g'risi bu ahvolda jinni bo'lib qolishim hech gapmas birov meni tushunmaydi ularning og'zidan chiqayotgan har xil tovushlarning ma'nosiga esa mening aqlim yetmaydi ko'rgulik deganlari bundan ortiq bo'lmasa kerak alamdan bo'g'ilib yuzimni yuvmoqchi bo'lgandim qiz qo'limni siladi boshqa joy boshqa vaziyatda uning qilig'i moyda yoqqan bo'lardi lekin hozir asabimni battar o'ynatib yubordi qiz 20 qadamcha naridagi o'rdakning haykalchasi og'zidan bir maromda oqib turgan suvni ko'rsatdi bu yerda yuvinish mumkin emasmi deb o'zimga o'zim gapirdimda u ko'rsatgan tarafga bordim oqib turgan suvda yuzimni bo'ynimni yuvdim tanam rohatlandi so'ng shoxlarning egilib turishidan majnuntolga o'xshab ketadigan lekin barglari shapaloqday shapaloqday daraxtning tagidagi o'rindiqqa borib o'tirdim shubhasiz dum ham yalt etib yonimdan qo'nim topdi uning yopishqoqligidan ko'nglidagi niyati yomonligini payqab turardim axir nigoraning erkalanib suykalishlari indira opa valeriy keyin anavi ko'zoynakli yumronqoziqning yumshoq gaplari tagidagi razillikni kech bo'lsayam bildim ku endi buning ko'nglimni ovlashi uchun zaboni kambag'allik qilib turibdi xolos shunday o'y xayollar bilan o'tirganimda qaysi go'rdandir basovat politsiyachi paydo bo'lib qolsa deng unga mendan oldin qizning ko'zi tushdi va meni quchoqlab yuzimni silab burnimni chimdib ha he xu, ha deya harqalay mening quloqimga uning gaplari shunday eshitildi erkalangan bo'ldi men ham politsiyachining qo'liga tushib qolmasligi uchun iljayib qizning og'zidan chiqqan tovushga boshimni silkidim shayton qizning xilasi ish berdi politsiyachi g'iring demay o'tib ketdi keyin qiz ko'ylagimni ushlab bir nimalar dedi ha tushundim dedim bir qo'lim bilan ko'ylagimni ushlab ikkinchisini havoda qimirlatib yirtilgan boshqa yo'q da almashtiray desam endi shu ko'ylakda yuraveraman buni qarangki qiz meni tushundi biroz ko'zimga o'tli nigohini qadab turdi da ko'rsatkich barmog'ini yuqoriga ko'tarib javradi. Son, o'rindan turib, javradiqayoqqadir yugurib ketdi men avvaliga hayron bo'lib ortidan qarab turdim so'ng miyamga bu anavi sheriklarining yoniga ketdi degan o'y keldi yu o'rnimdan turib ketdim qizning qorasi siv o'chganidan keyin asta orqa tarafga besh olti metr naridagi daraxtlarga ularga chirmashgan chirmovuqlarga sinchiklab razm soldim nazarimda o'sha joyda odamxo'rlar bekinib turganday tuyulardi lekin shubhali hech narsaga ko'zim tushmadi menimcha o'sha yoqda yo'lak bo'lsa kerak chunki u yoqdan bu yoqqa oyog'iga xina qo'yganday bir bir qadam bosib odamlar o'tib ketib turardi demak qizning sheriklari bizni yo'qotib qo'yishgan axir sayr qilib yurganlar ko'p qizning aytganiga ko'nganim yaxshi bo'ldi bopladim uni deb o'yladim aslida boshida pishiq bo'lishim kerak ekan biroz o'tirganimdan keyin ertaroq bu yerdan juftakni rostlamoqchi bo'ldim boshqa ilojim ham yo'q Qiz gumashtalarni yetaklab kelsa keyin kech bo'ladi o'rnimdan turmoqchi bo'lganimda qo'lim bir narsaga tegib ketdi qarasam oppoq kichkina sumkacha men bu sumkachani qizning yelkasida ko'rgandim nega tashlab ketdi esidan chiqdimikin yoki meni biron joyga ketib qolmasin deb atayin shunday qildimi boshim qotdi bir xayol uning sumka pumkasiga tupurib ketvormoqchiyam bo'ldim biroq nimadir tutib turardi meni ha ko'nglimning bo'shligidan bu bo. xullas nima qilarimni bilmay o'tib qaytayotganlarga qarab o'tiraverdim ketib qolishimga yana bir narsa kiyim boshimning abgorligi yo'l qo'ymayotgandi ana ketaman mana ketaman deb bir qarorga kelgunimcha qizaloq hovliqib yugurib kelib qoldi ikki qo'lida yelim xaltalar nima baloni ko'tarib keldi bu yelim deb o'yladim qiz qulog'imga singib qolgan tovushda nimalardir dedi va qo'lidagi yelim xaltalarning bittasini uzatdi olib ichini ochdim bitta oppoq futbolka va ko'k jinsi shim ularni kiyishim kerakligini sezdimu lekin o'zimni go'llikka solib qizga qaytardim qiz bidirlab gapirgancha futbolkani yelim xaltadan chiqardi da tutkazıb, imo ishora qildi uning aytganini qilib kiyimlarni kiydi qiz menga boshdan oyoq qarab bosh barmog'ini yuqoriga ko'tardi demak yarashibdi keyin boshqa yerim xaltani ko'rsatib boshi bilan yur degandek imo qildi o'sha paytlari shayton ishonchingga kirib olganidan keyin aldashni boshlaydi degan gapdan bexabar edim shu bois qizga ergashib bo'sh o'rindiqlardan biriga o'tirdim yelimxalta ichidagi orasiga go'sht solingan kulchani ishtaha bilan tushirdim itday och ekanman eslasam indira opaning uyida ovqatlanganim shundan beri tuz totmabman qizga kulib qarab xursandchiligimni bildirib qo'ydim u ham kulimsiradi va sumkachasini titkilab ruchka bilan kafday daftarcha olib ochdi da uy rasmini chizib ustiga so'roq belgisini qo'ydi ko'z o'ngimda beixtiyor qishlog'im uyimiz otam ukalarim gavdalanib entikib ketdim qani Kana, qanotim bo'lsa yu uchsam odam rosa yo'q so'kmaydi bir marta bo'lsayam pul jo'natdim ku keldingmi deb bir og'iz so'raydio'ziyam tamam dunyoda mening otamday ichi keng odam bo'lmasa kerak bir hisobdan shunisiyam yaxshi qizning tovushi xayolimni bo'ldi unga bir qarab qo'ydim qo'lidan ruchkasini olib uyga strelka qo'ydim da taxmin qilib o'n ming kilometr deb yozdim qiz bir menga bir daftarchasiga qarab boshini sarak sarak qildi ana shuncha uzoqda mening uyim dedim Qiz ko'zlari g'amga botib menga qaradi so'ng o'zining tilida alla nimalar dedi menimcha ko'nglimni ko'tarmoqchi bo'ldi qiziq odam boshqaning tilini tushunmasa da nima demoqchiligini anglab olarkan qizning uyim qayerdaligini so'ragani va taskin bermoqchi bo'lganini ilg'ashimga til bilishimning hojati qolmadi shu payt bizning oldimizdan o'tib borayotgan ikki kishiga ko'zim tushdi birining sochi sarg'ishtob oppoq ko'ylak qora shimda galstuk taqib olgan atrofga alanglab ketayotganidan besaronjonligi ko'rinib turibdi ichimdan bir nima uzilganday bo'ldi va qizni mahkam quchoqladim da yuz ko'zidan o'pa boshladim maqsadim chalg'itish lekin qiz ko'kragimdan itarib meni tushirdi yigitlar ro'paramizda to'xtab bizga sinchiklab tikilishdi va asta sekin bizga yaqinlashishdi nima qilarimni bilmay qoldim qochay desam ikki xatlab yetib borishadi qochmayin desam yaxshimisiz yigitcha dedi ulardan biri o'zbekchalab va bo'lib qo'lini uzatdi uning o'sha odamxo'rlardan biri ekaniga endi shubham qolmagan edi o'zimni yo'qotib qo'yib unga qo'l berganimni sezmay qolibman bir mahal sharaq etib bilagimga kishan halqasi kiyildi uning ikkinchi uchi esa odamxo'rning bilagida edi qo'yvor deb qichqirgancha qo'limni siltadim suyagim zirqirab og'ridi biroq kishandan qo'limni bo'shatolmadim meni osongina tutib bergan qizga nafrat bilan qaradim da ko'ngling joyiga tushdimi manjalaqi deb baqirdim ovozimdan seskanib ketgan qiz meni tutganlardan nimanidir so'radi erjaygan sariq sochli odamxo'r qizning tilida javob qildi va bo'sh qo'li bilan cho'ntagidan qandaydir hujjatni olib ko'rsatdi aldayapti bo'kirdim men chunki odamxo'rlar hujjat ko'rsatishganidan qizning ularga sherik emasligini tushunib yetgandim aldashyapti bular hozir meni olib borib so'yishadi jon achchig'ida kishanlangan qo'limni tishladimda etimdan bir tishlab uzib oldim keyin bo'sh qo'lim bilan odamxo'rlar meni mana shunday yeyishlarini qizga imo ishoralar bilan tushuntira ketdiqizning avvaliga afti burishib ketdi bir muddat qo'limning qon jo'shib turgan joyiga so'ng o'zimga qarab turdi keyin mutlaqo kutilmaganda sariq sochli barzangining ikki choti orasiga shunaqangi tepdiki u o'kirgancha bukchayib ikkala qo'li bilan og'rigan joyini changallamoqchi bo'lib meni ham tortib yubordi bo'sh turgan ekanman siltanib ketib manglayimni odamxo'rning boshining orqasiga urib oldim bir zum ko'z oldim qorong'ilashdi lekin tez o'zimga kelib qizning qo'limni kishandan bo'shatayotganini ko'rdim ikkinchisi qochib qoldimi deb yon yonverimga qaradim va ko'zim yerda cho'zilib yotgan odamxo'rning sherigiga tushdi ha Çünarli, men qiz ishini bitirib ekan atrofimizni odamlar o'rab olishdi o'rabolishdishovqin ko'tarildi qiz nimadir deb qichqirdi men uning politsiya degan so'ziga so'zigagina tushundim biz qochdik qochdikmaysalarustidan qoyonday sakrab sakrab o'tdik bog'dan chiqib olgandan so'ng yugurishdan to'xtadik qiz zuvillab oqib o'tayotgan mashinalarga qo'l ko'tardi bir mashina yonginamizda to'xtadi qiz haydovchidan so'rab o'tirmay orqa eshikni ochdi yu chaqqon kirib ichkariroq siljidi to'g'risi uning nozik harakatlariga havasim kelib ketdi ammo mashina qo'zg'alishi bilan sherigimga aylangan bu go'zaldan shubhalana boshladim va biz o'tirgan ulovning qayoqqa ketayotganiga e'tibor bermoqchi bo'ldim biroq bilolmadim chunki mashina biroz yurib chapga qayrildi men esa bu tomonlarni endi ko'rishim aksiga olib eti uzib olingan qo'limning ogrigi kuchaydi tishimni tishimga bosib chidashga urinaman qon oqishi to'xtamaydi yap yangi kiyimlarim qonga bo'yaldi yaraning tepasidan sog qo'lim bilan mahkam siqdim qiz ham qo'limni ushladi va sinchiklab yaramga tikildi keyin ochig'i o'shanda uning aqliga qoyil qoldim to'polonda eski ko'ylagimni olishni unutmagan ekan indira opa sovg'a qilgan ko'ylakdan bir parcha yirtib olib qo'limni mahkam bog'lab qo'ydi oradan ko'p o'tmay mashinadan tushdik bir qarashda bozorni eslatadigan odam gavjum tarafga yurdik adashmagan ekanman ko'chaning har ikki tomoniga do'konchalar palapartish qurib tashlangan latta putta kiyim boshlar ilib tashlangan kalta ishtondagi savdogarlar oyoqda shippak bilan chaqqon borib kelib yuribdi shovqin unchalik kuchli emas biroq ora sira bir biriga baqirib gapirayotganlar ham bor Men esa boshqa narsa bu yerga nima maqsadda kirganimiz o'ylantiradi ko'ylagim qon bo'ldi boshqasini bermoqchidir deb o'yladim ammo qiz kiyim kechaklarga qaramay ildam yurib ketyapti yuguraverib tinkam qurib qolganidan undan biroz ortda qola boshladim qiz avvaliga buni sezmadi keyin ortiga bir qarab qo'ydi yu to'xtadi biron joyda ozgina dam olaylik baraka top dedim unga yetib olganimdan keyin oyoqlarimda darmon qolmadi ammo qiz sog' qo'limdan ushlab suzdirayotganday tez tez yurib ketdi ikki yuz qadamcha yurganimizdan keyin ko'kat bozori boshlandi qiz turli tuman o'tlarga diqqat bilan qarab qadamini sekinlatdi uning ortidan bir nimani biladigan odamday men ham ko'katlarga qaray boshladim qiz barglari bedanikiga o'xshab ketadigan novdasi yo'g'on o'tdan ikki bog' sotib oldi so'ng asal va bir dona tuxum ham xarid qildi ularni sumkachasiga joylab mening qo'limdan ushladi da orqa tarafga boshladi ko'chaning boshiga ge, chiqishimizga ozgina qolganida negadir boshim aylanib ko'zim tindi gandiraklay boshladim qiz ahvolimni sezdi shekilli to'xtab yuzimga tikildi so'ng qatorning chap tomonidagi pakana qorinchasi do'ppaygan sochi tap taqir olingan sotuvchiga yuzlanib bir nimalar dedi sotuvchi boshini qimirlatib do'koniga kirib ketdi va o'tmay qo'lida shisha idish ko'tarib chiqdi shishadagi qip qizil suyuqlik taxir ekan spirt qo'shilganga o'xshadi qizning ishorasi bilan oxirigacha ichdim bilasizmi birdan ko'z oldim ravshanlashdi va qizga iljayib ketdik dedim yo'l boshiga endi chiqib borgandek bog'da aynan qo'limga kishan solgan barzangilarday kiyingan o'n choqli odam erjayishib tirjayishib turishganini ko'rib haykalday qotdik endi qo'lga tushganimga shubham qolmagandi alamdan qo'llarim musht bo'lib tugildi ularning bu yerda qanday paydo bo'lib qolgani meni o'ylantirib qo'ydi axir biz bog'dan qochib chiqib mashinaga o'tirganimizni hech kim ko'rmagandi ko'zi tushganlar esa oddiy yo'lovchilar politsiya qidirib kelganda ham tushunardim chunki ikkita barzangini sulaytirib qochishimiz ularda shubha uyg'otishi ehtimoldan xoli emas lekin bular qayerdan hid oldi kim bizning bu yerdaligimizni xabar qildi yonimdagi qizga alam bilan qaradim chunki gumonim aynan shu qizdan edi ediyo'ltosarlarning uchtasi to'dadan ajralib chiqib bizga yaqinlasha boshladi o'zimni taqdirning qo'liga topshirgan esam ayni paytda osonlikcha jon taslim qilmoqchi emasdim garchi madorim qurigan birov turtib yuborsa ag'anab tushadigan ahvolimda ham yoqalashishga shay edim qiz ko'kragimga qo'lini qo'ydi da sen nari tur degandek orqaga itardi o'jarligim tutib qo'lini siltab tashladim qiz menga g'alati qarash qilib qoshlarini chimirdi da allanimalar dedi so'ng yana meni orqaroqqa itarib o'zi bir qadam oldinga chiqdi nazarimda u yaqinlashib kelayotgan uchta barzangi bilan mushtlashmoqchiday bir kulgim qistaydi bir g'ashim keladi to'g'ri u bog'da ikkitasini bir o'zi epladi lekin bog'dagi mushtlashish mutlaqo ular kutmaganda ro'y bergandi qolaversa ikkinchi odamxo'rni urganini men ko'rmadim balki kimdir yordamlashib yuborgandiru men o'zim bilan o'zim ovora bo'lib ilg'amagandirman yo'lto'sarlar bilan oramizda bir qadamcha qolganida qiz yengil harakat qilib oyog'ini ko'tardi va o'rtadagi barzangining jag'iga tepdi ammo qizning tepkisi unga chivin chaqqanchalik ta'sir qilmadi boshi bir siltandi xolos oddiy shapaloq ham odamning yuzini achitib yuboradi barzangining afti bujmayish o'rniga tirjaydi va qizning ikkinchi zarbasini osonlik bilan qaytarib yuziga zarb bilan mush tushirdi qiz bechora a a deya baqirgancha yoniga yiqildi shunda men chinqiriq hamma tilda bir xil bo'lishini bildim Men ortimga tisarilab qo'limni musht qilib tugdim o'zimcha qaysi birini ursam ekan deb o'yladim ham ammo shu payt orqa tomondan shovqin eshitildi burilib qaramadim to'g'rirog'i qarashga qo'rqdim chunki yo'lto'sarlar yaqin kelib qolishgan ushlab olishi tayin edi bittasi hatto qo'lini cho'zib yoqamdan tutmoqchi ham bo'ldi ammo men chaqqonlik qilib o'zimni orqaga olishga ulgurdim bir mahal yo'lto'sarlar chekina boshlashdi shunda men ortimga o'girildimu hayratdan dong qotdim xoh ishoning xoh ishonmang bir gala odam alla nimalar deb baqirgancha bostirib kelardi birining qo'lida kaltak boshqasinikida armatura hech shubha yo'qki ular meni aniqrog'i labidan sizib chiqqan qonni kafti bilan artayotgan Ismi noma'lum qizning himoyasiga tashlanishgandi. Bilagimga g'oyibdan kuch quyuldi yugurib borib mening qonimga qonimgayu etimga tashna odamxo'rlardan birini ushlab olib xumorim bosilguncha tepkilagim keldi Ammo bir qadam bosdim yo bosolmadim ko'z oldim qorong'ilashib ortimga yiqildim qizig'i yiqilayotganimni o'zim aniq his qildim xayolimda bu ancha vaqt davom etgandek tuyuldi yiqilyapmanu biron joyim lat yemasin degan o'yda qo'limni yerga tayamoqchi bo'laman biroq qo'llarim bo'ysunmaydi kesakday qotib qolgan ko'zimni ochsam qorong'i bir joyda yotibman miyamga kelgani tirikmanmi degan o'y bo'ldi yuragim orqaga tortib sekin badanimni ushlab ko'rdim ko'krak qafasimga qo'l tekkizishga qo'rqdim yorilgan ichidagi ashqol dashqoli kesib olingan o'rnida qon yuqlarigina qolgan yoriq ko'kragimga qo'lim tegib ketsa bormi dahshat men o'ldimmi buncha tez o'lim deganlari shunchalik osonmi meni mə? endi birov eslarmikin Eslaydi. otam eslaydi U ham tirikligida eslaydi ehtimol qaytib kelishimga umid qilib ko'zlari to'rt bo'lib o'tirgandir lekin shokir akani tinch qo'ymasligi aniq bolamni sen olib ketganding topib berasan deb yoqasidan bo'g'adi balki bunday qilmas axir o'zi shokir akaning yoniga borib nodirni ham shamollatib kel degandi da lekin bechora shu ishi uchun o'zini o'zi yeb ado qilsa kerak. Nozima. Nozima, meni bir marotaba bo'lsa ham eslarmikin eslaganda nima naf mendan darak bo'la vermagach, bittasiga erga tegadi baribir aslida eslamagani ham ma'qul chunki men unga xiyonat qildim anavi padaringga la'nat nigoraning chiroyiga uchib uning tuzog'iga yelindim-u, bir necha soatlik kayf kayfu safo uchun mana o'lib ketdim aytgancha odam o'lganidan so'ng ruhi tanasidan ajralib chiqadi deb eshituvdim ruh bemalol xohlagan joyga uchib ketishi istagan odamini ko'rishi mumkin deyishardi qani bir uchib ko'raychi shu xayolda shiftga intildim qayoqda joyimdan qimirlamadim ham nahotki tirik bo'lsam deb ko'kragimni ushladim vo ajab hammasi joyida hech kim meni o'ldirmagan ko'kragimni yorib o'pka jigarimni sug'urib olmagan Bilagimning zirqirashini aytmaganda boshqa biror joyimda og'riq sezmadim. Oradan qancha vaqt o'tdi bilmayman bir mahal ko'zlari koreyslarnikiga o'xshash ikki kishi eshikni ochib kirib keldi bir narsalar tashqarini ko'rsatishdi qo'rqib pisa tashqariga chiqdim shundoqqina ko'cha bo'yidagi do'konlardan birining omborida ekanimni payqab xotirjam tortdim quyosh terak bo'yi ko'tarilibdi balki botayotgandir axir bu yerda oftob qay tomondan bo'y ko'rsatib qay tomonga yonboshlashini bilmayman ku eshikni ochganlar do'kon ichkarisida qolib imo ishora bilan meni tashqariga chiqishga undashdi ozod bo'lganimdan xursand edimu lekin qayga borarimni bilmay bir muddat o'ylanib qoldim shu bahonada do'kon peshtaxtalariga yoyib qo'yilgan turli tuman matolarni kuzatgan bo'ldim bu qilig'im do'kondorga yoqmadi shekilli kelib qo'limdan ushladi da eshikkacha kuzatib qo'ydi ko'cha o'rtasida meni haligi qiz kutib turgan ekan bir qarashda uni tanimadim oppoq kofta va jinsi shim kiyib qop qora ko'zoynak taqib olgan ekan ustiga ustak bu mamlakatning odamlari bir birlariga shunchalik o'xshab oh ketishadiki ajratish juda qiyin ko'chaga chiqqanimdan so'ng mendan ko'zini uzmay turgan qizning yonidan o'tib ketmoqchi bo'ldim Biroq, yain bilan u oldi shunda ko'zi ko'karganini ko'rdim va unga tikilishim bilan qiz jilmayib hay dedi va yarador qo'limni ushlab darvoqa esimdan chiqibdi qo'lim doka bilan yaxshilab bog'langan egnimdagi futbolka ham o'zgarib qolibdi o'zining tilida bir nimalar deb chuldiradi ozgina og'riyapti yu lekin chidasa bo'ladi deya javob qildim va jilmayib qo'ydim oke dedi u bosh barmog'ini yuqoriga qilib va so'rab ham o'tirmay ko'cha boshi tomon yurdi qayoqqa ketayotganimizni bilmasdim lekin endi qizga menda ishonch paydo bo'lgandi axir kecha oz muncha talato'b bo'lmagandir qizning kalta kiyganini o'zim ko'rdim. Ko'zi ham ko'karib ketibdi shunday bo'lsa ham, meni tashlab ketmabdi ku anavi ko'zning sheriklariga qo'shqo'llab tophirib ku lekin bu koreys nusxalar yomon odamlarga o'xshamaydi mana bitta shu qizni urganiga qanchasi to'planib birdan yopirilishdi biz kun bo'yi shahar aylandik nazarimda bormagan joyimiz qolmadi Taassurotlar bir dunyo Shahar shunaqangi lekin baribir o'zimizning yurtga kelmaydi Shishada yaltirab turadigan osmonopar imoratlar umuman ko'rganlarimning hammasi suniyga o'xshaydi. Faqat turli tuman daraxtlardan tashqari to'g'ri ularning shoxlari qirqilib bir shaklga keltirilgan Lekin har qalay tabiiyda qizning kun bo'yi gapirgan gaplaridan uzog'i bilan oltitasini angladim xolos shunda ham imo ishoralardan keyin bir mahal u sumkachasidan kichkina kitobcha chiqardi da menga ko'rsatdi nima balo ekan bu deb varaqlab ko'rdim balo harflar ham tishim o'tmadi kitobchani yopib qaytarayotgandim u bir narsalarni qo'li bilan tushuntirgan bo'ldi da kitobning birinchi sahifasidagi mung'ayib o'tirgancha surayotgan yigitning suratini ko'rsatdi. Hech nima anglamadim va qizga savol nazari bilan qaradim. bu safar qiz gapirmadi kitobdagi mung'aygan yigitning suratini so'ng meni ko'rsatdi. keyin tag'in suratga va menga ishora qildi shu bola menga o'xshaydimi dedim kulib ko'rsatgich barmog'im bilan ko'kragimni ko'rsatib qiz bosh silkib tasdiqladi men suratga sinchiklab nazar soldim lekin hech o'zimga o'xshata olmadim. e'tirozimni imo ishoralar bilan qizga tushuntirdim qiz bilagimdan ushlab yo'l chetidagi beton plita ustiga o'tkazdi da qo'li bilan bo'ynimni ozgina egib turishimni ko'rsatdi aytganini qildim u qiqirlab kuldi va sumkachasidan fotoapparat chiqarib chirq etkazib suratga oldi so'ng matohini yaqin keltirib suratim aks etgan oynani ko'z oldimga tutdi meni o'zimning suratimdan ko'ra fotoapparatning antiqaligi ajablantirdi to'g'risi bunaqasini hali umrimda ko'rmagandim shunday esa da de, ajablanganimni qizga sezdirmay suratimga tikildim ha o'xsharkanman kitobdagi yigitning rasmiga demak bog'da chorasiz horib tolib tanamdagi og'riqdan azoblanib boshimni g'am qilib o'tirganimni ko'rgan qiz meni kitobdagi yigitga o'xshatgan menimcha kitob zo'r aqlli odam haqida yozilgandir bo'lmasa qiz men uchun bunchalik kuyib pishmasdi jonini xavf ostiga qo'yib yordam bermasdi qizga mehrim jo'shib o'rnimdan turiboq uni quchdim da o'pdim nigora yuzimning terisini ancha qalin qilib qo'ygan ekan yo'qsa shaharning o'rtasida shuncha odamning ko'z o'ngida qizni o'parmidim qiz o'zini olib qochmadi uzun kipriklari pirpirab menga tikilib qoldi so'ng mayin jilmayib burnimdan chimdib qo'ydi kechga borib toliqibman trolleybusning terazasiga boshimni qo'yib ko'zim ilinibdi agar qiz turtib tushishimizni aytmaganida dong qotib uxlab qolardim trolleybusdan tushib biroz yurdik va atrofi yam yashil maysa bilan o'ralgan mo'jazgina uy yoniga yetib keldik darvozacha yonida to'xtadi va menga yuzlanib bir nimalar dedi men kulib yelka qisdim shu payt uydan bir ayol va bir erkak oldinma keyin chiqib kelishdi ular bizni ko'rib bo'sag'adan jilmaygancha qarab qolishdi qiz bezovtalandi sarosimali nigohini ko'zimga tikib bir narsalar deya pichirladi sezdim qiz noqulay vaziyatda aftidan ular ota onasi bo'lsa kerak shularning ko'z o'ngida men bilan yonma yon turganidan uyalayotganga o'xshaydifikrimni jamlab bir qarorga kelishga ulgurmasimdan erkak shitob bilan biz tomon kela boshladi yuragim tog'onimga tushib keta yozdi. axir bizning qishloqda qiz bola yigitini uyiga yetaklab kelmaydi da yetaklab kelish u yoqda tursin ko'cha ko'yda gaplashib turganini uydagilardan birov ko'rib qolsa bormi qiyomat qoyim bo'ladi bunday paytda yigitga bitta yo'l qoladi qochish qiz esa o'zi javob beradi tuzukroq bahona topolmasa bir ikki shapaloq yeydi so'kish eshitadi ikki uch kun uydagilarning qoq tumshuqlariga bardosh berishiga to'g'ri keladi bu yerda qoida bilmayman ehtimol qizlari yigitni olib kelishar kinolarda chet elliklar shunaqa qilishadi ku erkak qizga qisiq ko'zlarini kerib o'qrayib qaradi va bir nimalar dedi qiz siniq tovushda javob qaytardi nazarimda ovozi biroz qaltirab chiqdi erkak uning gapidan qoniqmadi shekilli baqira ketdi so'ng ojizaning ko'zoynagini yulqib oldi da gapirishdan to'xtadi oraga g'alati jimlik cho'kdi erkak gap boshlaguncha bir necha bor qoshlari manglayga chiqib tushdi ko'zi battar yirildi qovog'i osildi so'ng nimalar deb shunaqangi baland ovozda baqirdiki qiz sho'rlik qaltirab ketdi ko'zidan yosh oqdi biroq demadi. shundan so'ng erkak menga yuzlanib baqira ketdi men bezrayib qarab turaverdim u battar tutaqib ketdi agar qiz bir narsa deb to'xtatib qo'ymaganida de, kim biladi yana qancha vaqt ovoziga zo'r berardi qizning gapidan so'ng u birdan jimib aft angori o'zgarib yuzimga maymunga qaraganday iljayib tikilib turdi da cho'ntagiga qo'lini tiqib bir dasta pul chiqardi va uchtasini ajratib qo'limga tutqazdi uning bu qilig'idan jon ponim chiqib bergan pulini otib yubordim da ortimga burilib tez tez yurgancha ulardan uzoqlashdim taxminan o'n qadamcha yurganimda qizning chaqirgani eshitildi biroq to'xtamadim ortimga o'girilib qaramdim hamanchagacha o'zimga kelolmay so'kinib jahlimni bosolmay yurdim shu ketishda qayerlarga borib qolganimni qizning uyi qaysi tomonda qolib ketganini ham unutibman o'pkamni bosib olgach qilmishimdan pushaymon bo'ldim axir bechora qiz meni deb ne ko'ylarga tushmadi birov to'xtab ortimga o'girilsam asakam ketarmidi nimamga bunchalik g'o'ddaydim eh ahmoq hech kallang ishlamadi ishlamadi da endi bu hayhotday shaharda kiming qoldi Uyinga ketish u yoqda tursin shu turishing bo'lsa ochingdan o'lasan ku yuraverib bir saylgohga kelib qolibman bo'sh o'rindiqlardan biriga o'tirdim odamlarni kuzatdim ularning yuzida tabassum hayotidan mamnun chaqchaqlashib yurishibdi birgina men omadsizu landovur o'zicha osmonni chog'lab botqoqqa botgan eh bundan battar ko'rgulik ham bormikan dunyoda qishlog'imdan chiqmay aravaning orqa oyog'i bo'lsamda yurmaymanmi tinchgina qishlog'imizdayam odamlarning kuni o'tib turgandi ku balo bormidi nigoraga oshiq bo'lib ozgina sabr qilsam chidasam nozim meniki bo'lardi o'zi yaxshi ko' aytuvdiku asabim qo'zib boshimga mushtladim da chuqur xo'rsinib yurgan odamlarni kuzatib o'tiraverdi bir yonimdagi o'rindiqqa sochlari tap, -tap, -tap gen, o'rta bo'yli yigit kelib o'tirdi sayboda trek avval e'tibor bermagan ekanman o'zim bilan o'zim ovora bo'lib u sigareta chekkim keldi. Bo'lmasa, avval chekmaganman. To'g'ri, bir ikki marta tutunni og'zimga olib puflaganman Lekin bu chekishga kirmaydi da hozir o'larday chekkim kelyapti buning ustiga taqirbosh shunaqangi huzur qilib tutunni yutyaptiki ko'rib ishtahang ochilib ketadi suqlanib unga bir ikki qarab qo'ydim negadir ko'zimga tanishdek ko'rindi qayerda ko'rgan ekanman deb o'yladim va topdim ertalab qiz bilan ko'rishganimda uzoqdan termulib turganiga ko'zim tushuvdi keyin qahvaxonada ovqatlanayotganimizda u bizga yaqinroq stolga o'tirib olib nimadir ichgan ora chora ko'z qirini tashlab qo'yuvdi oxirgi marta trolleybusyuragim bezovta ura boshladi Meni chabaqlamoqchi bo'lganlarning sherigi orqamdan yuribdi. Sekin o'tirgan joyimdan qo'zg'alib unga ko'z qirimni tashladim yigit go'yo xayol surayotgan odamday bemalol o'tiribdi yaxshi sen joyingdan qimirlama Men sal nariga ketib olay deb xayolimdan o'tkazdim da sekin uzoqlasha boshladim boshladimbesh olti qadam yurgach birdan to'xtadim da ortimga o'girildim darhaqiqat yigit o'rnidan turib mening qarashimni kutmagan ortimdan qarab turardi ko'zlarimiz to'qnashdi va taqirbosh buni tasodifga yo'ymoqchi bo'ldimi ko'zini olib qochib boshini burdi endi ko'nglim pand bermaganiga bu nusxa chindan ham ortimdan tushganiga ishonchim komil bo'ldi va ildam yurib olomon orasiga kirib ketdim biroz shu taxlid yurganimdan so'ng yugurishga tushdim oyoqlarim ham chiniqib qolgan shekilli ancha yugursam ham çarçamadim. lekin xavotirim kuchayib taqirbosh ortimdan yetib kelganday tuyulaverdi va men tezlikni oshirdim biroq qayoqqa qochib ketayotganimni bilmasdim ko'zim faqat yo'lni ko'rardi oqibatda bir ikki odamni turtib ham yubordim ular ortimdan chinqirib qolishdi uch kilometrdan ziyodroq yuguribman to'xtab nafasimni rostlab oldim ortimga o'girilib qaradim meni taqib qilgan taqirboshning qorasi ko'rinmadi endi bir joy topib bekinishim kerak bu ahvolda odamxo'rlarning qo'liga tushmasam ham politsiyachilarda shubha uyg'otishim tayin qo'limda hujjatim yo'q qo'yishadi tilni bilmayman qamoqda keyin atrofga alangladim katta kichik binolar qaqqayib turibdi yashirinadigan kavak yo'q buning ustiga imoratlarning qaysisida odam yashaydi yu qaysi biri idoraligini ham bilib bo'lmaydi har qalay odamlar yashaydigan joy bo'lsa kallani suqadigan tuynuk topiladi da tavakkal deb ko'p qavatli ko'rkam imoratlar tomon ildamladim birinchi binoni aylanib o'tgandim ortida pasqamroq uy ko'rindi bola ko'targan ayollar shu uyning yo'lagiga kirib ketishdi ikki qadam tashlab negadir ortimga qarab qo'ygim keldi yaxshiyam qaragandim ortimdan <laughs> ikki yigit quyunday bostirib kelyapti birining boshi taqirligini shu yerdan turib ham korsa <laughs> bo'lardi bo'lardikapalagim uchib haligi ikkita ayol <laughs> kirib ketgan yo'lak <laughs> sari shamolday uchdim yo'lakka yetdimu ortimga o'girildim ulgurmabman isquvarlar yana meni ko'rib qolishdi ikkita zinani bir qilib yuqorilar ekanman ko'zim alanglab ochiq eshikni qidirdim uchinchi qavatda bir eshik qiya ochiq ekan ikkilanmay o'zimni ichkariga urdimu ortimdan eshikni yopdim ichkarida o'ttizlardan oshib qolgan bir juvon devorga suyangancha xayol surib turardi mening otilib kirganimni ko'rib qichqirib yubordi jim ovozingni chiqarma iltimos dedim ko'rsatkich barmog'imni lablarimga bosib har ayol boshqa tovush chiqarmadi lekin ko'zlari chaqchaygan ko'yi mendan ko'z uzmay turaverdi men tiz cho'kdim da ikki qo'limning kaftlarini juftlab oldinga cho'zdim ajabmaski bu ajabtovur qilig'imdan so'ng u meni haqiqatan ham hindistonlik deb o'ylagan bo'lsa juvon dag' dag' titrab sekin ortiga tisarila boshladi men bosh chaqab qo'rqma demoqchi bo'ldim keyin qo'llarimni havoda silkib eshikni qulflashni cool tushuntirdim tushuntirdimu bu ishimdan o'zim pushaymon bo'ldim chunki ayol eshikni yopish bahonasida qochib chiqib ketishi quvlab kelayotganlar mening shu yerdaligimni bilib bostirib kirishlari tayin ayolning tinch turishini yana bir marta o'tinib so'rab o'rnimdan turdim da eshik o'tkazdim. shu mahal yo'lakdan tap tap etgan oyoq tovushlari eshitildi badanim muzlab ketdi oradan bir 2 soniya o'tar o'tmay tashqarida xavf borligini ayolga yana bir karra bildirib qo'yish uchun eshikka qulog'imni qo'ydim ehtimol shundan so'ng juvon o'zini biroz bosib olgandir Bu Bo, yain ei chunki uning aftangori asliga qaytgandi lekin qisqa soniyalar ichida havoni bdbo'y hid bosib ketdi'gmen qohib kirgan uyning bekasi boshqa xonaga kirib ketdi men joyimdan qimirlamadimquogim ding yo'lakda tiq etgan tovushdan yuragim sanchadi qavatda eshik taqilladi. Erkaklarning baland ovozda gaplashgani eshitildi. So'ng nimadir qarsilladi eshik yopildi shekilli nafas olishni ham unutib eshikka Oyoq tovushlari asl sekin uzoqlashayotganini aniq tiniq eshitib turdim Bir yonginamda uy bekasi paydo bo'ldi ishonasizmi uning boshqa xonadan chiqib kelganini mutlaqo sezmabman kiyimlarni almashtirish uchun kirib ketdi degan xayolda edim adashgan ekanman u o'sha o'sha tungi ko'ylakda edi biroq men juvonning oppoq yelkalari yarmi ko'rinib turgan siynalarga e'tibor beradigan ahvolda emasdim ayolga savol nazari bilan qaradim shu payt yo'lakdan kelayotgan oyoq tovushlari men yashiringan uy eshigi yonida tindi nafasim ichimga tushib ketdi agar juvon yordam so'rab baqirib qolsa bormi tamom janozasiz go'rga kirib ketishga tayyorgarlik ko'rsam ham bo'laverardi lekin ayolning ko'zida achinish alomatlarini ko'rdim va bildimki u menga yomonlik qilmoqchi emas xayolimni bir joyga yig'ib ulgurmasimdan eshik qo'ng'irog'i jiringladi yu titrab qo'ng'irog'yutitab Qaltirayotgan barmog'imni labim ustiga bosdim. Qo'ng'iroq qayta qayta jiringladi. bundan diqqat to'shgan ayol betoqatlandi da eshikni ochmoqqa chog'landi Jon jonponim chiqib ketdi. O'zim sezmagan holda yo'liga ko'ndarang bo'lib boshimni Shunda ayol men tomonga engashib lablarini qulog'imga yaqin keltirib alla nimalar deb pichirladi. Undan taralgan xushbo'y mast debpichiradundantandmast meni. mebunaqangi iforlarning ancha munchasini tatigan menda yigitning endi ahmoqlik qilishga haqqim yo'q edi shu bois sekin juvonning ko'kragidan itardim barmoqlarim momiq sinasiga botib bir muddat xayolim qochdi b qizig'i ayol bu harakatimdan jahllanmadi aksincha nazokat bilan sochimni siladi so'ng qo'limdan ushlab ichkariga olib kirdi da oppoq uzun ko'rsatkich barmog'ini labiga bosdimen ahmoq landovur gu'l yana aldandim bir marta sochimni silagani silaganiyu xushbo'y atir hididan o'zimni yo'qotib qo'ydim a endi pushaymon qilishning nafi yo'q chunki ayol qo'ng'irog'i uzluksiz jiringlayotgan eshikka yetgan edi yuragim gupillab urib kalovlanib qoldim Ey xudo deya pichirladi lablarim tag'in ko'rgilikka ro'baro qildingmi ko'zimga jiqqa yosh to'ldi yugurib borib derazadan pastga qaradim Men hali bir qarorga kelib ulgurmay eshik ochildi va erkak kishining dag'al ovozi eshitildi tvba shunday paytda shovqin odamning etiga ignaday sanchilib badanini muzlatib yuborar yuborarkan ayni lahzada qo'rquv o'rnini alam egalladi qo'limni tutgancha ayolning ovchilarga javobiga quloq shundan so'ng eshik yopildi yopildixayolimda mening go'shtimni yeyish payida bo'lgan odamlar o'sha lahzada ularni yo'lbarsga o'zimni esa kiyikka -ke o'xshatardim lekin yo'lbarslarda insof bo'ladi kiyikni qo'ldan chiqarib yuborsa tamom uni unutadi da boshqa bir jonivorni ovlash paydo bo'lishadi bular bo'lsa qaytishdi bilaman baribir uzoqqa ketishmaydi bolshadibaribir tumshug'ini tikolmagan alamzata tulkiday timirkilanib yurishadi shu uyning ayol qaytib keldi va devorga suyangancha menga tikildi bu nigoh bir umr xotiramdan o'chmasa kerak ayolning ko'zida ma'yus bir g'amzali achinish bor ediki boshim bilan shu ayolning etagiga yashiringanimdan o'zimdan xafa bo'lib ketdim. U gapirmadi baribir hech vaqoni tushuntirib bera olmaydi. bu o'ziga ham menga ham kunday ayon noiloj qolganimdan qo'llarimni yozdim juvonning yuzida tabassum paydo bo'ldi va u imlab meni yoniga uchladi men yaqiniga yo'lamasimdan ortiga burilib yo'l boshladi yuvinish xonasiga kirdim miriqib cho'mildim sovuni -no shunaqangi xushbo'y hid taratarkan yeb qo'yging -ko keladi ko'pirganini aytmaysizmi xullas yarim soatlarda qushda yengil bo'lib chiqdim ayol ovqat tayyorlab qo'ygan ekan sipolik qilib o'tirmadim ishtaha bilan yedim axir yana qachon ovqat yeyman xudo biladi buning ustiga quyosh botib atrofga g'ira shira qorong'ulik tusha boshlagan bunday paytda qayoqqa borishim dargumon shu bois bir oqshomga bo'lsa-da, juvonning uyda tunab qolishim kerak edi buning uchun albatta unga yoqishim shart darvoqe u meni bekordan bekorga uyiga qo'ymagandir o'zingiz o'ylab ko'ring 5 begona odam hovliqib uyingizga kirib kelsa yu imo ishoralar qilib eshikni yopib olsa xo'sh nima xayolga borardingiz barakalla qo'lingizga ilingan narsa bilan urib yoki to'st to'polon qilib haydardingiz qo'shnilarni chaqirardingiz uyingizga ruxsatsiz kirib olgan odamni agar u qochishga ulgurmasa militsiyaga topshirib yuborardingiz keyin begona yigit uyingizga qanday kirgani kirganiyu o'zingizning qo'rqib ketganingiz yuragingiz yorilayozganini olomonga hayajonlanib gapirib berardingiz bu bilan qandaydir bir rag'bat ham olardingiz ammo bu ayol unday qilmadi Nega? shu savol meni ko'proq qiynayotgan edi nozima qiz boshi bilan munosabatini xat orqali bo'lsa da ma'lum qilgan edi nigoraning yoqtirgani ham rost Mayli, u kim bo'lgan taqdirda ham Gulay ismli ayol bo'ynimga osilgandi indira opadan sotib ham bo'luvdi meni o'sha bazmdagi boshqa ba'zi ayollar ham yeb yuborguday tikilgani yodimda mana bog'da uchratgan qiz tilimni bilmasa da bir ko'rishdayoq men bilan apoq chapoq bo'lib ketdi menga qayg'urdi ko'ngliga shularni o'ylab o'zimni har qanday qiz orzu qiladigan yigitdek tasavvur qila boshladim manavi ro'paramda ovqatlanishimni zavqlanib kuzatib o'tirgan bu ayol ham yoqtirib qolganiga shubham yo'q bundan o'zimga ishonchim ikki karra oshib ketdi lablunjimni sochiqchaga artarkanman unga iljayib qaradim juvon maftunkor edisilliq oppoq yelkasi yaltiroq yupqa tungi ko'ylagi ostida bo'rtib o'zining qay darajada nazokatli ekanini ko'z ko'zlab turgan siynasi ko'zni o'ynatardi men ortiq toqat qilib turolmay asta uning qo'lidan ushladim juvonning qarashi birdan o'zgardi nigohida o't chaqnadi men xato qilganimni sezib qo'lini qo'yib yuborishga ulgurmasimdan tars etib chap yuzimga shapaloq tushdi-yu, yuzimdan o't chiqib ketdi. Undan bunday qiliqni mutlaqo kutmagandim shu bois taxtaday qotdim so'ng sekin alanga olayozgan tarsaki izini siladim va o'zimni yomon ko'rib ketdim qazisan qartasan asl naslingga tortasan deyishadi o'zim kimman u yana kimga qo'limni uzatib turibman bu mushtipar odamgarchilik qilib meni anavlardan asrab qoldi non tuz berdi men nomard tuzlig'iga tupurib o'tiribmana dedim boshimni egib bilmasdan qilib qo'yibman ovozim muvli chiqdiki o'zimning tovushimdan o'zim jirkanib ketdim qaddim bukchayib qoldi endi bu yerda ortiq qololmasdim tashqarida chiqishimni tishqayrab kutib turishganini ich iç ichimdan sezsamda ketishim kerak edi bu ayolning oldida ortiq o'tirolmasdim xudo yo'l ko'rsatib jonimni omon qoldirsa yashayman bo'lmasa odamxo'rlar qo'lida itday o'lib ketaveraman deb o'yladim o'rnimdan turib qo'limni ko'ksimga qo'yib ayolga ta'zim qilib kechirim so'radim da eshikka yo'naldim juvon buni mutlaqo kutmagan ekan baqrayib qoldi oyoqlarimni zo'rg'a sudrab bosdim chunki tashqarida chukimeni ajal ishonmayotgandi eshik zulfinini ushlashim bilan yelkamga qo'l tekkanini sezdim jimirladi. Kiprik qoqquncha shaytoniy xayollar ko'ngilni buzdi biroq bu safar o'zimda kuch topdim va juvonning qo'lini sekin yelkamdan olib eshikni ochmoqchi bo'ldim. Ayol meni shaxd bilan o'zi tomonga burdi da bo'ynimdan quchoqlab lablarini labimga bosib o'pa ketdi qolganini ta'riflashga til ojiz nigora bu ayolning oldida ip ish olmaydi shunaqa ishlar ham bo'lishini tasavvurga sig'dira olmaysan kishi tarimdan mador quridi so'ljayib qoldim lekin bir narsa chatoq bo'ldi endi kolbasa yoki qazini ko'rsam ko'nglim aynishi tayin yuvinib chiqib oromqursida yastanib endi bu yog'iga nima qilishimni o'ylab o'tirgandim eshik qo'ng'irog'i jiringladi anavi padarla'natlar yana qaytib keldimi deb sarosimalandim biroq ro'paramda tirjaygancha pivo ichib o'tirgan ayol pinagini ham buzmadi meni yetaklab boshqa xonaga olib kirdi da o'zi eshikni ochgani ketdi birdan sergak tortdim miyamni vahimali xayollar churg'adi men avval ishimni bitirib olay keyin bemalol ushlab olib ketasizlar degan bo'lsa chi bu makkora ayol odamxo'rlarga himoyalanish ilinjida og'irroq urushga qulayroq narsa qidirib xona ichiga ko'z yugurtirdim devorda osiqliq qilich turardi qilichini qo'lga oldim. qurollanganimdan dadillanib eshikka yaqinlashdim. bezovta qilgan odamni boshladim. yaqinlashdiiobemavnazarimda makkor ayol ortimdan tushgan odamlarni shu xonaga boshlab keladiganday tuyuldi biroq hammasi men o'ylaganimdan butunlay boshqacha tarzda kechdi boyagina men bilan istagancha ko'nglini xushlagan juvon bo'sag'ada bir erkak bilan yutoqib o'pishdi keyin kiyimlarini yulqib yechgancha bir biriga chirmashdi bir muddat ularning aqlga sig'maydigan qiliqlarini ko'rib qotib qoldim nahotki men ham shu erkak qilayotgan qiliqlikni qilgan bo'lsam. Erkakning ayol etagiga sho'ng'ishi yo'q bo'lishi mumkin emas bu ish mening qo'limdan kelmaydi deya o'yladim ana shundagina qayerga kirib qolganimni angladim va tezroq bu islohotxonadan gumdon bo'lishning chorasini Kim biladi navbatda yana nechta odam turganini. men bekinib turgan xonadan ayvonga bemalol o'tsa bo'lar bo'larkan o'tib engashgancha ayvonning burchagidagi eshikni ochib kirdim oshxona undan keyin mehmonxona men shu yerda ovqatlangandim shunday pallada ovqatni eslash ko'nglim behuzur bo'ldi dahlizda shlyapa kostyum va yana alla nimalar palapartish sochilib yotardi ko'zoynak ham bor ekan kiyib shlyapani boshimga qo'ndirdim da ko'zoynakni taqib oldim maqsad uy atrofida alanglab meni kutayotganlarni chalg'itish adashmagan ekanman o'sha taqirbosh bilan uning novcha sherigi ko'chada u yoqdan bu yoqqa salanglab sigareta tutatib yurishardi go'yo shu uyda yashab yurgan odamday yo'lakdan chiqdimu o'ng tomonga burilib keta boshladim ko'z qirim bilan dushmanlarimning sergaklanganini so'ng bir biriga ma'noli qarab qo'yganini ko'rdi. biroq ular joylardan jilmadi demak meni tanishmadi shunday esa da yuragim tipirchilab 50 qadamcha masofani chimni tishimga bosib zo'rg'a yurib o'tdim keyin qadamimni tezlatdim ularning ko'zi ilg'amaydigan joyga yetganimdan so'ng ortimga o'girilib qaradim qimirlashgani yo'q mening yo'lakdan chiqib qolishimga umid qilib turishibdiming yil qimirlamanglar qarmoqlaringga laqqa baliq ilinadi deya o'zimcha mamnun jilmaydim da de, yo'limda davom etdim uch soatcha yurganimdan so'ng darmonim qurib uyqu bosa boshladi tunashga esa joy yo'q yana yurdim chiroqlari kamroq qorong'iroq bir joyga yetdim imoratlar tog' qoyalariday qorayib turibdi bu uylarda ham odamlar yashasa kerak hozir ular qilib uxlashayapti deb keldi ularga uylardan biriga yaqinroq borib tepaga qarab turgandim qayerdandir xurrak ovozi keldi atrofga qaradim ko'zlarimni zo'rg'a ochib turardim tik oyoqda uxlab qoladigan ahvoldaman esa bir balandlab nihoyat payqadim xurrak tovushi imoratning dan kelayotgandipaypaslab yerto'laga kiriladigan kichkina eshikni topdim itarsam ochilib ketdi birpas kirishimni ham kirmasligimni ham bilmay turib qoldim so'ng tavakkal qildim zinaning oxiri zim ziyo hech narsani ko'rib bo'lmaydi shu bois kirgan joyimda devorga suyanib sekin o'tirdim shu ko'yi uxlab qolibman. Qancha uxlaganimni bilmayman surondan uyg'onib ketdim turishga ham ulgurmasimdan bir barzangi yigit yoqamdan ushladida biqinimga mush tushirdi og'riqning zo'ridan bukchayib qoldim bo'ynim aralash boshimga zarba tegdi yu hushimdan ketdim keyin nima bo'lganligini bilmayman ko'zimni ochsam hammayoq qum sahro tikkaygan daraxt ko'rinmaydi atrofimda soch soqollari o'sib ketgan ust boshi kir yirtiq yamoq yettita odam qum ustida chordona qurib o'tirishibdi qayerdaligimni bilolmay ko'zimni uqalab sekin o'rnimdan turib o'tirdim yonimdagilardan biri yelkamga qo'lini qo'yib bir nima dedi tushunmadim qarab qo'ydim xolos so'ng o'rnimdan turib chor tarafga qaradim o'tirganimda ko'rinmagan ekan bizdan ancha narida baland daraxtlar silkinib turibdi Ongo so'lda ham shu manzara faqat orqada ko'm ko'k dengiz oxiri ko'rinmaydi biz turgan joydan uzog'i bilan ellik qadamcha chapda pastqam imorat bor uzoqdan dam oluvchilarning oddiy palatkasiga o'xshaydi qayerga kelib qolganimni bilolmay boshim qotdi garangsib turgan mahalim uchadan uychadanqaddi sportchilarnikiday tik barvasta ikkita yigit chiqib to'g'ri biz tomon yurdi odamxo'rlarning sheriklari emasmi? deb o'yladim yuragim xapriqib. kiyimlariga yuz tuzilishiga sinchiklab qaradim koreyslarga o'xshab ketishar ekan. ko'nglim taskin topgandek bo'ldi ammo ularning turkidan yaxshilikning asari ham ko'rinmasdi Keliboq, ikkalasi karate usulida yonimdagilarni shunaqangi tepkilab ketishdiki ko'rib ko'zimdan yosh chiqib ketayozdi harqalay navbat mengacha yetib kelmadi chiganlarni yozib olgach yigitlar barimizni uycha tomon haydadi eshikdan kirishimiz bilan yer ostiga tushiladigan zinani ko'rdim tamom bu safar qutulib chiqolmayman yorib tashlashadi deb o'ylagandim xayriyat unday bo'lmadi tushgan joyimiz xiyla keng ekan tepada o'nlab chiroq devorlar beton oyoq osti ham shunaqa ovloq joy buning ustiga yerning tagiga qayerdan tok olib kirilganiga aqling yetmaydi yana qandaydir asbob uskunalar tosh maydalovchi cho'qmorlar aralash quralash bo'lib yotibdi bizni keksaroq bir erkak kutib oldi safga tizib har birimizga sinchiklab qarab chiqdi bir nimalar dedi mendan boshqa hamma xiringladi demakki ularga xush yoqadigan gap aytdi afsus til bilmayman yo'qsa ularga qo'shilib yo'q baribir hiringlamas ekanman bir shisha vino keltirishdi. yonimdagilar shishaga ko'zlari tushishlari bilan tipirchilab Shundan bildimki alkashlarga qo'shilib qolibman lekin chol vinoni ularga berib qo'ymadi har birining qo'liga piyolaga o'xshash idish tutqazib atigi bir qultumdan vino quydi O'shanda piyonistalarning jig'ibiyron bo'lganini ko'rsangiz edi ayrimlari birov savalayotganday o'kirib tashqarida karatechi yigitlar tepkilaganda ham ular bunchalik dodvoy shundan so'ng chol ishlarni taqsimladi mening zimmamga otning kallasiday toshlarni maydalash tushdi chunki piyonisalarning orasida eng baquvvati o'zim edim buning ustiga tilim yo'q qishlog'imizda murtoz gung degan odam bo'lardi gapirolmasdi yu lekin shunaqa baquvvat serg'ayrat ediki uncha muncha ishlar unga chiqora edi. O'zi ham qishloqning nimaiki og'ir yumushi bo'lsa o'shani to'g'rilashardi hozir manavi chol ham meni hoynahoy -xay, tentak kuchi ko'p deb xayol qildi shekilli ishning og'irini menga yuklab imo ishoralar bilan nima qilishni tushuntirdi jahlim chiqdi nega endi men bularning ishini qilishim kerak nima haqqi bor meni ishlatishga o'tkazib qo'ygan joyi bormi shularni o'ylab joyimdan qimirlamadim boshqalar buyurilgan yumushlarga kirishib ketishdi chunki ularga jonlaridek aziz vino vada qilingan Mening qimirlamayotganimni ko'rgan chol bir nimalar deb gapirdi men baqraygancha turaverdim bir nima uqtirish qiyinligini sezgach chol biz tushib kelgan zina yoniga borib tepaga qarab baqirdi birpasda ikkita tepog'on yigit paydo bo'ldi avvaliga ular menga erjayib qarashdi keyin bittasi basharamga shunaqa tepdiki yaxshiyam vaqtida yuzimni qo'lim bilan bekitib qolganim bo'lmasa ko'zim xonasidan otilib chiqib ketarmidi shundog'am qo'limning ustidan tekkan zarbadan burnim pachoq bo'ldi yov biroq ular bir tepki bilan qanoatlanishmadi beting ko'zing demay obdon kaltaklashdi sullayib qoldim shundan keyin keyinchol yuzimga bir cho'mich suv sepib qo'limdan ushlab turishimga ko'maklashdi ishim ummadi unmadikaltak zarbidan po'la bo'lgan a'zoy badanim zirqirardi buning ustiga zilzambil cho'qmorni har ko'tarib tashlaganimda qo'lim zirqillab og'rir jonim chiqib ketguday bo'lardi bir mahal ovqat berishdi tushlik bo'lsa kerak boshqalarga ko'proq menga kamroq ishdan bo'yin tovlaganim toshni kam maydalaganimgadir maydalaganimgadirchol qo'lini havoda harakatlantirib shuni uqtirdi shekilli to'ymay qoldim endi kechgacha qattiqroq ishlash kerak deb ko'ngildan o'tkazdim sheriklarimga bir piyoladan vino ham ulashildi kunlar shu zaylda o'ta boshladi dam olgani o'tirganimda a'zoy badanim qaqshab og'riydi shunga qaramay asta sekin tailandliklar tilini o'rganib oldim puxta bilmasam da har qalay gapimni sheriklarimga uqtira olaman piyonisalardan birining ismi andres ekan negadir ularni alkash deb atash menga odat bo'lib qolgandi uning onasi asli amerikalik ekan Taylandga dam olgani kelib shu yerlik bir yigit bilan tanishib qolibdi orada sevgi paydo bo'libdi biroq uning umri bir yildan nariga o'tmaydi amerikalik suluv isroildan kelgan boshqa bir sayyoh bilan topishib 2 oylik andresni otasiga tashlab yangi xushdorning yurtiga ketibdi bola yetti yoshga to'lganida otasi avtohalokatga uchrab olamdan o'tadi Shunga ham mana 20 yildan ko'p bo'ldi dedi andres kechqurungi rizqi bir piyola vinosini ichib olgach g'amimga vinoni sherik qildim oxiri piyanistaga aylandim onang seni so'roqlamadimi so'radim undan otamning aytishicha 3 yoshligimda bir marta qo'ng'iroq qilgan ekan u oshiq bo'lgan yigit shayton qavmidan ekan onamning bobosidan meros qolgan ikki milliondan ortiq pulini aldab suldab o'ziniki qilib olgandan so'ng orqasiga tepib qaydab yuboribdi xullas qo'ng'iroq qilganda otamdan pul so'rabdi sening yoningga boraman o'g'limizni sog'inib ketdim birga yashaymiz debdi biroq otam uning gaplariga ishonmagan shu shu dom daraksiz. Andresga achindim meniku otam ukalarim kunda bo'lmasa ham kunora eslab turishar bu bechoraning hech kimi yo'qsovub bo'lgan bir amallab ozgina vino ichib olsa bo'ldi kun bo'yi shuning kayfi bilan yuraveradi bir marta taskin ismli bo'ydor cho'pday ozg'in tishlari qorayib ketgan og'zidan qo'lansa hid keladigan odam bilan vino talashib urushib qoldi andresga bir piyola kamlik qildi shekilli taskinnikini tortib olmoqchi bo'ldi lekin u ham osonlikcha jon beradiganlardan emas janjal boshlanib yoqalashib ketishdi vino yerga to'kildi undan keyin haqiqiy mushtlashuv yolg'iz men ularning orasiga tushdim qolganlar pinagini ham buzgani yo'q bemalol vinosini ichib ovqatlanib o'tirdi taskin kaltak yeb o'kirib o'kirib yig'ladi so'ng yerga cho'zilib yotib to'kilgan nasibasini yaladi uning bu qilig'ini ko'rib ko'zimdan yosh chiqib ketdi andresdan nafratlandim va chidolmay yoniga bordim da agar yana bir marta uning vinosiga chang solsang bilib qo'y urib o'ldiraman dedim baqirib biroq gapim andresga chivin chaqqanchalik ham ta'sir qilmadi. U o'qib o'tirardi. Shu voqeadan keyin taxminan 3 oylarcha o'tganidan so'ng tinkamiz quriy boshladi kelganimizdan beri quyoshni ko'rmaymiz mehnatimiz og'ir lekin yeyishimiz yotib turishimizga odam tugul it ham chidamaydi ozib to'zib qoq suyakka aylandik biroq nimadandir umidvormiz bu yerdan qutulib chiqishdan emas albatta hech bo'lmasa bir martagina to'yib vino ichishdan men esa uyimni otamni hech qursa bir martagina ko'rishni orzu qilaman ish boshqaruvchi sukanga har safar ovqat olib tushganida umid bilan qarayman ishlaringni qilib bo'ldinglar endi sizlarni qo'yib yuboramiz deyishini kutaman biroq undan saz chiqmaydi o'zimning gunohxo'rlarim deydi ko'p yeb ichayapsizlar ishlaringning unumi yo'q avvalgilar sizlardan ko'proq ishlab kamroq vino ichardi insofsiz o'ylayman ichimda kun bo'yi ku qancha toshni maydalayapmiz ichidagi yaltiroq narsani ajratib beryapmiz hammasini bir cho'mich yog'on uchun qilyapmiz ku yana nima istaysanlar bizdan ammo gaplarim ichimda qolib ketadi qo'rqaman aytishga chunki endi kelgan paytimda yegan kaltaklarim esimdan chiqqani yo'q eslasam badanim jimirlab ketadi kang yiqildi u oramizda qari nimjoni ortiq chidolmadi ishlashga uni bir qop unday sudrab tepaga olib chiqib ketishdi keyin qo'yib yuborishdimi yoki o'ldirib bir joyga ko'mib tashlashdimi bilmadik shundan so'ng ruhimiz cho'kib ma'yus tortib qoldik ertasiga sokanya ikki yashik vino olib keldi o'shandagi qiyqiriqni bir eshitsangiz edi terimizga sig'maydigan darajada quvondik shu kungacha men ichmayotgan edim menga berishmasdi ham biroq bu safar sukanya yashiklarni o'rtaga qo'yib to'yguncha ichinglar bo'ldi ishlaring tugadi deganida de, o'zimni tutib turolmadim ko'zimdan yoshim tirqirab boqqancha hammadan oldin bir shisha vinoni qo'limga oldimda og'zini ochib shisha pishasi bilan ko'tardim bir daqiqada shishani bo'shatib ikkinchisini qo'liga oldim sheriklarim ham mendan ortda qolishmayotgan edi hamma imkon qadar tezroq va ko'proq ichishga urinar go'yo yashiklarni birov ulardan tortib oladiganday adashmasam to'rtinchi shishani bo'shatganimdan keyin boshim aylanib odamlar ko'zimga ikkitadan ko'rina boshladi bo'ldi nodir boshqa ichma deyman o'zimga o'zim lekin yana ichaman bir payt g'irt mast bo'lib qoldim qolganlar mendan da battar ahvolda edi uchtasi allaqachon ag'anagan boshqalari shishani quchoqlagancha g'o'ldirab o'tirardi ag'aagans ahvolimizni ko'rib kuldi va saxiyligi tutib bir donadan sigareta ulashdi tutatib olishimizga ham qarashib yubordi ana shu lahzalarda undan yaxshi odam yo'q edi biz uchun men dedi andres oyoqda zo'rg'a turarkan seni yaxshi ko'raman sen dunyodagi eng buyuk insonsan kel bitta o'pay ammo sukanya o'ptirmadi ko'kragidan itarib yubordi andres dumalab ketib sigaretani ezg'ilab yubordi va yotgan joyida yig'lay boshladi. Unga sigaretamni berib ovutmoqchi bo'ldim ammo eplay qimirlamasdi. Oradan biroz o'tib to'rttasi tepadan tushib keldi bu payt ko'zimni uyqu eltgan va yerda uzila tushib yotgandim ular bizni tepaga ko'tarib olib chiqayotganlarini aniq tiniq sezib turdim chiqsam quyoshga qarayman oftobda toblanaman deb umid qilgandimbolqu tarrakday mano'zimga kelganimda ummonda paroxodda suzib ketayotgandik porlagan ovozdan cho'chib tushdi birdan yonverimga qaradim menga taqdirdosh bo'lib qolgan sheriklarim birin ketin ko'zlarini ochishayotgan edi hamma hayron qayoqqa ketayotganimizni hech kim bilmasdi mening esa quvonchim ichimga sig'maydi chunki bir kun kelib ummonda paroxodda suzaman deb hech xayolimga keltirmagandim sheriklarim shunday ajoyib sayrdan huzur tuyishmayotgani meni ajablantirdi to'lqinlanib turgan ko'm ko'k suv havoda goh pastlab goh yuqorilab uchib yurgan oq charloqlar juda chiroyli edi nahotki bularni ko'rib odam zavqlanmasa balki dedi andrey suvdan ko'zini uzmay amerikaga yuvib oborishar bizni o'sha yoqda şey qandaydir ish qilsak kerak da yo'q dedi taskin paroxodning burugsigan mo'riziga qarab bu kema kichik unda amerikaga yetib bo'lmaydi menimcha yaqin atrofdagi birorta shaharga tashlab ketishadi u yoqdan uyimizga yetib borish o'zimizga qoladi he kuldi cool jo ismli hamrohimiz qaysi uyingga anavi yerto'lagami harna odamga qadrdon bo'lib qoluvdi o'sha yerto'la o'zimizga xon o'zimizga bek edik xohlagancha uxlardik birov kelib oromimizni buzmasdi u gapining oxirida og'ir oğur xo'rsindi so'ng sekin o'tirdi o'ksinganidanmi tanasi qaltiray boshladi xafa bo'lma uning yoniga cho'kdi jo yana shunaqangi joy topib olamiz undan keyin maza qilib yashaymiz yaxshisi bir qultumgina vino topib ber boshim yorilib ketay deyapti qayerdan topaman o'zim o'lay deyapmanu ozgina chidasak o'zlari berib qolishar shundan so'ng oraga jimlik cho'kdi bilaman barining xayolida vino chunki bularning joni dili faqat vino ana yuzlarida nim tabassum paydo bo'ldi hoynahoy xayolida tip tiniq qizil vinoni simirayotgandir ichadi da so'ng dunyoni unutib lazzat og'rishida rohatlanadi men esa bunday qila olmayman ko'm ko'k ummonga termulib juda olisdagi mung'ayibgina turgan kulbamizni eslayman yosh sho'x bolaligimni qo'msab ichgaman hamma yoqni tuman qopladi va asta sekin quyuqlashib suv ham ko'rinmay qoldi yuragim bezovtalandi siqildim negadir o'zimni ummonga tashlagim keldi kemaning bortiga borib tutqichdan ushladim qo'llarim titray boshladi nima qilmoqchisan dedi jo ortimdan kelib yelkamga qo'lini qo'yarkan bilmadim kerak emas yaxshi kunlaring hali oldinda shu bir og'iz gap ko'nglimga taskin berdi ochig'i joodan bunaqangi gapni kutmagandi bir piyanista bo'lsa his tuyg'ulardan yiroq niyatimni qanday payqadi sheriklarim yoniga borib boshimni ham qilib o'tirdim vaqt imillab o'tar bunga sayin xomushligimiz ortib borardi qizig'i endi mening ham vino ichgim kelayotgandi bir mahal kemaning biz turgan burni tomonga bir biridan baquvvat uchta yigit keldi yana kaltaklashsa kerak deb o'yladim ammo ular bunday qilishmadi biroq vino ham berishmadi sizlarga ikkita qayiq beramiz dedi ularning novcharog'i irjayib zo'r bitta orolga yaqinlashib kelyapmiz agar o'sha qayiqda orolga yetib borolsanglar tirik qolasanlar bo'lmasa izg'ib yurgan akulalarga yem bo'lasanlar akulaning yirtqichligini ko'p eshitganman u qayiqni bir zarbada bo'laklarga bo'lib tashlashi hech gap emas yuragim o'ynadi sheriklarim orasidan baquvvatrog'ini qidirdim ular bilan bitta qayiqqa chiqmoqchi edim qayoqda hammasi qoq suyak eshkak eshishga eşke yarashini xudo biladi mening ham o'zimga ishonchim yo'q shu bois o'zimni taqdirning ixtiyoriga topshirdim o'tirganimizdan keyin bizni suvga tushirishdi so'ng kema suvni yorib ildamlab ketdi uning ortidan bir muddat alam bilan termulib qoldik biroz yurgandan so'ng kema to'xtaydi bizni bortga olishadi hazillashuvdek deyishadi so'ng vino berishadi biroq bu shirin umidli o'ylar sarobga aylandi kema shitob bilan bizdan uzoqlashib ketdi umidimiz uzilib boshimiz egildi va mening ko'zim qayiq tubidagi teshikdan kirayotgan suvga tushdi g'arq bo'lamiz baqirib yubordim vahimaga tushib mening ovozim havoga singib ulgurmay o'ldik deya taskin o'kirib yubordi marazlar itdan tarqaganlar qichqirdi jo' boshqalar ham butkul sarosimaga tushib qoldi qayiq tobora suvga to'lardi jazavada tezroq eshkakni tez eshish zarurligi shundagina orolga yetib olish mumkinligi hech kimning xayoliga kelmasdi bu orol deganlari bor narsami yoki ro'yomi birov bilmaydi to'pig'imgacha suvga botib tik turgancha to'rt tarafga qarayman tuman hech vaqo ko'rinmaydi ana bir mahal qo'shni qayiqda taskin baqirib qoldi u ham tik turgancha alanglab orolni qidirayotgan ekan u qo'li bilan ko'rsatgan tarafga ko'zim teshilguday bo'lib qaradim bizdan taxminan 2-3 kilometr narida nimadir qorayib elas elas ko'zga tashlanib turardi suzaylik suzaylik deb qichqirib yubordim o'zim sezmagan holda padarla'natilar qayiqlarda bor yo'g'i ikkitadan eshkak qoldirishgan ekan harchant urinmaylik qayiqlarimiz qoziqqa bog'lab qo'yilganday hech jilmasdi bu ahvolda yuz qulochchayam suzishimiz amri mahol qayiq ichiga yig'ilgan suvni hovuchlab chiqarib tashlashga urindik tuyani qoshiqda sug'organday gap edi qayiq borgan sari suvga to'lib og'irlashardi bir marta qishlog'imizning etagidan oqib o'tadigan katta ariqqa cho'kib ketganman menimcha olti yetti yoshlar atrofida bo'lsam kerak suv yutib o'lishimga bir baxiya qolgan nafasim qaytib shunaqangi qiynalgandimki hali hanuz esimdan chiqmaydi o'sha voqeani eslaganim hamon jon talvasasida uvadasi chiqib ketgan yirtiq kiyimlarini yechib tashlab o'zimni suvga otdim va yuzalab kelib qayiqni orqasidan itardim biroq qayiq olg'a siljish o'rniga ortiga keta boshladi nima qilyapsan tentak qichqirdi jo chiq qayiqqa bir amallab olti yuz metrgacha siljidik boshqa qayiqdagilarning ahvoli biznikidan battarroq ular biri qo'yib boshqasi baqirar yordam so'rardi biroq bu dod faryodni kim ham eshitadi hammaning joni o'ziga shirin qayiqni dedim tomog'im yirtilgudek qichqirib buni qarang amerikalik hindular haqidagi bir kinofilmda tang vaziyatda shunday usulni qo'llashgani yodimga tushib ketdi akulalarga yem bo'lmoqchimisan ahmoq baqirdi taskin agar hozir shunday qilmasak keyin kech bo'ladi baribir cho'kib ketamiz gapim javobsiz qoldi lekin qayiqdosh sheriklarim gapimga kirishdi bizni ko'rgan boshqa qayiqdagilar ham shu usulni qo'llashdi lekin suvga to'la boshlagan qayiqni ag'darishning o'zi bo'lmas ekan uch kishi bir tomonga o'tib bor yukimizni tashladik qani endi qayiq bir tomonga yotsa o'zimizni esa qushday yengil bo'lib qolgan ekanmiz baribir ming mashaqqat bilan bo'lsa da uddaladik qayig'imiz to'ntarilgan qozonday suv yuziga qalqib qoldi uchalamiz uning orqa tomoniga o'tdik da oyog'imizni tinimsiz shaloplata boshladik biroq uzoqqa keta olmadik. darmonimiz qurib hansirab qoldik to'xtab ozgina dam oldik shu payt piyanista jo akulaga o'zimizni sezdirib qo'yamiz bu ahvolda deb vahima soldi suvning sovuqligidan suyak suyagimgacha muzlab ketayotgan chog'da Jonning bu gapi yuragimga qutquv soldi bo'ynimni cho'zib atrofga qaragan bo'ldim har tugul tepa qanotini antenna qilib suzadigan maxluq ko'rinmadi ko'nglim biroz xotirjam tortdi va yana oyoqlarimni qimirlatib suvni shaloplata ketdim asta sekin masofa qirqilib ko'zimizga jannatday ko'rinayotgan orolga yaqinlashaverdik yurak esa hapriqdi kuchimizga kuch qo'shilganday bo'ldi tuman butunlay tarqab quyosh ufqqa yonboshlagan pallada manzilga yetdik tinka madorlarimiz qurigan suvdan chiqa solib issiqqina toshlar ustiga cho'zilib yotib oldik tanam shunaqangi yayradiki ast qo'yaverasiz sandiqdan ham katta silliq toshlar oftob nurida rosa qizigan ekan demak bu yerga tuman tushmagan muddat yotdik. biroq ko'p o'tmay quyosh hali botib ketmasidanoq tagimizdagi tosh soviy boshladi dastlab men o'rnimdan turib cho'zilib yotgan sheriklarimga bir sidra qarab chiqdim qiziq negadir to'rt kishi qolgan edik hayron bo'lib, teparoqqa ko'z ko'yutirdim yo'q hech kim ko'rinmaydi nahot cho'kib ketgan bo'lsa orolga hammamiz chiqib kelgandik ku yoki <laughs> menga shunday ko'ringanmidi deya o'yladim o'zimga ishonib ishonmay ko'zlarini yumgancha kuraklarni toshga berib yotgan hamrohlarimni yana birma bir nazardan o'tkazdim yo'q <laughs> adashishim mumkin emas haqiqatan ham bitta odam kam qiziq qayoqqa yo'qoldi umiyamda ming bitta o'y bilan orolga ko'zim ilg'aguncha sinchiklab razm soldim unda bunda bo'y cho'zib turgan butalaru yetti sakkizta daraxtni aytmaganda faqat toshdan iborat edi unchalik ham baland emas bir nafasda tepasigacha chiqib olish mumkin tepaga chiqib atrofga qaragim keldi yu lekin qo'rqdim. aytib bo'ladimi qanaqangi hayvonlar bor bu yerda bu mo'jazgina orolda ayiq yo'lbarsga o'xshagan yirtqichlar yo'qdir lekin kattaroq ilon bo'lishi ehtimoldan xoli emas sekin taskinni turtdim qo'y dedi u ko'zini ochmasdan ozgina dam olay darmonim qurib ketdi ko'ng yo'q cho'kib ketmaganmidi dedim uni yana qattiqroq turtib bilmadim meni tinch qo'y boshqalar ham qilt etmay yotibdi demak uyqularini buzganimdan naf yo'q o'zim bir aylanib kelaman ilon yo'qdir bekorga shubhalanayotgandirman deb o'yladim qiziqish ustun kelib yuqorlay boshladim qiynalmay tepani zabt etdim bir muddat ko'nglim zavqqa to'ldi xiyol avvalgi cho'kib ketib akulaga yem bo'laman degan qo'rquv ko'ngilni tark etdi ko'm ko'k ummonga mahliyo bo'ldim mayin esayotgan shamoldan dilim yayradi bir necha daqiqa shu taxlid turganimdan keyingina ning narigi tarafiga qaradim. Biz yetib kelgan tarafga nisbatan xila yoyiqroq daraxtlari ham Lekin ekan. Bir ko'pdaylekindo'pidayknbirpada aylanib chiqsa bo'lar ko'rinib bo'larnkongqolarmikin degan o'yda har bir xarsanga sinchiklab qarayman biroq qorasi ko'rinmaydi so'l tomondagi qiya bir toshning ortida qandaydir sharpa ko'ringanday bo'ldi ko'zimni uzmay qarab turdim yo'q mening ko'zimga shunday ko'ringandir degan o'yga bordim tepada turib quyosh botishini tomosha qilishning gashti boshqacha bo'larkan qip qizil barkashday quyosh ummonga cho'kib ketayotganday vidolashayotganday so'nib borayotgan cho'g'day nurlarni atrofiga sochib bor budidan ayrilayotir go'yo oftob butunlay ko'rinmay ketguncha ko'zimni uzmay turdim qishlog'im qaysi tarafdaligini o'zimcha chamaladim entikdim ko'zimga yosh qalqdi so'ng alam bilan peshonamni silab pastlikka endim topdingmi so'radi taskin yo'q yerga kirib ketdimi yonimga kelib cho'zilgandi ku dedi andres o'rnidan turib o'tirib qorni ochib ketdi itdan tarqaganlar vino bermagani yetmaganday bir birda non ham tashlab ketishmadi ya ochimizdan o'lib ketamiz shekilli nafasingni siqil, dedi jo yotgan joyida qayerga ketgan bo'lishi mumkin dedim boshimni qashlab orol katta ekanmi so'radi andres qayoqda unda o'zi keladi biroq ko'ng kelmadi tungi sovuqda diydirab amallab tongni ottirdik quyosh bo'y ko'rsatdi bir terak bo'yi ko'tarildi tanamizga yugurgan bo'ldi. yana ko'ngni esladik jonga tegdi o'kirib yubordi andres yaxshisi biror yegulik topaylik. Uning gapi turtki bo'ldi o'zi ichaklarimiz bir biriga yopishib qolayozgan edi birin sirin o'rnimizdan turib avval yuqoriga chiqdik keyin orolning orqa tarafiga o'tdik lekin oroldagi daraxtda bir dona ham yegulik mevasi yo'q ekan alamimiz olti bo'lib atrofga jovdirab bilaman u ovqat yemaydi yu lekin vino ichmasa jinni bo'lib qolishi tayin xayolimga ildiz yeyish kerak degan o'y keldi tarix o'qituvchimiz uzoq o'tmishda ajdodlarimiz ildiz yeb kun ko'rishgan deb aytgan edi qo'limga uchqurroq toshni olib kichkina bir butaning tagini kovlay boshladim yonimdagilarning miyalari qaynab ketganidan ishimga e'tibor ham berishmadi ildizning tami nordon ekannni bo'ladi yana bitta ildizni kovlab oldim bunisining tuprog'ini qoqib bir qavatini shirishga ulguroldim xolos jo qo'limdan yurqib olib og'ziga tiqdi da go'yo birov og'zidagini tortib oladiganday shoshib chaynay boshladi luqmani yutgach mamnun iljaydi kallang ishlar u menga qarab maqtov menga yoqdimi yemishimdan ayrilganimdan xafa bo'lmadim aksincha ruhim ko'tarildi tag'in bir butaning tagini kovlayotib berimga alangladim endi bu ildizni yana kimdir ilib ketishini istamasdim ammo endi xavotirga hojat yo'q edi sheriklarim o'zlari ildiz kovlashga tushib ketishgandi biz go'ng titkilayotgan parrandaga o'xshardik farqi shuki parranda yumshoqqina go'ngni oyoqlari bilan titadi biz esa toshloq yerni tosh bilan kovlayapmiz Lekin ildiz bilan qorin to'yg'azib bo'lmas ekan nordon narsani g'ajish medaga tegarkan ko'p o'tmay birin ketin yer kovlashni bas qildik biroq ildiz kovlagan joyimizda cho'nqayib boshimizni ham qilgancha o'tiraverdik Go'yo bu joydan turib ketsak birov kelib yerimizni olib qo'yadiganday har qaysimiz o'z qovagimizni butamizni yo'qotib qo'yishdan cho'chayotgandik. Charchab, holdan toydik. Havo isib, lanch bo'lgandik buning ustiga kechasi sovuqda mijja qoqmaganimiz bois uyqu bosib kelardi Chanqagandik. negadir suvli ildiz chanqatardi lablarim tuproqqa belangan og'zim taxir edi shundanmi o'tira olmadim. o'rnimdan turib ko'm ko'k ummonga qaradim va asta sekin pastga boshladim. Sheriklarim ortimdan ergashar deb o'ylagandim biroq ular joylardan qimirlamadi suv sho'r ekan kecha suzganimda xo'plab ko'rmagan ekanman ovora bo'ldim deb o'ylab endi izimga qaytganimda toshlar orasidan suzib chiqayotgan buloqqa ko'zim tushdi birdan jon kirdi cho'k tushib bir hovuch suv olib ichdim biram mazaliki asti qo'yaverasiz hovuchilab o'tirishga sabrim chidamay labimni buloqqa tutdim yutoqib qonib ichib keyin qaddimni rostladim da tepadagi sheriklarimga baqirdim hov o'tiraverasizlarmi suv bor ekan suv ular o'rinlaridan turishib men tomonga yugura boshlashdi joga hovliqmaliga pand beray dedi oyog'i bir chalinib ketdi yu lekin darrov o'zini o'nglab oldi buloq boshida uzoq o'tirdik suv ichganda yengil tortganday bo'luvdik oradan biroz o'tib charchog'imiz sezilib uzala tushgancha quyoshning qaynoq tig'i ostida uxlash azob ekan o'rnimizdan turib tik o'sgan tanasi yarim quloch keladigan faqat tepasidan shohalab barg chiqargan daraxtning bir parcha soyasiga o'tdik. Soyaga hammamiz sig'madik shu bois ikkiga bo'lindik. Bilmadim qancha yotdik Bir mahal qornim g'uldiray boshladi o'tib ketar deb qimirlamadim lekin burab og'riy boshlagach chidab turolmadim o'rnimdan sapchib turib ko'zdan panaroq joyga yugurdim shu yetmay turuvdi o'yladim inqillab sinqillab joyimga qaytib kelib endi bu balodan qanday qutulaman peshonimdagi terni artib cho'zilganimni bilaman andres inqilladi so'ng o'rnidan turib pastlikka yugurdi ishonasizmi sheriklarimning barisi birin ketin holi joyga chopishdi yaxshiyam men ikki marta chopib qutuldim ular besh olti marta qatnadi yu odammassan dedi holdan toygancho maqsading bizni sharmanda qilib o'ldirishmidi shuncha ko'rgan azobimiz kammidi men qayoqdan bilibman dedim o'zimni oqlamoqchi bo'lib shu bilan qorin to'ysa kerak deb o'ylovdim da to'ydimi qorning bundan ko'ra ochimizdan o'lganimiz yaxshi emasmidi ochlik azobi bundan kam bo'lmasligini jo bilar lekin hozir uning joni qiynalayotgandi shu bois og'ziga kelgan gapni qaytarmayapti men esa ich iç ichimdan ishqilib so'kinib yubormasinda so'kinsa o'zimni to'xtata olmay qolaman deb o'ylardim har tugul u imadi kechga borib xudoga nolalarimiz yetdimi harqalay ahvolimiz biroz yaxshilandi lekin ichimizdagi bor ohorimiz to'kilib kechagidanda battar darmonsiz bo'lib qoldik ertasiga quyosh terak bo'yi ko'tarilganda uyg'ondim qimirlashga majolim yo'qsmonga qarab yotaverdim bir mahal andresningdmdegan baqirig'i eshitildiovztomonga boshimni zo'rg'a burib qaradim andres gurillab yonayotgan olov atrofida raqs tushardi yonida hech kim yo'q u alanga tevaragidan besh olti marta qiyqirib aylangach biz yotgan joyga yugurib keldi yugurishi mast odamning gandiraklashiga o'xshardi biron kalima so'z aytishga ojizmanu uni yiqilib ketmasaydi deb o'ylayman baliq tutamiz dedi u hovliqib pastda kamar bor ko'rdim baliqlar kamarda ko'p bo'ladi endi pishirilgan baliq yeymiz uning gapidan so'lagim oqib ketdi o'zimni majburlab qo'llarimga tayanib turib o'tirmoqchi bo'ldim boshim aylanib yonboshimga ag'inib tushay dedim boshqalar qimirlab ham qo'ymadi andresga havasim keldi u bizdan ko'ra chidamli ekan qalay oyoqda yuribdi tur, dedi andres qo'ltig'imdan suyab turg'azishga urinib bu ahvolda o'lib qolamiz. ushlaylik, pishirib yeymiz. Lekin meni turg'azishga uning kuchi yetmadi O'zi o'tirib qoldi shundan so'ng amal taqal qilib o'zim oyoqqa turdim andres bilan suyashib pastlikka yana boshladik u nuqul ikkita toshni bir biriga urib olov chiqarganini vaysardi andres kamar deb ko'rsatgan joyga suvga tushganimdan so'ng biroz tetiklandim u adashmadi qo'limni kamarga tiqishim bilan besh oltita baliq potirlab qochdi bittasini ushlab oldimda quruqlikka otib yuborib yana suvga qo'limni tiqdim tag'in omadim chopdi baliqlar bilakday kelardi bittasini andres ikkovimiz paqqos tushirdik ikkinchisini cho'zilib yotgan sheriklarimizga olib bordik Ular qilganlardan keyin ham yarim soatcha Osha kuni kechgacha baliq ovuvi bilan mashg'ul bo'ldik bir yoqda olov yonib tursa boshqa tomonda yegulik bo'lsa ko'ngil ham xotirjam tortib qolar qolarkan bemalol xayol surishga bir nimalarni orzu qilishga mayli tug'ilarkan kon qayerga yo'qoldi ekan so'rab qoldi jo qorong'i tushib gulxan atrofida uymalashib o'tirganimizda hech qayerda ko'rinmadi ya dedi andres yarmi yonib cho'qqa aylangan shoxni sermab o'ynab qirg'oqqacha suzib kelgani aniqmi dedim men keluvdi yonimga yotganiniyam bilaman keyin qayoqqa g'oyib bo'ldi balki senga shunday tuyulgandir qayoqqa g'oyib bo'lishi mumkin orol o'zi bir hovuch bolsa cho'kib ketganda bechora deb jo andresga qarab qo'ydi uning gapi haqiqatga yaqinroq edi chunki kongning qanoti yo'qki biron joyga uchib ketsa piyanista ham yaxshi edi shuncha vaqt ishlab birovga qattiq gapirganini eslay olmayman so'nggi paytlar ramaqijon bo'lib qolgandi uni yegan akulalar ham baraka topmagan qoq suyakni g'ajishdan nima foyda suyaknig'asahar vaqti sovqotganimni aytmaganda orolga kelganimdan beri endi odamday uxladim aloq chaloq tushlar ko'rdim biroq yodimda qolmadi sovuq o'tib dag' dag' qaltirab o'tirishga majbur bo'ldim qarasam o'chib qolibdi qo'limga shoxcha olib kul uyumini titdim tagida bir hovuch cho'q qolgan ekan darrov ustiga bir siqim xas cho'plarni tashlab pufladim alanga olishi qiyin bo'ldi tutadi qarang amallab olov yoqib baliq pishirib yebmiz u o'tni o'chirmay saqlash xayolimizga ham kelmay uxlab qolibmiz navbat qolibmizbilan shoh shabba qalabo'tirs nihoyat xas cho'p olov olib unda biroz isinganimdan keyin sheriklarimga qaradim andres bilan jo pishillab uxlab yotibdi taskin yo'q avvaliga hojatga ketgandir deb xayol qildim biroq tong otib quyosh chiqqungachayam kelmadi nima balo borgan joyida uxlab qoldimi degan o'yda o'rnimdan turib yaxshilab kerishib oldim da orolchaning o'ngu so'lini Ko'nglimga vahim tushdi va andres bilan jonni uyg'otmoqchi bo'lib engashganimda yerda bir nimaning sudralgani iziga ko'zim tushdi qo'rqib sheriklarimga baqira boshladim qaranglar bunga qaranglar qaralarikkala sherigim ham cho'chib uyg'onib ko'zlarini uqalashdi nima bo'ldi tinchlikmi so'radi jo nimadir bu yerdan sudralgan mana izi jo istar istamay egilib qaradi ammo uyquli ko'zlari izni ilg'amadi boshini ko'tarib menga anqaydi mana mana deb qo'limni tekizib yerdagi izni ko'rsatdim izga o'xshamaydi ku nimalar deb valdirayapsan shuning uchun uyg'otdingmi taskin yo'q Ketgandirda yengillashgani 2 soatdan beri yo'q izlaylik avvaliga ular qayta joylariga cho'zilishdi biroq o'ylari tinchlik bermadi shekilli turishdi. orolchani izg'ib aylanib chiqdik yerga kirib ketganmi osmonga uchganmi taskinni topmadik shundan so'ng bizni vahima bosdi avval suvga tushib ketgandir degan taxminga bordik keyin biror ajdaho sifat ilon yoki timsoq yeb ketgan degan ehtimol paydo bo'ldi lekin bu farazlarga o'zimiz ham ishonmasdik kecha qornimiz to'yib baliqxo'rlik qilganimizdan keyin biroz kuchga enib qolgandik taskin suvga tushib ketgan taqdirda ham bemalol suzib chiqa olardi buning ustiga ummonning orolga tutashgan joylari xila sayosku ku dedi cho' ilon yoki timsoh yegan deydigan bo'lsak hech qursa taskinning baqirganini tipirchalaganini eshitardik baliq ovimiz biroridan kelmadi uchtagina tutdik va shu bilan qanoatlandik shu paytgacha og'izlaridan vino tushmagan ildizni achitsak balki spirti chiqib qolar degan xom xayolga borgan andres bilan jo ichimlik haqida og'iz ochishmadi bir birimizdan ikki qadam uzoqlashmay yurdik kechasi kelishdik tun osuda kechdi lekin kun bo'yi qo'rquv bizni tark etmadi tiq etgan tovushga alanglab qaraymiz biror shubhali narsa ko'rinmadi bugunimiz kechagi kundan farq qilmadi faqat ko'proq ko'roqbaliq tutdik jo bilan andresning xayoli yana xayolivinoga ketdi andres butalarning barglarini yig'ib kelib obdon ezg'iladi biroq achitishga idish yo'q edi shundan keyin alam bilan ezg'ilagan barglarni uloqtirib yubordi va bir qultum vino ichib keyin o'lsam armonim yo'q deya baqirdi ertasiga uning joga g'alati qarayotganini sezib qoldim bu orolda bizdan bo'lak jonzot yo'q hatto ilonlar ham bor bo'lganida botqoqlikda yashaydi demak ko'rardik da qalloblik qilish joning qo'lidan kelmaydi yuz foiz ishonchim komil uni ichkilikdan boshqa narsa qiziqtirmaydi o'zini turtib yuborsa yiqilib tushguday ahvolda lekin andres hali baquvvatga o'xshaydi olov yoqishni uddaladi baliq tutishni ham shu o'ylab topdi ehtimol bizni ishlatgan o'sha muttahamlar bilan til biriktirgan bo'lsachi balki gugurtni yashirincha olib chiqqandir qiziq bizni o'ldirib yuborish uchun til biriktirish shartmi kemadan suvga itarib yuborsa bo'ldi edi cho'kib akulalarga yem bo'lib ketardik unda nega u joyga g'alati qaradi qo'ling bilan ushlamaguncha o'g'ri o'g'ri emas derdi otam nima bo'lgan taqdirda ham uni kuzatishim kerak salgina ortiqcha harakat qilsa bo'ynidan bo'g'aman har qalay unga kuchim yetadi shunday o'ylar bilan navbatim o'tib ketgan bo'lsa da ko'zimni yumib o'zimni uxlaganga solib yotdim aslida andresni birinchi navbatga qo'ysak bo'larkan navbatdan keyin tarrakday qotib uxlardi ertasiga tushga yaqin andres yig'iladi vinoning xumori tutibdi jo unga qayrilib qaramadi ham chunki vinosiz o'zining tinka madori qurib borayotgandi tushda ikkalasi ham baliqdan shunchaki tatindi xolos shu baliqning o'rniga bir qultumgina vino bo'lsa edi dedi jo ummonga umidsiz termulib sabr qilaylik chi birorta kema o'tib qolar olib ketishmasayam biror shisha vino tashlab ketar dedim uning ko'nglini ko'tarish maqsadida kosh kiydi dedi u chuqur xo'rsinib lekin hecham ishongim kelmayapti essiz mast paytimda biror mashinaning tagida qolib o'lib ketmagan ekanmanda qiynalib yurmasdi. hali ko'p ichasan mana men aytdi dersan ammo badbaxt joga yana vino ichish nasib etmagan ekan Ertasiga u ham yo'qolib qoldi tunda mendan keyin navbatchilikka turgandi uyg'otganimda bir narsalar deb g'o'ldiradi da turib o'tirdi Keyin men cho'zildim ko'zimni yumar yummas uyquga ketibman ertalab tursam u yo'q tuyqusidan nahotki undan ham ayrildik degan o'y keldi xayolimga Yo'g'i, yurgandir aylanib hamma yoqni axtardim topolmagach endi uyqudan turib boshini ham hamqilrib o'tirgan andresning tepasiga kelib baqirdim Joqani, u hayron bo'lib menga qaradi bilaman dedim unga o'qrayib hammasi sening ishing bitta bitta o'ldirib suvga tashlab yuboryapsan endi o'zingni o'ldiraman jinnimisan andres o'rnidan turishga ulgurmay basharasiga tushirdim aftidan u buni kutmagan edi yonboshiga gup etib ag'anadi o'rnidan turmoqchi bo'ldi biqiniga tepdim O'g'janak bo'lib qolgan andres nega nega urasan dedi ingrab qani jo nima qilding uni orolda sen bilan mendan boshqa biror zog' yo'q-ku, nomart." bilmayman iltimos boshqa urma meni o'lib qolaman men ham uxlayotgandim hech balodan xabarim olib yerni mushladi. alamimdan ko'zimdan yosh chiqib ketdi unda bu kimning ishi kimga kerakmiz biz bizandres yonimga o'tirdi labidan oqqan qonni titragan qo'llari bilan artayotib men qilmadim dedi hirqirab bu yerda sen bilan mendan boshqa yana kimdir borga o'xshaydi qani o'sha kimdir nega uni biz ko'rmayapmiz hammayoqning titpitini chiqardik ku o'sha kuni bir dona ham baliq tutolmadik kun bo'yi daraxt soyasida mum tishlab o'tirdik quyosh ufqqa yonboshlagan mahal bir birimizdan yiroqlashmay o'tin terib kelib gulxan yoqdik osmonda yulduzlar charaqladi havo charaqladijujika boshladik andres meni o'ldirma nima desang tayyorman iltimos faqat o'ldirma kema kelib qolishidan umidim bor agar vino ichmay o'lsam armonda ketaman dedi Joni, taskinni boshqalarni men o'ldirgan deb o'ylayapsanmi dedim jahlim chiqib nima qilay yig'lashga tushdi u Hali biroz yashasam deyman rostini aytay shu yoshimgacha biror qizning qo'lini ushlamaganman ichim to'la armon meni tashlab ketgan bo'lsa ham, onamni bir ko'rishni istayman u yelkamga boshini qo'ydi men esa bez bo'lib o'tiraverdim gaplariga ishonmadim odamlarga ishonib ishonib mana qay ahvolga tushdim endi bunga ishonsamda u o'ldirib yuborsa meni axir meniyam armonlarim bir dunyo qay birini aytay men hali qo'limni qonga botirganim yo'q botirmayman ham ertasiga ochlik yomon azob berdi baliq ovlamasak bo'lmadi ammo ishtaha yo'q toradan yana ikki kun o'tdi kechalari qushuyqu bo'lib qolganman tiq etgan tovushgayam uyg'onib ketaman chigirtkaning chirillashiga tvba shu yerda ham chigirtka bor ekan ummonning shovullashi qo'shilib qolsa vahimani ko'ring darrov sergak tortaman joy yo'qolib qolgan kunning uchinchi oqshomi sergak yotgandim qulog'imga ixragan tovush chalindi uyg'onib ketdim shundoq boshim ustida birov qarab turibdi jonponim chiqib ketdi Qo'rqanimdan ko'zimni chert yumdim Yonginimda yotgan andres bir ikki marta ixradi yu jimib qoldi Ey xudo deb o'ylayman ish qilib menga teginmasin shundan so'ng nimaningdir sudralgani va qadam tovushi eshitildi eshiildinafasim ichimga tushib ketgan tanam quloqqa aylanib sheriklarini gumdon qilgan jonzotning uning odamligiga ishonmasdim uzoqlashishini kutdim biroz o'tib yuragimda g'azab alangasi yondi hech kim qolmadi hammani o'ldirdi bu yovuz endi u meni tinchitadi hoziroq hamla qilishim kuchim yetsa uni jahannamga jo'natishim lozim boshqa chora yo'q ortidan bormasam izini yo'qotib qo'yaman undan keyin ajalini kutib kerak. tanamga g'oyibdan kuch enib o'rnimdan irg'ib turdim uning qay tarafga ketganini taxmin qilib izidan tushdim. 20 qadamlar yurganimda miltillagan shulaga tushdi. taqqa to'xtadim yurarimni ham yurmasimni ham bilmayman oyog'im qaltiraydi bormay desam ertaga o'lib ketishimni o'ylayman axiyri engashib timirskilagancha chaqaloqning boshidagi toshni qo'limga oldimda, tovush chiqarmay qadam tashlab o'sha shula miltillagan joyga yaqin bordim ikki qadamcha qolganida Diqqatimni jamlab emaklagancha boshladim. Yorug'lik chiqib turgan joy o'raga o'xshardi yer bag'irlab yotgan joyimda sekin pastga qaradim-u, hayratdan qotib qoldim o'raning ichi ancha keng o'rtada gulxan yonib turar baquvvat bir odam qo'lidagi bolta bilan andresning jasadini chopardi peshonamdan sovuq ter chiqib ketdi trek o'zimni orqaga tashladim a'zoyi badanim dag' dag' qaltiraydi ko'rganim qo'rqinchli tushga o'xshaydi o'ngimmi yo ishonmasdim dmnafasimni yutib yana bir marta tuynukdan qo'rquv o'rnini g'azabim egalladi shekilli dadillanib kattaroq tosh qidirdim qo'limga o'n kilocha keladigan tosh ilindi sekin ko'tardim da tuynukning og'ziga keldim pastdagi odam nusxa maxluq jasadni bo'laklash bilan band bor g'azabim bilagimga endi va qulochkashlab toshni zarb bilan o'raning ichiga uloqtirdimki tosh qotilning boshiga gursillab urilganini eshitdim boshidan har tomonga qon sachradi va u yuz tuban yiqildi o'zim bir muddat tosh qotdim vujudim muzlab qolganday nima ish qilib qo'yganimni anglay olmasdim bu shunchalik tez yuz berdiki aqlimni yig'ishga ham qoldim aqlim bilan qilmadimmi shu ishni degan xayolga bordim hammasini oldindan mo'ljallagandim maqsadim jonimga qasd qilmoqchi bo'lgan maxluqni o'ldirish edi boshqacha bo'lishi mumkin emas lekin lekin men odam o'ldirdim birovning qonini to'kdiming darmoni qurib cho'k tushib o'tirib qoldim o'tiraverdim shu o'tirganimcha çi... quyosh bir terak bo'yi ko'tarilguncha qimirlamadim xayolimdan nimalar kechmadi esla olmayman. balki aql idrokim o'chgandir lekin qattiq qo'rqqanim rost yoq qilmishimni sezib qolishlaridan qamashlardan qo'rqqanim yo'q odam o'ldirish juda yomon ekan nihoyat o'rnimdan turdim Shunda tosh ustiga o'tirganimni, tizzamga tosh botib ketganini sezdim ichki bir tuyg'u meni o'raga tushishga undadi oh ayni lahzada buning men uchun naqadar qo'rqinchli ekanligini bilsangiz edi buning o'rniga ummonga cho'k deysa, bajonidil rozi bo'lardim boshim tiqib qaradim bu yerdagi manzara meni battar dahshatga soldi qator terilgan o'ntadan ziyod kalla suyagi o'ra doriga osilgan odamning qo'li soni ko'zim tinib esim og'ib qolayozdi yiqilib tushmaslik uchun o'raning labiga qo'llarimni tiradim oh maraz bu oua maxluq sheriklarimdan boshqa yana qancha kishilarning boshini yegan ekan o'ylaganim sayin g'azabim toshdi va hech ikkilanib o'tirmay tap etib ichkariga sakrab tushdimo'r emas, bu bir g'or edi. Havosi shunaqangi badbo'yki, dimog'ni yoradi Beixtiyor qo'lim bilan burnimni bekitdim ko'zlarimga ishonmaymanu lekin dorga ilingan go'sht bo'laklari pishirilgan edi kgulxan o'chib qolgan esa da quyoshning yorug'i ichkarini yoritib yuborgan xom go'sht bilan farqlab chidab duyoshningin ko'zim shokosaday ochilib tili og'zidan chiqib qolgan odamxo'rning roshini bir tepdim shunda uning yelkasidagi rasmga ko'zim tushdi nuqtadan iborat belgi shundan keyin uning kimligini yanayam yaxshiroq angladim g'azabim ikki hissaga ortdi murdani tepkan odammasdim lekin hozir o'zimni tutolmay nafasim bo'g'zimga tiqilguncha odamxo'rning jasadini tepkiladim so'ng manglayimdan oqqan terini artib bu iflos yana nima qilg'iliklar qilgan ekan degan o'yda atrofni kuzata boshladim g'orda bolta pichoq narvon va bir kishi cho'zilsa bo'ladigan xas xashak to'shalgan yotoq joy ham bor edi bo'rtib chiqqan toshlardan binoydek tokcha yasab olibdi bu yovuz tuz gugurt va yana bor ortiq bu yerda narvonni g'orning og'ziga tashqariga trtaachiqqach biroz cho'zilib yotdim butkul holdan toygan edim rom olgim kelar biroq ko'zimni yumishim bilan g'orda ko'rganlarim jonlanardi odamxo'r toshlarni surib tashlab g'ordan chiqib kelayotganday tuyulaverdi qo'rqib boshimni ko'tarib g'or tomonga qaradim mayin shamol esardi g'or og'ziga qotirilgan xarsang qabrday do'mpayib turardi men bu yerda ortiq tura olmasligimni sezardim bir oqshom yuragim yorilib o'lib qolaman deb o'yladim xayolimda o'liklar endi tinch qo'ymaydi lekin qayoqqa boraman qo'ymaydigandekyoqq suv bo'lsa boyagi jur'atdan yuragimda asar ham qolmagandi shu yerda tag'in ozgina o'tirsam meni vahimaga solayotgan oqshomni kutishga ham hojat qolmaydigandek sudralib o'rnimdan turib yuqoriladim orolning eng baland joyiga chiqdim uzoqlarga termuldim kutilmaganda kun chiqar tomonda chaproqda bir qora narsaga ko'zim tushdi yuragim hapriqib ketdi nafas olishim tezlashdi nega shu paytgacha qaramadim u tarafga men qutuldim men omon qolaman deb baqirgancha raqsga tushib shodligim cheksiz edi xuddi qishlog'imni ko'rgandek bo'lgandim. Ammo shodligimning umri juda qisqa bo'ldi tuyqusidan xayolimga kelgan u yergacha qanday suzib yetaman degan o'ydan hafsalampir bo'lib cho'k tushgancha yig'lab yubordim o'lib ketamanmi shu toshlar orasida ey xudo yerni mushtlab nola qildi bu bilan ham qanoatlanmay qo'limga ilingan toshni olib pastga uloqtirar ayni chog'da xuddi birovdan qasd olayotganday mana senga yaramas mana senga deb baqirardim otgan toshlarimdan biri uzoq uchdi ko'zimdan yosh oqqancha qarab turdim tosh yerga tushib dumalayotganida ko'zim qayiqqa tushdi qayiqning burni quruqlikka turtib chiqib dum qismi esa suvda qalqib turardi g'am bilan quvonch orasi bir qadam ekan men shamolday yelib pastlikka hovliqqanimdan sho'ng'idimo'zini to'xtatolmay teshigini egnimdagi yirtiq ko'ylagimni tiqib bekitmoqchi bo'ldim ko'nglim to'lmadi bir toshni ponaga o'xshatib yo'nib ustidan ko'ylagimni o'rab teshikka tiqdim hartuul teshik jips berkildi baxtimga esak ham bor ekan ekanqayiqqa o'tirib so'nggi bor quvonchu qayg'ularimga maskan bo'lgan orolga qaradim sheriklarimni birma bir esladim ko'z yoshga to'ldi tirik qolsam ular uchun qasd olishni ko'nglimga tugdi shundan keyin eshkak yasha boshladim ochig'ini aytsam shu orolga ham mehram tushib qolgan ekan ha bu yerda xavf xatar ostida yashadim lekin baribir yashagan joyi odamning ko'ziga issiq ko'rinadida boshida bilinmaydi yu key eak qo'lni ekan buning ustiga tepada quyosh qizirayapti tez tez boshimni qo'llab olaman ammo foydasi kam ey xudo deb iltijo qilaman ishqilib akula pakulaga duch kelib qolmayinda qayiqni parchalab tashlasa tamom yomg'irdan qutulib do'lga tutilaman'imushmanhar baloni o'ylamaslikka harakat qildim chalg'iy deb nozimani eslashga urinib ko'rdim yo'q eslay olmadim odamxo'r maxluq terib qo'yilgan bosh suyaklari dordagi go'sht bulardan qutulolmayman shekilli meni sevgan qishloqdosh qizning qiyofasini ko'z o'ngimga keltirishga yo'l bermasdi eshkak ozg'in qo'llarim titrar bo'g'zimga o'kinch tiqilgan edi bir mahal shamol turdi omadimni qarangki shamol ayni men mo'ljallab suzayotgan quruqlik tomon esardi shamol kuchayganida quvondim tez tez ortimga o'girilib quruqlikka qarab qo'yaman yaqin qoldi nasib etsa hademay ko'zlagan manzilimga yetaman deb o'yladim ammo shirin xayolim tarqamay turib dovul qo'pdi to'lqin qayiqni pista po'chog'iday o'ynata boshladi men jon jahdim bilan eshkakka yopishdim uzog'i bilan bir soatlarda quruqlikka omon eson yetib olaman deya mo'ljalladim afsus tom bo'yi ko'tarilgan to'lqin qayiq bilan qo'shib yutib yuborgudek qutradi eshkakni qayiq ichiga tashlab ikki qo'lim bilan qayiqning chetidan mahkam ushlab o'tirib oldim agar qayiq to'ntarilib tushsa ham qo'yib yubormayman degan xayoldaman ammo bandasining aytgani bo'lavermaskan bir payt qora to'lqin ustimdan bosirib kelib chirpirak qilib uloqtirib yubordiki qayiqdan uchib chiqib ketganimni sezmay ham qolibman bir zum xayolim qochdi karaxtligimda ichimga suv yutib yuboribman lekin tezda o'zimni o'nglab yuzaga chiqishga urindim tez tez nafas olgancha qayiqni qidirdim baxtimga uzoqqa tushmagan ekan amallab yetib oldimda mahkam yopishdim to'lqin qanchalik quturmasin qo'yib yubormadim ammo darmonim qurib ko'zim tinib atrofni g'ira shira ilg'ardim shu ahvoldayam umidimni uzganim yo'q qirg'oqdagi dov daraxtlar ko'zimga ko'rina boshlaganda cho'kayotganimni arang anglardim ko'zimni ochsam qum ustida yotibman 60-70 qadam narida o'rmon daraxtlarning shoxlari shamolda Ko'nglim behuzur bo'ldi o'qchiy boshladim ichimda suvdan bo'lak hech vaqo yo'q edi charchab qoldim va yuzimni qumga qo'ydim ana shu payt quloqimga chaqaloqning chinqirgan tovushi eshitildi boshimni ko'tardim ovoz o'rmon tomondan kelayotgandi o'rnimdan turdim xuddi mast odamday gandiraklab tovushi tinmayotgan yotgan chaqaloqni axtarib yo'lga tushdim birinchi ikkinchi daraxtning yonidan o'tdim uchinchisiga yetganimda g'alati manzarani ko'rdim olti yetti oylik chaqaloq oyog'idan daraxt shoxiga osib qo'yilgandi sho'rlik go'dak shamolda har tebranganida daraxtning tanasiga manglayi bilan urilardi uni yechib oldimmi yo'qmi to'g'risi aniq bilmayman birdan ko'kragimga bir nima gursillab urildi ehtimol menga shunday tuyulgandir ishqilib nima bo'lgan taqdirda ham qmni eslayman xolosvaqt bexush yotganimni bilmayman ko'zimni ochsam oppoq soqoli ko'kragiga tushgan bir chol bosh uchimda o'tiribdi o'rnimdan turmoqchi bo'ldim u qimirlama degandek ko'kragimdan bosdi qayerdaman so'radim o'zbekchalab javob o'rniga kulib qo'ydi shundan keyin gapimni tailandchada takrorladim mening uyimdasan dedi chol o'sha ko'yi jilmayib qanday kelib qoldim bu savolingga o'zing javob berishing kerak faqat hozir emas keyinroq avval o'zingga kelib ol qara suyaging qolibdi xolos men jilmayishga urindim lekin uddalay olmadi ko'zim yumilib ketaverdi uxlashni bas qil dedi chol mayin ovozda uch kundan beri uxlayapsan qaytib uyg'onmaysanmi deb qo'rqqandim joning toshdan ekan kel mani ich o... qo'lini bo'ynimdan o'tkazib boshimni ko'tardi va og'zimga piyolada qandaydir suyuqlik tutdi ikki marta ho'play oldim xolos uchinchi qultim tomog'imga tiqilib qoldi o'qchidim oh, lekin qusmadim peshonamdan ter chiqib ketdi chol boshimni ohista yostiqqa qo'ydi men chuqur chuqur nafas ola boshladim ko'zimga har balo ko'rinib ketaverdi qishlog'imiz otam ukalarim o'tdi ko'z oldimdan o'layapman shekilli deb o'yladim buncha tez buncha oson jon berish qiyin bo'ladi deganlari bekor ekan yo'q chol aytganday jonim toshdan ekan u peshonamga nimadir qo'yganini sezdim men o'lmaymanmi so'radim undan xavotir olma endi yashaysan darhaqiqat ko'p o'tmay bemalol ko'zimni ochdim ana aytdim ku dedi chol xursand bo'lib endi manavidan ich tetiklashasan u bergan suyuqlik tahr edi bu ta'mni men avval ham tuygandayman lekin qayerda tatib ko'rganimni eslay olmadim olmadimbesh kun joyimdan qimirlamay yotdim chol ham yonimdan jilmadi hisob soqoli unikidan qolishmaydigan ko'zlari qisiq peshonalarini ajin bosgan uch to'rt kishi ham kirib chiqib turishdi hammasi men biladigan tailandchada gapirardi ularning gap, gap so'zlariga qaraganda suvdan chiqib kelibman so'ng daraxtda osilgan yechib olib yerga qo'yibman ular mening judayam ozg'in murdaga o'xshashimdan xavfsirashibdi chaqaloqqa ziyon yetkazib qo'yishimdan cho'chib pegana bambukdan yasalgan dumaloq qurol bilan urib ag'darishidi so'ng bu yerga oqsoqolning yoniga olib kelishibdi qiziq ko'rinishidan bari bir biriga o'xshaydi oqsoqolni qanday ajratib olish mumkin ha esladim ulardan dastlab meni semirtirib keyin so'yib yemaysizlarmi deb so'raganman chollar bir birlariga ajablanib qarashdi so'ng menga yuzlanishdi bergan savolimdan o'zim ham noqulay ahvolga tushdimu lekin nima qilay mudom odamxo'rlar qo'liga tushaverib yuragim zada bo'lib qolgan edi da xavotir olma dedi oqsoqol uyingga bemalol yetib olasan birdan ko'zimda yosh halqalandi yig'lab yuborishdan o'zimni zo'rg'a tiydim endi tur yotaversang og'irlashib qolasan 7 ta kasaling bor ikkitasini davoladim xolos qolganini harakat qilmasang olmaysan. uning gapi ta'sir qilib o'rnidan turishga harakat qildim bir urinishda işte kuchim yetmadi Chollar yordam beray demadi bezrayib qarab turishibdi alam qilib ikkinchi urinishda o'rnimdan turib o'tirdim boshim aylandi yotib qolmay deb yerga qo'limni tirab oldim yaxshi dedi oqsoqol kulib irodali yigit ekansan tez orada o'zingga kelasan ular oyoqqa turishimga yordamlashdi yu lekin tashqariga chiqib olishimga ko'maklashishmadi bu qariyalardan nima umid o'zlarining gavdasini ko'tarib yursa ham katta gap Yoshlari ham 70, 80 ga borib qolgandir deb o'yladi. tashqariga chiqib toza havodan nafas oldim yog'ochdan tiklanib tomi qamish bilan yopilgan to'rtta uy qo'qqayib turardi besh olti qadam naridan boshlanadigan o'rmonga ko'z tashladim bularning barini men avval ko'rganda edim shu bois hayratlanmadim shunchaki bosh chaqib qo'ydim uylar oldida besh olti bola chopqillab yurishar ora chora yengil sakrab havoda o'mbaloq oshib tushishardi bunga hayratlanmay ilojim yo'q edi bolakaylar nari borsa 6-7 yoshlarda ularni ko'rib yoshligim ko'cha changiteb yurganlarim esimga tushib yig'lab To'g'ri. ularga o'xshab havoda uchib aylanib yerga tushish mening qo'limdan kelmasdi ammo bolalikdagi zavq shavqim bularnikidan kam bo'lmagan oqsoqol bilan birga ovqatlandim ko'p yemasamda darrov to'yib qoldim hali o'rganib ketasan oshqozoning kichrayib ketgan ha senga maslahatim suvga qarama biror o'n kundan keyin qaraysan dedi oqsoqol nega bunday deganini tushunmadim shunday esa da xo'p degandek bosh silkib qo'ydim mana ancha o'zingga kelib qolding dedi u gapini davom ettirib endi nima bo'lganini birma bir gapirib ber men uchun o'tmishni eslash juda og'ir edi ne kunlarni boshdan o'tkazmadim qanaqangi kazzoblarning qo'liga tushmadim endi o'shalarni bir boshidan qayta eslash og'ir og'ir bir muddat tin oldim mardikorlikka borganimdan orolda odamxo'rni o'ldirgancha ko'rgan oqsoqol biror marta bo'lsin gapimni bo'lmadi to'xtab xayol surib qolgan kezlarim yuzimga diqqat bilan tikilib turaverdi ammo odamxo'r bilan ro'y bergan voqeani aytayotganimda chidab turolmadi menga tushunarsiz tilda bir nima deb qattiq gapirdi so'ng menga davom et degandek ishora qildi bilaman dedi u o... gaplarimni oxirigacha eshitib bo'lgach ular iso payg'ambar ollohning elchisining xochga mixlanishiga sababchi bo'lishgan mana necha yuz yillar o'tsa hamki qoni to'kilgan vayronagarchilik ro'y bergan hodisalarga ular aralash umrlarining har bir soniyasida allohga shirk ke keltirish bilan ovora qani bu yoqqa yur senga ko'rsatadigan narsalarim bor u turib uy tomon yurdi ortidan ergashdim zinalardan sengao'rnidan qavatga ko'tarildik sirtdan qarasangiz bu uyni hecham ikki qavatli deb o'ylamaysiz saksondan oshib qolgan qariyaning zinalardan yengil ko'tarilishi yanada taajjublanarli tepadagi qavatga chiqqanimizda og'zim ochilib qoldi pastda uchta xona bo'lsa tepadagi qavatda bu joy yaxlit bir xona. Ichi liq to'la edi. Kichkina bir Gadoy topmas bir joyda bunchalik ko'p kitob borligi har qanday odamning aqlini shoshirib qo'yadi hayxaotday xonani kitob javonlari to'ldirib turardi menkirgan joyimda angrayib turib qoldim oqsoqol jovonlar orasidan adashmay borib bitta kitobni oldi da varaqladi sog meni yoniga chaqirib ko'rsatdi mana dedi u kitobdagi tagiga qizil qalam bilan chizib qo'yilgan satrlarni ko'rsatarkan mana bu yerda aniq tiniq yozib qo'yilgan yozuvning arabcha ekanini bilardim biroq o'qishga tushim o'tmasdi shu bois bir kitobga bir oqsoqolga qaradim dining nima so'radi u islom nega unda bilmaysan hech kim o'rgatmagan nega o'rgatmagan bilmadim yaxshimas o'zining dinini bilmaslik bu betda iso voqeasi yozilgan o'z qavmining odamlari rimliklarga isoni sotishadi uning ustidan uninguidan bo'ton iso kaltaklanadi ming bir qiynoqqa solinadi biroq sotqinlar bu bilan ham qanoatlanmay ollohning elchisini xochga mixlashni talab qilib turib olishadi balki o'shanda iso ularni qarg'agandir la'natlagandir bizga qorong'i lekin dalil shuki o'sha la'natlanganlar o'ta makkor o'ta aqlli qayerdaki boylik bo'lsa unga ega chiqishga harakat qilishadi buni uddalashadi ham ular avval ishonchiga kiradi buning uchun ming xil nayrangni o'ylab topadi keyin juda ustamonlik bilan aldab bor budiga yega chiqadi qarabsanki qop quruq toshoq joyda omono'par minoralar sayilgohlar, paydo bo'ladi sen yosh bolalarni supradagi un ustiga yalang'och o'tqazishib bigiz tiqqanlarini eshitganingni gapirding bu hali holva ular shunday xunrezliklarga qo'l urishganki hayratdan yoqangni ushlaysan buni senga keyinroq gapirib beraman. Seni yer yerto'laga olib tushganlarida yemoqchi bo'lishmagan o'pka jigaringni yuragingni sotishni mo'ljallashgan dunyoda shunday boy odamlar borki bitta yurakni sotib olish uchun million million dollarni ayamaydi aslidayam ayab nima qiladi agar yuragi ishdan chiqib yashashdan mahrum bo'lib qolsa pullarning kimga keragi bor endi yer ostida qilgan ishing xususida ularning niyati albatta sening a'zolaringni sotish bo'lmagan kimyoviy yo'l bilan olmos yasash mumkin lekin buning uchun ham maxsus tosh kerak xullas seni ishlatishgan xolos keyin muruvvat ko'rsatishgan siz bularning barini qayerdan bilasiz deya oqsoqolning gapini bo'ldim u jilmaydi va kitoblarni ko'rsatdi bu yer xazina har bitta kitobni kamida o'n martadan o'qib chiqqanman qanday qilib yettita tilni bilaman shuning uchun ham sen bilan bemalol gaplashib turibman til bilgan bilan buncha kitobni o'qib chiqish uchun oz muncha vaqt kerakmi nima seningcha bir yuz o'ttiz ikki yil kam vaqtmi nima dedim men hayratlanib 132? ha men shu yoshdaman dedi oqsoqol jiddiy tortib suhbatimizni shu yerda tugatamiz senga ko'p hayajonlanish mumkin emas kasaling og'irroq men karaxt dedim. quloqlarimga ishongim kelmasdi odamzod qanday qilib 132 yil yashashi mumkin aqlga sig'maydi balki oroldagi haligi chollarning yoshlari ham yuzdan oshib ketgandir qayerga kelib qoldim o'zi tanimda ta kasallik borligini bu chol qayoqdan bila qoldi Doktor emas-ku. balki yoshligida tabiblik bilan shug'ullangandir mayli bunisigayam ishonsa bo'ladi lekin soxta olmos yasash qaysi qavmning qandayligi to'g'risidagi gaplari zo'r ku miyamda ming bir savol tug'ilgan biroq ularning hech biriga javob topolmasdim topolmasdimm uxlashing kerak deb yotqizib qo'ydi ko'zimga uyqu kelmaydi yuragim bezovtamani ich dedi bir mahal oqsoqol men yotgan xonaga kirib indamay uning aytganini qildim piyoladagi suyuqlikni ichib bo'liboq uxlab qoldim ertalab uyg'onib o'rnimdan tetik bo'lib turdim tashqariga chiqdim oqsoqol bilan birga ovqatlandik endi ishtaham ochilgandi chol bilan bir soatdan ziyodroq gaplashib o'tirdim kecha shu atrofda boshqa odamlarni ham ko'rgandim hozir ular qayerda so'radim gap orasida oqsoqol kuldi so'ng o'rnidan turib o'rmon tarafga yengil qadam tashladi Men uning orqasidan lo'killab ergashdim. O'rmon men o'ylagandan ko'ra ancha qalin ekan daraxtlar tubidan ko'kargan buta va o't o'linlar tizzadan keladi men 2 haftadan ko'proq yashagan odamxo'rning orolida qush ham eshitmagandim bu yerda chugq'urchuqlarning sayrashidan qulog'ing bitayozadi havoning tozaligini aytmaysizmi bir chuqur nafas olsangiz o'zingizni qushday yengil his etasiz shunday joyda yashagandan keyin mingga kiradi da odam deb o'yladim yarim soatlar chamasi o'rmon oralab yurganimizdan keyin ko'm ko'k o't bilan qoplangan yalanglikka chiqdik men bu orolda ko'rgan odamlar shu yerda ekan 5 ta qiz juvon 7-8 nafar bolakay qariyalar 6 ta kampir va 4 ta yigit ular allaqanday mashq bilan mashg'ul. Sen shu yerda o'tir dedi oqsoqol shug'ullanayotganlarning yoniga yetganimizda men badanimni ozgina qizdirib olay Chol qatorga qo'shilib oyoqlarini yerdan yengil uzib tepaga sakrab o'mbaloq oshib uning harakati qushning parvozini eslatardi oradan biror soat o'tib mashg'ulot yakuniga yetdi shekilli ular o'zlariga raqib tanlashib o'zaro jangga tushib ketishdi yoshlar ku mayli lekin qariyalarning dadil urishayotganini ko'rib og'zim lang ochilib qoldi ular raqibiga zarba berish barobarida shunaqa sakrab himoyalanishardiki ko'zingga ishonging kelmaydi chollarning abjirligini tushunish mumkindir kampirlarni aytmaysizmi agar ularning oyoq zarbalaridan bittasi menga o'xshaganga tegsa bormi mayib qilishi tayin qo'l jangi naq 2 soatga cho'zildi yu hech kim yutqizmadi biror kishi xansirab ham qolmadi men esa ularni ko'rib kuzatib turib o'zimdan xafa bo'lib ketdim Ortga qaytdik. hamma o'zining uy uyiga kirib ketdi. Men chol bilan qoldim yuzdan oshgan odamning hassaga tayanmay galdasini ko'tarib yurishi o'zi dargumonu siz qanday qilib hali hammasiga tushunib olasan dedi oqsoqol gapimni bo'lib avval sog'ayib olgin oradan bir hafta o'tdi men butunlay sog'ayib ketdim shu ooqavmi bilan tanishib ham oldim ular sirtdan vazmin ko'ringani bilan sho'x xushchaqchaq ekan gapirganda albatta hazil kinoyi aralashtirisharkan eng yoqqan tomoni esa mening yonimda ular hech qachon boshqa tilda gaplashishmasdi nega bunday qilasizlar deb so'rasam ko'nglingga g'ulg'urla tushishini istamaymiz deb javob qilishdi shu gapdan keyin mehrim ikki hissa oshdi va ularga havas qildim oqsoqolning yoniga borib u kunning asosiy qismini kitob mutolaasi bilan o'tkazardi nima qilarkan shuncha o'qib deb o'ylayman men bu kitoblarni bir necha marta o'qib chiqqan bo'lsa yana tikilgan bilan moyi chiqarmidi Menga ham karateni o'rgating dedi oqsoqol kuldi va o'qiyotgan kitobini ehtiyotkorlik bilan yopdi da biz karate bilan shug'ullanmaymiz bajarayotgan amallarimizni qila olmaysan. yoshing o'tib qolgan dedi nega yoshim o'tib qoladi hali 20 ga ham kirmaganman-ku, dedim hayron bo'lib sen daraxtdan yechib olgan o'sha chaqaloq 6 oylik bizda odamni shu davrdan boshlab o'rgatiladi sezmagan ekansanda biz ninzalarimiz. Men hayratdan dong qotgan edim oqsoqolning gaplariga ishonishni ham ishonmaslikni ham bilmasdim ammo ko'zim bilan shuncha narsani ko'rganimdan so'ng ishonmasdan ilojim yo'q edi oyog'idan osilgan go'dak har tebranganida daraxtga urladi albatta uning boshi g'urra bo'lmasligi uchun daraxtga yumshoq qoplama boylab qo'yganmiz deya gapida davom etdi oqsoqol 6 oylik go'dak nima karomat ko'rsatishi mumkin yoki siz meni shunchaki çeki... olti oylik go'dakda ham sezish qobiliyati bor boshqa birov yordam bermagach u o'zini o'zi himoya qila boshlaydi sen bo'lsang o'zingni himoya qilish pallasidan o'tib ketgansan endi senga biron usulni o'rgatish qiyin o'rganishing şey mumkin faqat oddiy narsalarni yo'q o'jarligim men hali ko'p narsani o'rgana olaman mana ko'rasiz chol kulib qo'ydi va kitobni ochib kelgan joydan o'qishga tushib ketdi bo'lib uning yonidan bo'ibningd agar ularning jang usullarini o'rganib olsam meni shu ko'yga solganlardan o'ch olar edim odamni odanixarob qilib uning tana a'zolarini sotadiganlarning kunini ko'rsatardim oradan yana hafta Oaxakol, bir hafta o'tdi oqsoqol ko'mak bermasligiga ishonchim komil bo'lgach o'zim saharlab turib boshqalarga qo'shilib yugura boshladim ular bajarayotgan mashqlarni takrorlashga urinib ko'rdim biroq mashq bajarish u yoqda tursin hatto oyog'imni ikki yonga cho'zishga ham qurbim na iloj kampirlar koptokday sakrab mashq bajarganda bir narsani eplaolmasamda yugurib turganim yaxshi emasmi lekin ichimda o'zimni ulardan kuchliroqman deb bilardim bir kuni bo'yi menikidan kaltaroq burgut burun sochlari tipratganga o'xshash ko'zi bir chiziq qisiq siyoxe -okay ismli yigitning yoniga borib men bilan sparing tushmaysanmi deb so'radim paring o'zingga raqib tanlab tepishish mashg'uloti u menga boshdan oyoq razm soldi da kuldi Ken, yetti sakkiz yoshlardagi takeishini ko'rsatib o'sha bilan tushsang qattiq urmaydi dedi nima deyapsan dedim jahlim chiqib mening tengim shu go'dak bo'lib qolibdimi xafa bo'lma lekin sen hali hech narsani bilmaysan ko'ramiz mayli o'zingdan ko'r dedi u xayolimda birinchi bo'lib men urushim kerak shunda u qochishga ulgurmaydi. Keyin yer bilan bitta qilib tashlayman, deb o'yladim. ulgurmaydiemraiim menga o'xshab qo'llarini musht qilib tugmadi jangga tayyorlanmadi demak men meni. Ko'ramiz, buning oqibati nima bo'lar ekan. sakrab sakrab sekin unga yaqinlashdim da ikki qoshi o'rtasini mo'ljallab zarba berdim bemalol urib ag'darsam kerak deb o'ylagandim nazarimda unda kuch yo'qday kuchi bo'lmagach u yoqdan bu yoqqa sakraganidan nima foyda lekin u boshini ozgina qimirlatdi mushtim tegmay o'tib ketdi muvozanatimni yo'qotib yiqilayozdim birinchisidan qutulib qolding dedim hansirab mana bunisiga chap berib ko'rchi uning nima qilayotgani aqlimga sig'masdi sekin qimirlab qo'yadi da mening zarbalarimni bemalol o'tkazib yuboradi so'ng meni masxaralaganday irjayib qo'yadi alamdan jon-ponim chiqib ketdi Өлкесінің ғачымақчу болген арсландай ташан аману, ергі ағанапчу аман.